Bismillahirrahmanirrahim. Sura Hud Mekkede nazil bolgan 123 ayet. Sura Hud'ның Peygamber aleyhisselamdan çeçini akartıp etken sürülerden ikelliği toğrusida. İmam Tirmizi İbn Abbas raziyallahu anhu'nun mundaq digelliğini rivayet kılıdı. Abu Bekri Allah'ın peygamberi çeçen akarıp ketipti go dedi. Peygamber aleyhisselam çeçimni Hud, Vakia, Mursalat, Neba ve Tekvir sürüleri akartıp etti dedi. Yeni bir rivayette Sura Hud ve onunla mezmundaş sürüler çeçimni akartıp etti degen. Bismillahirrahmanirrahim. Nayt şefkatlik ve mehriban Allah'ın ismi bilen başlayman. Alif Lam Ra. Bu hikmet bilen iş kılgıçı hemmedin haberdar Allah tarafından nazil bolgan ayetlerinin tüzleşi puxta aqide ahkam, vez ve qisiler tafsili bayan kılıngan kitaptır. Aytqin ki sizler fakat Allah'a ibadet kılınlar. Şübhesiz ki men sizlerge Allah tarafından avatilgen kabir bolsanlar sizlerini Allah'ın azabından agahlandırgıcı men. İman etsanlar Allah'ın savabı bilen sizlerge xuşhaber bergücü men. Sizler perverdigarınlardan mağfiret talep kılınlar. Andan onunla tövbe kılınlar. Allah sizlerini muayyen müddetkiçe yani ömürünler ahirleşip eclanlar yetkiçe hayati dünyadan obdan bahraman kılıdı. Yaxşı iş kılgıçılarga kılgan yaxşılıkның savabını beridi. Eğer imandan yüzü öğrensanlar azapqa duçar bolasızlar. Sizlerinin kıyamet gününün çoğun azabıga qilişanlardan ensireymen. Ölgenden keyin Allah'ın dergahıga qaytısızlar. Allah her nersige qadirdir. Sura Hud 1, 2, 3, 4 ayet toğrusida. Kur'an-ı Kerim ve onun yalğız Allah tarafiga chaqirdiganligi toğrusida. Üzüp okulduğun elifbe harfleri hakkında Sura Baqara'nın 5'de tefsili bayan kılıngan bolğaçqa bu yerde onun qayta tekrarlaş hacetsiz. Doğru yolga erişiş fakat Allah Teala tarafından buludu. Ama Allah Teala mundaqdaydı. Bu hikmet bilen iş kılgıçı hemmedin haberdar Allah tarafından nazil bolgan ayetlerinin tüzleşi puxta aqide ahkam vez qisilalar tefsili bayan kılıngan kitaptır. Yani bu Kur'an sözleri de ve çıkargan hükümleri de hikmet bilen iş kılgıçı, işlerinin akıbetinden to'liq haberdar bolup turgıçı, Allah tarafından nazil kılıngan söz ibareleri puxta, ma'nilari tafsili bayan kılıngan şekil ve mana cihette mükemmel bolgan kitaptır. Bu ayetni Mücahid, Qatada ve İbn Cerir qatarlıqlar mı muşundaq tefsir kılgan. Aytqin ki sizler fakat Allah'a ibadet kılınlar. Söz ibareleri puxta, ma'nilari tafsili bayan kılıngan bu Kur'an-ı Kerim hiç şirki yok. Yalğız Allah'a ibadet kılışqa çaqirish üçün nazil kılındı. Allah Teala bu vaqtı mundaqdaydı. Ey Muhammed, senden ilgirki avatilgan peygamberlerinin hammasiga menden başqa hiç ma'bud barhaq yo'qtur. Manga ibadet kılınlar deb vahiy qildik. Sura Enbiya 25 ayet. Biz hakikaten her bir ümmetke Allah'a ibadet kılınlar. Şeytandan yani şeytanga, butlarga, kahinlarga o'xshash har qandaq ma'budga ibadet qilishdan yiroq bo'linglar deb payg'ambar avatdiq. Sura Nahl 36 oyatning bir qismi. Shubhasizki men sizlarga Allah tarafidan avatilgan kafir bo'lsanglar, sizlarni Allohning azobidan ogohlantiruvchiman. İman etsanglar Allah'ın savabı bilen sizlerge xush xabar berguchiman. Yani eğer sizler Allah Teala'ga boysunmasanlar, hakikaten sizlerini Allah Teala'nın qattiq azabından agahlandırguchiman. Eğer Allah Teala'ga boysunsanlar, kat savab bilen xush bisharat berguchiman. Sahih hadiste bu vaqtda mundaq deyilgan. Peygamber aleyhisselam Safa teğiga çıkıp Quraysh qabilesidagi nasab jihatda yaqinlarini chaqirdi. Shuning bilan ular yig'ildi. Peygamber aleyhisselam ularga: "Ey Quraysh guruhi, aytib beqinglarchi, agar men sizlarga otliq bir qo'shin tong atganda ustinglarga bostirib keladi desam, menga ishonamsizlar?" dedi. Ular: "Biz sening yolg'on aytganligingni ko'rmadik" dedi.
Payg'ambar alayhissalom haqiqatan men sizlarni qattiq azob kelishdan burun ogohlantiruvchiman dedi. Alloh mundoq deydi: Sizlar Parvardigoringlardan mag'firat talab qilinglar, ondan uningga tavba qilinglar. Allah sizlarni muayyan muddatgacha, ya'ni umringlar oxirlashib, ajlinglar yetguncha hayoti dunyodan obdan bahramand qiladi. Yaxshi ish qiluvchiga qilgan yaxshilikning savobini beradi. Men payg'ambar alayhissalomning sizlarni burun qilgan gunohlaringlarga mag'firat talab qilishga va uningga azob kelishdan ilgari tavba qilib, g'olib va buyuk Alloh tarafiga qaytishga va davomli shundoq qilishga buyurayman. Shundoq qilsanglar, Alloh sizlarni ajlinglar to'shqicha dunyo tirikchiligidan obdan bahramand qiladi. Oxiratda ko'p savob beradi. Alloh taolo bu vaqt mundoq deydi: ayol mo'minlardan kimki yaxshi amal qiladigan, biz uni albatta dunyoda qanoatchanlik, halol rizq va yaxshi amallarga muvaffaq qilib, obdan yashitimiz. Ularga albatta qilgan amaldanmi yaxshiroq savob beramiz. Sura Nahl 97-oyat. Agar iymondan yuz o'rsanglar, azobga duchor bo'lasizlar. Sizlarning qiyomat kunining cho'ng azobiga qilishinglardan ansirayman. Bu oyat Alloh taolaning buyruqlaridan yuz o'rgan va payg'ambarlarini yolg'onga chiqargan kishilarga qilingan qattiq tahdiddir. Bundaq kishilar qiyomat kuni cho'qim qattiq azobga duchor bo'ladi. O'lgandan keyin Allohning dargohiga qaytisizlar. Alloh har narsaga qodirdir. Ya'ni qiyomat kunida sizlarning qaytib boradigan joyinglar Alloh taolaning dargohidir. Alloh o'z do'stlariga ihson qilishga, dushmanlardan intiqom olishga va qiyomat kunida maxluqotlarni qayta tiriltirishdek o'zi xohlagan har qanday bir ishni qilishga qodirdir. Ilgirki oyat kishilarni Alloh taolaning ne'matiga qiziqtirdi. Tuvandagi oyat bo'lsa Alloh taolaning azobidan qo'rqitadi. Bismillahirrohmanirrohim. Rasululloh ular, ya'ni kofirlar Rasululloh Qur'on o'qiyotganda uning yenidan o'tganlarida uningdan yo'shirinish uchun yuz o'riydi. Rasululloh ular kiyimlari bilan cho'mkinib olganlarida Alloh ularning yo'shirin va oshkor ishlarini bilib turdi. Alloh haqiqatan dillardagini bilguchidir. Sura Hud 5-oyat to'g'risida. Alloh taolaning hamma narsadan xabardor ekanligi to'g'risida. Ibn Abbos radhiyallohu anhu mundoq deydi: ilgirki kishilar uyatliq joylarini ochganda, jinsiy munosabat o'tkazganda osmon qarashni yoqtirmaydi. Shuning bilan Alloh taolo bu oyatni nozil qildi. Imom Buxoriy Muhammad ibn Ubaddan rivoyat qildiki, u Ibn Abbosdan bu oyat haqida so'raganda Ibn Abbos mundoq degan: kishi o'z ayoli bilan jinsiy munosabat o'tkazganda yoki kiyimlarini solganda hijil bo'lib ketadi. Shuning bilan bu oyat tushdi. Imom Buxoriyning yana bir rivoyatida Ibn Abbos radhiyallohu anhu mundoq degan: kishilar kiyimlarini solganda yoki ayoli bilan jinsiy munosabat o'tkazganda osmon qarashdan hayo qiladi. Shuning bilan bu oyat tushdi. Imom Buxoriy Ibn Abbos radhiyallohu anhuning ular kiyimlari bilan cho'mkinib olganlarida degan oyatni ular boshlarini yo'g'ib olganlarida deb tafsir qilganligini rivoyat qildi. Bismillahirrohmanirrohim. Yer yuzidagi hayvonlarning hammasiga rizq berishni Alloh marhamat yuzidan ustiga olgan. Alloh ularning turar joyini va o'lgandan keyin ko'miladigan joyini biladi. Ularning hammasi ro'shan kitobga, ya'ni lavh-u mahfuzga yozilgandir. Sura Hud 6-oyat to'g'risida. Alloh taolaning insonlardan boshqa maxluqotlarga rizq berishga kepil ekanligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda o'zining yer sharidagi mayli quruqlikda bo'lsin, mayli dengizda bo'lsin, cho'ng kichik hayvonlardan iborat barliq maxluqotlarga rizq berishga kepil bo'lganligi, ularning yetib boradigan joyini va turar joyini bildiganligini xabar qiladi. Ali ibn Abu Talha va boshqalar Ibn Abbos radhiyallohu anhuning bu oyat haqida mundoq deganligini rivoyat qiladi. Alloh ularning turar joyini va o'lgandan keyin ko'miladigan joyini biladi. Ularning hammasi
Allah Teala'nın dergahidagi ro'shan kitobda tafsili yozilgandir. Allah Teala bu vaqt mundaq deydi: Mayli yer yuzida mangadigan hayvon bo'lsin, mayli ikki qanti bilan uchadigan uchar qush bo'lsin, hammasi sizlarga o'xshash ummatlardir. Ya'ni Allah tarafidan yaratilgan mahluqotlardir. Lavhul mahfuzda hech narsani tushirib qo'ymadik. Ya'ni hammani to'liq tutdik. Keyin ular Parvardigorning dargohiga yig'iladi. Allah ularning orasida hukm chiqaradi. Sura An'am 38-oyat. Aytqinki, men haqiqatan Parvardigorim tarafidan nozil bo'lgan ro'shan dalilga, ya'ni Qur'onga va vahiyga asoslanaman. Albuki sizlar uni inkor qildinglar. Sizlar baldur yuz berishni talab qilgan azob mening igdorchiligimda emas. Barcha hukm Allohga xos. Allah haq hukm qiladi. Allah hukm qiluvchilarning yaxshisidir. Sura An'am 57-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Allah osmonlarni va zaminni 6 kunda yaratdi. Osmon zaminni yaratishdan ilgari Allohning arshi suv ustida edi. Sizlarning qaysanglarning amali yaxshi ekanligini sinash uchun Allah ularni yaratdi. Ey Muhammad, agar sen Makka kuffarlariga sizlar o'lgandan keyin cho'qim tirilsizlar desang, kafir cho'qim aytidi. Bu so'zni ichiga olgan Qur'on faqat ro'shan sehrdir. Agar biz ularga nozil bo'lgan azobni cheklik vaqt kechiktirsang, ular cho'qim masxir qilish yusidan azob nemish tushmaydi deydi. Rastla ularga Allohning azobi tushgan kunda ular qochadigan yer topolmaydi. Ular masxir qilgan azob ularni qorishib oladi. Sura Hud 7, 8, 9-oyat to'g'risida 8-oyat to'g'risida Allah Teala'nın osmonlarni va zaminni 6 kunda yaratganligi to'g'risida. Allah Teala bu oyatda o'zining har narsaga qodir ekanligini, osmonlarni va zaminni 6 kunda yaratganligini, osmonlarni va zaminni yaratishdan ilgari arishning suv ustida ekanligini xabar berdi. Bu haqda Imom Ahmad İmran ibn Husayndan Payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Ey Tamim avlodi, xushbishoratni qabul qilinglar deganda ular haqiqatan bizga xushxabar yetkizding. Qani uni bizga bermamsan dedi. Payg'ambar alayhissalom: Ey Yaman ahli, xushbishoratni qabul qilinglar dedi. Ular: biz cho'qim qabul qildik. Bizga dunyoning eng dastlabida qanday ekanligidan xabar bergan dedi. Payg'ambar alayhissalom: hamma narsadan ilgari Allah mavjud edi. Uning arshi suv ustida edi. Allah Taala har narsaning ma'lumotini Lavhul Mahfuzda yozdi dedi. İmran ibn Husayn mundaq deydi: Dal shu chaqda bir odam mening qishim kelib, "Ey Imron, tugang bog'liq yerdan bo'shab ketibdi" dedi. Men tugan tutilish uchun chiqib ketdim. Shundan keyin Payg'ambar alayhisalomning nima deganligini bilolmay qoldim. Bu hadisni Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. İmam Muslim Abdullah ibn Amir'dan Payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Shak shubhisizki Allah Taala mahluqotlarning taqdirini osmonlarni va zaminni yaratishdan 50 ming yil ilgari belgilab o'tgan. Allah Taalaning arshi aslida suv ustida edi. İmam Buxoriy bu oyatning tafsirida Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. G'olib va buyuk Allah mundaq deydi: Sen mol mulkingni mening roziliqim uchun sarf qilgin. Sana hassilab beraman. Payg'ambar alayhissalom yana mundaq deydi: Allah Taolaning qo'li kengdir. U mol mulkidan kech kunduz sarf qilsa-mu, uningdan hech narsa xo'rab qolmaydi. Aytib beqinglarcha, Allah osmonlar va zaminni yaratgandan tortib mahluqotlarga rizq berib kelyotdi. Bu Allah Taolaning xazinasidan biror narsani kamaytirdimi? Allah Taolaning arshi suv ustida edi. Allah Taolaning qo'lida taroz bo'lib, uni xohlagan kishiga to'yin tutadi. Ya'ni xohlagan kishining rizqini tar qiladi. Xohlagan kishiga egiz tutadi. Ya'ni xohlagan kishining rizqini keng qiladi. Sizlarning qaysinglarning amali yaxshi ekanligini sinash uchun Allah ularni yaratdi. Buni
Ya'ni Alloh taolo osmonlarni va zaminni o'ziga ibodat qilishi va o'ziga hech narsani shirik keltirmasligi uchun yaratgan bandalarining manfaatlanishi uchun yaratdi. Alloh taolo bu vaqt mundoq deydi: osmonni, zaminni va ularning orasidagi shaylarni bekor yaratmadi. Ya'ni bekor yaratmadik. U ya'ni ularni bekor yaratilgan deb qarash kofirlarning gumonidir. Kofirlarga do'zaxdan voy. Sura Sad 27-oyatning bir qismi. Ey insonlar, bizni sizlar o'zinglarni bekor yaratdi. Ya'ni sizlar bizni hayvonlarni yaratganimizdek biz hech qanday savobni bermaydigan, jazoni bermaydigan qilib yaratdi. O'zinglarni bizning dargohimizga qaytarilmaydi deb o'ylamsizlar. Haq podsho Alloh ustundir. Uningdan boshqa hech iloh yo'qdir. Alloh ulug' arshning parvardigoridir. Sura Mu'minun 115-116-oyat. Ulardan men rizq tilamayman va ularning meni oziqlantirishni tilamayman. Sura Zariyat 56-oyat. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: sizlarning qaysanglarning amali yaxshi ekanligini sinash uchun Alloh ularni yaratdi. Ya'ni Alloh taolo bu oyatda sizlarning qaysanglarning amali yaxshi ekanligini sinash uchun dedi. Qaysanglarning amali ko'p ekanligini sinash uchun demidi. Chunki har qanday amal g'olib va buyuk Alloh taolo xolis va Alloh taolaning payg'ambarining shariatiga muvofiq bo'lmasa, u amal yaxshi amal hisoblanmaydi. Har qanday amal bu ikki shartning birisini yo'qotib qo'ysa, bu amal qabul qilinmaydi. Mushriklarning o'lgandan keyin tirilishi haqidagi munozirasi va ularning azobining tez kelishini tilishi to'g'risida. Ey Muhammad, agar sen Makka kuffarlariga sizlar o'lgandan keyin cho'qim tirilsizlar desang, ya'ni Alloh taolo mundoq deydi: ey Muhammad, agar sen ana shu mushriklarga Allohning ular o'lgandan keyin xuddi Alloh ularni dastlab yaratgandek tirildirganligini xabar qilsang va Alloh taolo ular haqida agar sen ularni kim yaratganligini so'rasang, ular cho'qim Alloh deydi. Sura Zuhruf 87-oyatning bir qismi. Agar sen ulardan osmonlarni va zaminni kim yaratdi, kunni va oyni kim bandalarning manfaati uchun bo'ysundirdi deb so'rsang, ular cho'qim Alloh deb javob berdi. Deb xabar qilganligiga o'xshash, ular Alloh taolaning osmonlarni va zaminni yaratgan bir Alloh ekanligini bilib turib, o'lgandan keyin qayta tirilishni va qiyomat kunini inkor qiladi. Alloh taologa nisbatan ularni qayta tiriltirish ularni dastlabda yaratganga qaraganda texmo osondir. Alloh taolo bu vaqt mundoq deydi: maxluqotni dastlabda yo'qdan bor qilgan, ondan uni o'lgandan keyin tiriltiradigan Alloh ana shudir. U ya'ni maxluqotni tiriltirish Alloh taologa uni dastlabda yo'qdan bor qilganga qaraganda o'ng'aydir. Ey insonlar, sizlarning dastlabda yaratilishinglar, o'lgandan keyin tiriltirishinglar faqat bir odamning yaratilishi bir odamning tiriltirishiga o'xshashdir. Sura Luqman 28-oyatning bir qismi. Kofirlar mundoq deydi: bu so'zni ichiga olgan Qur'on faqat ro'shan sehrdir. Ya'ni ular kufrlik va haqqa qarshi chiqish yuzidan sening o'lgandan keyin qayta tirildiramiz degan so'zingga ishonmaymiz. Faqat sen sehrli qilgan kishilar shundoq so'zlarni qiladi va so'zlaringga ergishadi deydi. Agar biz ularning nazil bo'ladigan azobni cheklik vaqt kechiktirsak, ya'ni ana shu mushriklarni jazolashni va qattiq tutishni biz ularga va'da qilgan cheklik muddat va sanoqli kungachilik kechiktirsak, ular uningga aldiraydigan va inkor qilgan holatda azob nemishqa tushmaydi. Ya'ni bu azobni nemishqa bizga nazil qilishdan kechiktiradi deydi. Eng shubhasizki, ularning vujudi haqni inkor qilish va unga shak qilish bilan to'nilib ketgan bo'lib, ular azobdan hech qochmaydi va tir tortmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Agar biz biror insonga rahmatimizni tetissak, ya'ni ne'matimizni bersak, unda undan tortib olsak, u cho'qim Allohning rahmatidan umidsizlanib ketadi.
kufrani ne'mat qiladi. Agar biz faqirlik, kasallik, qattiqchilik qatorliq balolarga mubtalo qilingandan keyin uning ne'matimizni tetishsak, Onunğa ne'matimizni tetitsaq, u cho'qim mendan balolar ko'tarilib ketdi, endi kelmaydi deb shak shubisiz xushallanib, mag'rurlanib ketadi. Faqat baloga uchraganda, sabr qilgan, ne'matga yo'liqqanda yaxshi ishlarni qilgan kishilar yaxshilardir. Ularning gunohi mag'firat qilindi. Ular oxiratda cho'ng mukofotga erishadi. Sura Hud 9-11 oyat to'g'risida. İnsanın kengrichilik va qiyinchilik holatdagi o'zgarishchanligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda insondan va Alloh taolo marhamat qilgan mo'min bandalardan boshqa insonlardagi nachar sifatlardan xabar beradi. U shuningdan iboratki, agar u insonga ne'mat berilgandan keyin biror qattiqchilik yetsa, u kelgusiga nisbatan umidsizlandi. O'tmishga nisbatan go'yo u hech bir yaxshilikni ko'rmagandek, buningdan keyin hech bir chiqish yo'lini umid qilmaydigandek kufrlik qilish bilan ilgirki ne'matdan tanidi. Shundaqla agar u insonga yomonlikqa yo'liqqandan keyin ne'mat berilsa, u cho'qim mendan balolar ko'tarilib ketdi deb, ya'ni baloy abad va yomonlikdan keyin men hech bir yomonlik yetmaydi deb shak shubisiz xushallanib va mag'rurlanib ketadi. Ya'ni qo'ldagi ne'matlar bilan xushallanib va faxrlanib boshqalar oldida ko'ranglaydi. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: faqat balolarga va yomonliklarga yo'liqqanda sabr qilgan, baxtga va salomatlikka erishgan chaqda yaxshi ishlarni qilgan kishilar yaxshi kishilardir. Ularga yetgan balolarning sababi bilan ularning gunohi mag'firat qilindi. Ne'mat berilgan chaqda qilgan yaxshiliklarining sababi bilan ular oxiratda cho'ng mukofotga erishadi. Bu vaqtda Imom Ahmad mundaq bir hadisni rivoyat qiladi. Mening jinim ilkida bo'lgan zot Alloh bilan qasamki, mu'min odamga yetgan mag'firat, mu'min odamga yetgan g'am qayg'u, jafo mushaqqat, beoromlik, hatto uning kirib ketgan bir tal tikan uchunmi Alloh taolo uning gunohlarini mag'firat qiladi. İmam Muslim mundaq bir hadisni rivoyat qiladi. Mening jinim ilkida bo'lgan zot Allohning nomi bilan qasamki, Alloh taolo mu'min odamga biror yaxshi yoki yomon hukmni qilsa, bu uning uchun yaxshi bo'ladi. Agar uningga kengchilik yetsa, ondan u uningga shukr qilsa, bu uning uchun yaxshilikdir. Agar uningga qiyinchilik yetsa, ondan u sabr qilsa, bu uning uchun yaxshilikdir. Buningga mu'min odamdan boshqa kishi erisholmaydi. Shunga Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: Zaman bilan qasamki, iymon etgan, yaxshi amallarni qilgan, bir-biriga haqni tavsiya qilishgan, bir-biriga sabrni tavsiya qilishgan kishilardan boshqa hamma odam cho'qim ziyon ichidadir. Asr to'liq oyati. Inson haqiqatan chidamsiz yaratildi. Onunğa yo'qsizlik yoki kasallik yoki qo'rqinchlikdek biror ko'ngilsizlik yetgan chaqda zarlang'uchidir. Biror yaxshilik yetgan chaqda bexillik qilg'uchidir. Faqat tuvandikilar buningdan mustasno. Ular namozga hamisha rioya qiluvchilardir. Sura Ma'arij 19-oyatdan 22-oyatgacha. Bu mazmundagi oyatlar Qur'onda nihoyat ko'pdir. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, ularning, ya'ni mushriklarning nemishqa uningga bir xazina tushmadi yoki uning bilan billa uni tasdiqlaydigan biror farishta kelmadi deydiganligi uchun sana nazil qilgan vahiyning bir qismini yetkazgim kelmaydigandi. Yetkazishdan yuraging siqildigandi. Sen faqat ularni Allohning azobidan ogohlantiruvchisan. Allah hamma narsani tasarruf qiluvchidir. Ular Qur'onni Muhammad o'zi ijod qilgan deyshemdi. Aytqinki, bu so'zinglarda rostchil bo'lsanglar, Allohdan g'ayrat chaqira oladiganligi kishilaringlarni yordamga chaqirib, fasohat va balog'at jihatda Qur'ondagiga o'xshaydigan 10 surni ijod qilib beqinglar.
Agar ular bu chaqirganlarga ovoz qo'shmasa, bilinglarki, Qur'on Allohning vahiy qilishi bilan nozil qilingan. Allohdan boshqa hech iloh yo'qdir. Sizlar Allohga bo'ysunamsizlar. Sura Hud 12, 13, 14 oyat to'g'risida. Mushriklarning so'zlaridan payg'ambar alayhissalomning dilining siqilganligi va uningga berilgan tasalli to'g'risida. Allah Taala bu oyatda payg'ambar alayhissalomga mushriklarning uning haqida degan bema'ni so'zlariga siqilganligi uchun tasalli berdi. Allah Taala bu vaqtda mushriklardan bunda xabar qilgan. Mushriklar Muhammad alayhissalomni masxara qilib aytdi: Bazarlarda biz tamoq yegandek tamoq yeydigan, biz mangandek mangib yuradigan bu qanday payg'ambar? Uning bilan birga ogohlantiruvchi bo'lish uchun Alloh uningga nemishqa bir farishta avatmidi? Ya uningga bir xazina berilmidi? Ya uningga mevalarini yeydigan bir bog' berilmidi? Zolimlar, ya'ni kofirlar, sizlar faqat sehrlangan bir odamga agishyapsizlar dedi. Sura Furqon 7-8 oyatlar. Allah Taala payg'ambar alayhissalomni ularning so'zlaridan yuragining siqilganligiga buyurdi va u behuda so'zlar ularni kecha kunduz g'olib va buyuk Allah Taolaning yo'liga chaqirishga to'solg'i bo'lib qolmasligini tavsiya qildi. Allah Taala bu vaqt mundaq degan: Biz ularning so'zlaridan yuragining siqilayotganligini obdan bilamiz. Sen o'zingga o'lim kelganga, ya'ni ajlang yetganga qadar Parvardigoringga ibodat qilgin. Sura Hijr 97, 98, 99 oyatlar. Allah Taala bu o'rinda mundaq deydi: Ey Muhammad, ularning, ya'ni mushriklarning nemishqa uningga bir xazina tushmidi yoki uning bilan birga uni tasdiqlaydigan biror farishta kelmidi deydiganligi uchun sana nozil qilingan vahiyning bir qismini yetkazgun kelmaydigandi. Yetkazishdan yuraging siqildigandi. Ya'ni ularning bu so'zlari uchun yuraging siqildigandi. Sen faqat bir ogohlantiruvchisan. Sendan ilgirki payg'ambar qarindoshlaring sana yaxshi ulgudir. Ularmu inkor qilgan, arziyat tortgan va ularga sabr qilgan. Oxirda ularga g'olib va buyuk Allah Taolaning yordami kelgan. Qur'onning mo'jiza ekanligi to'g'risida. Allah Taala bu oyatda Qur'onning mo'jiza ekanligini, hech bir kishining mazmun va so'z iboralari jihatda Qur'onga o'xshash bir kitobni yoki uning o'xshash 10 surni va yoki uning o'xshash faqat bir surni keltira olmaydiganligini, chunki ular Allah Taolaning so'zi bo'lib, xuddi Allah Taolo sifatlari maxluqotlarining sifatlariga o'xshab qolmaganidek, maxluqotlarining so'zlariga o'xshab qolmaydiganligini bayon qiladi. Allah Taolaning zotiga hech narsa o'xshamaydi. Allah yuksakdir, ulug'dir, barliq nuqsonlardan pokdir. Uningdan boshqa hech iloh va tarbiyati yo'qdir. Allah Taala bu vaqt mundaq deydi: Agar ular bu chaqirganlarga ovoz qo'shmasa, agar ular sizlar chaqirgan narsaga qarshi turadigan bo'lsa, bir narsani ilib kelolmasa, bilinglarki, ular haqiqatan unda qilishdan ojizdir. Bu Qur'on Allah tarafidan nozil qilingan bo'lib, u Allah Taolaning ilmini, amr farmonini va cheklamalarini o'z ichiga oladi. Allohdan boshqa hech iloh yo'qdir. Sizlar Allohga bo'ysunamsizlar. Bismillahirrohmanirrohim. Qilgan yaxshi amallari bilan faqat hayoti dunyoni va uning zibu-zinnatini, ya'ni dunyoning ne'matlarini ko'zlaydigan kishilarga ularning amallarining ajrini bu dunyoda to'liq beramiz. Dunyoda ularning ajridan hech narsa kamaytirilmaydi. Bundaq kishilarga oxiratda do'zaxdan boshqa narsa yo'qdir. Ularning qilgan ishlari yo'qqa chiqariladi. Qilgan yaxshi amallari hisobga ilinmaydi. Sura Hud 15-16 oyat to'g'risida. Dunyo tirikchiligini ko'zlagan kishilarga oxiratda hech nasibining yo'qligi to'g'risida. Bu oyat haqida Avfi ibn Abbas radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Shak shubsizki, riyoxo'rlarga yaxshiliklari bu dunyoda beriladi. Ularga qilchilikmi zulm qilinmaydi. Kimki faqat mol dunyoni ko'zlab ro'za tutgan yoki namoz o'qigan va yoki kechida tahajjud namozi o'qigan o'xshash biror yaxshi amalni qilsa, Allah Taala uningga mundaq deydi: Uningga dunyoda ko'zlagan narsani to'liq beraman.
Uning mol dunyoni ko'zlab qilgan amali bekor qilindi. U oxiratda ziyon tortquchilardan bo'ladi. Mujahid, Zakhaq va boshqa bir qancha kishilardanmi mushundoq rivoyat qilindi. Anas ibn Malik va Hasan bu oyat Yahudi va xristianlar haqida tushdi degan. Qatada mundoq deydi: Kimning niyati, maqsadi va talabi mol dunyo to'plash bo'lsa, Alloh taolo uning yaxshiliklarini dunyoda beradi. Ondan oxiratga quruq qo'l keladi. Uningga mukofot berilgidek biror yaxshilik bo'lmaydi. Mo'min odam kelsak, uning yaxshiliklariga dunyoda mukofot beriladi va oxiratda savob beriladi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Biz dunyoni ko'zlaganlar ichidan xohlagan odamga uning xohlaganini emas, bizning xohlaganimizni beramiz. Ondan uni oxiratda jahannam bilan jazolaymiz. Jahannamga u xorlangan, Allohning rahmatidan qo'g'langan holda kiradi. Kimki oxiratni ko'zlaydi ekan va mo'min bo'lib oxiratga loyiq amallarni qiladi ekan, bundoq odamlarning qilgan amali Allohning dargohida qabul bo'ladi. Bularning va ularning har ikkilisiga Parvardigoringning ato qilgandan beramiz. Parvardigoringning ato qilgani hech odamdan man'iy qilinmaydi. Ularning ba'zisini ba'zidan qandoq ustun qilganligimizga qaragan. Oxirat darajaliklaridagi farq albatta texim cho'ngdir va ustunlik jihatda farq ziyoda cho'ngdir. Sura Isro 18-oyatdan 21-oyatgacha. Kimki o'zining amali bilan oxiratning savobini ko'zlasa, uning savobini ziyoda beramiz. Kimki amali bilan dunyoning manfaatini ko'zlasa, uning tilagan manfaatining ba'zisini beramiz. Uning oxiratda savobdan hech nasibi yo'q. Sura Shura 20-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Parvardigori tarafidan kelgan ro'shan dalil, ya'ni Qur'onga asoslangan odam, ya'ni Muhammad alayhissalom hayoti dunyoni ko'zlaydigan kishilar bilan o'xshashmi? Uningga Alloh tarafidan kelgan guvohlik berguchi, ya'ni Jibril alayhissalom Qur'onni tilovat qiladi. Qur'ondan ilgari Musoga nozil qilingan kitob, ya'ni Tavrat, Isroil avlodiga yetakchi va rahmat qilib nozil qilindi. Ana shunday kishilar Qur'onga haqiqiy ishonadi. Kuffar jamoalaridan kimki Qur'onni inkor qiladi ekan, uningga va'da qilingan joyda uzoqdir. Qur'onga shak keltirmagin. U haqiqatan Parvardigoring tarafidan nozil qilingan haqiqatdir. Lekin insonlarning to'lisi Qur'onning olimlarning Parvardigori tarafidan nozil qilinganligiga ishonmaydi. Sura Hud 17-oyat to'g'risida. Parvardigori tarafidan kelgan ro'shal dalilga asoslangan odamning Qur'onga ishonganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda mo'minlarning holidan xabar beradi. Ular bandalarini yaratgan to'g'ri din ustida bo'lib, Alloh taoloni Allohdan boshqa hech iloh yo'q deb taniydi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Botil dinlardan burilib, islom diniga yuzlangin. Allohning diniga ergashgin. Ki Alloh insonlarni shu din bilan yaratgan. Allohning yaratganida o'zgarish bo'lmaydi. Bu to'g'ri dindir. Sura Rum 30-oyatning bir qismi. İmam Buxoriy va Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Yangi tug'ilgan har qanday bovoq islom dini ustida tug'iladi. Ondan uning ota-onasi uni yahudi qilib cho'ng qiladi yoki xristian qilib cho'ng qiladi va yoki o'tparast qilib cho'ng qiladi. Bu xuddi bir hayvon bolasini quloq burunlari saq holatda tug'ilganiga o'xshashdir. Sizlar shu hayvon balasining quloq burunlari kesilgan holatda tug'ildi deb his qilamsizlar? Imom Muslim Ayaz ibn Himardan payg'ambar alayhissalomning Parvardigoridan rivoyat qilib mundoq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolo shak shubhisizki, men bandalarimni to'g'ri din ustida yaratdim. Ondan ularga shaytonlar kelib, ularni dindan ozdirdi. Ularga men halol qilgan narsalarni harom qiladi. Ularga men hech qanday dalil paket tushirmagan narsalarni menga sherik qilishga buyurdi. Mo'min odam bu din ustida qolg'uchilardir. Uningga Alloh tarafidan kelgan guvohlik berguchi Jibril alayhissalom Qur'onni tilovat qiladi. Ya'ni Alloh tarafidan kelgan guvohchi Jibril alayhissalom Alloh taolaning payg'ambarlarga vahiy qilgan Muhammad alayhissalomning shariati bilan tamomlanadigan pok, mukammal va buyuk shariatlarni o'z ichiga olgan Qur'onni payg'ambar alayhissalomga elib keladi.
Mümin odamda shariatni taniydigan tabiat bo'ladi. U tafsilotni shariatdan o'g'indi. Tabiati o'rganganlarini tasdiqlab, onunğa işinidi. Şuning uchun Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Parvardigori tarafidan kelgan ro'shan dalil, ya'ni Qur'onga asoslangan odam, ya'ni Muhammad alayhissalom hayoti dunyoni ko'zlaydigan kishilar bilan o'xshashmi? Onunğa Alloh tarafidan kelgan guvohlik berguchi, ya'ni Jibril alayhissalom Qur'onni tilovat qiladi. Ya'ni Jibril alayhissalom Qur'onni Muhammad alayhissalomga, Muhammad alayhissalom ummatiga yetkazadi. Qur'ondan ilgari Musoga nazil qilgan kitob, ya'ni Tavrat, Isroil avlodiga yetakchi va rahmat qilib nazil qilindi. Ya'ni Alloh taolo Tavratni ana shundoq ummatga, ular uningga agishadigan yetakchi va ulgu bo'lish uchun nazil qildi. Tavrat Alloh tarafidan ularga tushirilgan rahmatdir. Kimki Tavratga haqiqiy iymon etgan bo'lsa, uning bu iymoni uni Qur'onga iymon etishga yetaklaydi. Shuning uchun Alloh taolo mundaq dedi: "Ana shundoq kishilar haqiqiy ishonadi." Ondan Alloh taolo Qur'onni yoki uningdan biror narsani inkor qilgan kishini qo'rqitib mundaq deydi: "Kuffar jamoalaridan kimki Qur'onni inkor qiladi ekan, uningga va'da qilingan joy do'zaxdir." Ya'ni zimin ahlidan mayli mushriklar, kafirlar, ahli kitoblar bo'lsin yoki odam avlodidan mayli har xil irq, chiroy va shaklga mansub boshqa guruhdagi kishilar bo'lsin, Qur'on yetgan kishilardan kimki Qur'onni inkor qilsa, uning joyi do'zax bo'ladi. Alloh taolo Qur'onni butun insonlarga yetakchi qilib nazil qilganligi haqida mundaq deydi: Bu Qur'on menga sizlarni va qiyomatgacha Qur'on yetgan kishilarni ogohlantirish uchun vahiy qilindi. Sura An'am 19-oyatning bir qismi. Ey Muhammad aytqinki: Ey insonlar, men haqiqatan sizlarning hammanglarga Alloh tarafidan avatilgan elchiman. Sura Arab 158-oyatning bir qismi. Kuffarlar jamoalaridan kimki Qur'onni inkor qiladigan, uningga va'da qilingan joy do'zaxdir. Imom Muslim Abu Musa Ash'ari radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi: Jinim ilkid bo'lgan zot Alloh taolaning nomi bilan qasamki, bu ummatdan mayli yahudi bo'lsin yoki xristian bo'lsin, biror kishi mening payg'ambarligimni anglab, ondan menga iymon keltirmasa, u do'zaxga kirdi. Her bir hadisning mazmuni Qur'onda tepildiganligi to'g'risida. Ayyub Saxtiyani Said ibn Jubayrning mundaq deganligini rivoyat qiladi: Men payg'ambar alayhissalomdan biror hadisni anglasam, uning mazmunini yoki uni tasdiqlaydiganligini Qur'ondan topatdim. Menga payg'ambar alayhissalomning bu ummatdan mayli yahudi bo'lsin, mayli xristian bo'lsin, har qanday bir kishi mening payg'ambarligimni anglab, uni menga iymon keltirmasa, ondan menga iymon keltirmasa, o do'zaxga kirdi deganligi yetdi. Ondan men u hadisning Qur'ondagi mazmunini qayerda, men payg'ambar alayhissalomdan anglagan hadisning tasdiqini Qur'onda topatdim deb o'ylanishga boshladim. Oxiri uning mazmunini bu oyatdan topdim. Kuffarlar jamoalaridan kimki Qur'onni inkor qiladigan, uningga va'da qilingan joy do'zaxdir. Bu oyat butun millatlardan Qur'onni inkor qilganlarni o'z ichiga oladi. Qur'onga shay keltirmagan, u haqiqatan Parvardigorning tarafidan nazil qilingan haqiqatdir. Ya'ni Qur'on Alloh taolo tarafidan nazil qilingan haqiqat bo'lib, uningda hech shak shubha yo'qdir. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: Bu kitob, ya'ni Qur'on Allohning olamlarning Parvardigori tarafidan nazil qilinganligida hech shak yo'qdir. Sura Secda 2-oyat. Bu kitob, ya'ni Qur'onda hech shak yo'qdir. U taqvodorlarga yetakchidir. Sura Baqara 2-oyat. Lekin insonlarning to'lisi Qur'onning olamlarning Parvardigori tarafidan nazil qilinganligiga ishonmaydi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Sen garchi kishilarning iymon etishiga heris bo'lsangmi, lekin ularning to'lisi iymon etmaydi. Sura Yusuf 103-oyat. Agar sen yer yuzidagi ko'pchilik kishilar kuffarlarga itoat qilsang, ular seni Allohning yo'lidan ozdiradi. Sura An'am 116-oyatning bir qismi.
İblis ularni ozdirishdan iborat gumonini haqiqatan ishga oshirdi. Chunki bir turkum mo'minlardan boshqa ularning hammasi iblisga ergashdi. Sura Saba 20-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Allah'ның şeriki бар, balası бар deb Allah'qa yalğanını çaplagan kişidenmi zalim kişi barmı? Әні şular kıyamet günü Perverdigarıga toğırlandı. Guvahçılar bular Perverdigarı hakkında yalğan sözlegenlerdir deydi. Rastıllah Allah'ның laneti zalimlerin boludu. Yani Allah zalimlerini rahmetinden yirak kılıdı. Onlar kişilerini Allah'ның yoluydan yani İslam dininden tosudu. Allah'ның yoluyla egri bo'lishini tilaydi. Ular oxiratni inkor qiluvchilardir. Ana shular zimində Allohning azobidan qechib qutulolmaydi. Ularga Allohdan boshqa ega bo'ladigan yordamchilarmi bo'lmaydi. Ular qatma-qat azobga duchor bo'ladi. Haqni anglashga va haqni ko'rishga qodir bo'lolmaydi. Ana shular o'zlariga ziyon solg'uvchilardir. Ularning o'ydirib chiqargan butlari ulardan o'zlarini chetga oladi. Şek yo'q ki, ular oxiratda eng ziyon tortquchilardir. Sura Hud 18, 19, 20, 21, 22 oyat to'g'risida. Alloh taologa yolg'onni choplovchilar va Alloh taoloning yo'lidan to'squchilarning eng ziyon tortquchilar ekanligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda Allah Teala'ga yalğanını çaplovchilarning halini ve onlarning ahiretde periştiler, elçiler, peygamberler ve başka bütün insanlar ve cinler aldıda resva kılındıqanligini bayan kılıdı. Bu haqda İmam Ahmed Safvan İbni Mihranzning mundaq deganligini rivayet kılıdı. Ben İbni Ömer'nin qo'lini tutib ketavatdim. To'satdilar bir adam onun aldiga chiqib, sen payg'ambar alayhissalomning qiyomat kunidagi fikrlash to'g'risida nima deganligini anglading dedi. İbni Ömer men payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini angladim. Shak shubsizki g'olib va buyuk Alloh mo'minga yaqinlashidi da rahmatini uning ustiga qo'ydi. Uni kishilardan yoshirdi va o gunohlarini iqror qildirib mundaq deydi. Palani günahingni tonumsan deydi. Mümin o günahlarını itiraf qilib, ko'nglida endi tugashdim deb o'ylab turganda Alloh uningga men haqiqatan o gunohlaringni dunyodagi chig'ingda yoshirdim. Bugunmi haqiqatan o gunohlaringni mag'firat qilaman deydi. Ondan uningga yaxshi amallari yozilgan daftari beriladi. Ammo kofirlar bilan munofiqlarga guvohchilar bular Parvardigori haqida yolg'on so'zlaganlardir deydi. Rastullah Allah Teala'nın laneti zalimlarga boludu. Yani Allah zalimlarni rahmetidan yiroq qiladi. Bu hadisni İmam Buxoriy va Muslim rivayet qilgan. Ular kishilarni Allohning yo'lidan, yani islom dinidan to'siydi. Allohning yo'lini egri bo'lishini tilaydi. Yani ular kishilarni haqiqatga ergashishdan, g'olib va buyuk Allah Teala'ga yetkazadigan hidayet yo'liga minishdan to'sidi. Ular kishilarni jannatdan yiroqlashtiradi. Kishilarning yo'llarini agrib-bugrib bo'lishini ko'zlaydi. Ular oxiratni inkor qiluvchilardir. Ya'ni qiyomatdan tinib, uning yuz berishini yolg'onga chiqaruvchilardir. Ana shular ziminda Allohning azobidan qechib qutulolmaydi. Ularga Allohdan boshqa ega bo'ladigan yordamchilar bo'lmaydi. Ya'ni ular Alloh taolaning g'azabi va qahri ostidadir. Allah Teala'nın çangılı ve hükümranlığı içidedir. Allah onlarını kıyamet buluştan ilgiri dünyadaki çağdıla intikam ilişki elbette kadirdir. Lekin Allah onlarını cezalaşını şu günün rahmetinden közler çekçeyip kalgan günüce, yani kıyamet günüce kechiktirdi. Sur İbrahim 42. ayetinin bir kısmı. İmam Buxoriy ve Muslim mundaq rivayet qiladi. Shak shubsizki Allah zalimlarga albatta muhlat beradi. Uni tutgan chaqda hargiz bosh qo'yib etmaydi. Shunga Alloh taolo mundaq deydi. Ular qatma-qat azobga duchor bo'ladi. Ular haqni anglashga va haqni ko'rishga qodir bo'lolmaydi. Ya'ni ular hasilab azobga duchor bo'ladi. Bu shuning uchunki Alloh taolo ularga quloq, ko'z va dillarni berdi.
Biroq ularning quloqlari, ko'zlari va dillari ularga esqatmadi. Balki ular haqni anglashdan g'as, uning agishishdan ko'riydi. Alloh taolo bu vaqtda do'zaxga kirgan chog'dagi holidan xabar berib, mundaq degan: ular agar biz payg'ambarning so'zlarini anglagan yoki tushungan bo'lsak, ahli do'zax qatorida bo'lmas edik deydi. Sura Mulk 10-oyat. Kafir bo'lganlarga va kishilarni Allohning yo'lidan, ya'ni dinidan to'sqanlarga ularning qilgan buzg'unchiliklari uchun azob ustiga azob qo'shib, ziyod azob qilamiz. Sura Nahl 88-oyat. Shuning uchun ular buyurilib tursimi, uni tark etgan har bir ishi uchun va cheklanib tursimi, uni qilgan har bir gunoh uchun azobga duchor bo'ladi. Alloh taolo mundaq deydi: Ana shular o'zlariga ziyon soluvchilardir. Ularning o'ydirib chiqargan butlari ulardan o'zlarini chetga oldi. Ya'ni ular o'zlariga o'zlari ziyon soldi. Chunki ular haroratli do'zaxga kirgizildi. Ular uningda azoblandi. Azob ulardan birdanmi yengiltilmaydi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Jahannamning o'ti pastlab qolsa, ularga o'tni texim yolqinjitimiz. Sura 97-oyatning bir qismi. Ularning o'ydirib chiqargan butlari o'zlarini chetga oldi. Ya'ni Alloh taolani qo'yib o'ydirib chiqargan sheriklari va butlari ular uchun hech narsaga esqatmadi. Esqatmay ketib qoldi. Balki ularga nihoyat zo'r darajada ziyon soladi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq degan: Qiyomat kuni insonlar hisob berish uchun to'plangan chaqda butlar ularga, ya'ni butparastlarga dushman bo'ladi. Ular tarafidan ibodat qilganligini inkor qiladi. Sura Ahqob 6-oyatning bir qismi. Ayni vaqtda agashtiruvchilar azobni ko'rib, agashuvchilardan juda bo'ldi. Ularning o'zaro munosabati, ya'ni dunyodagi do'stligi uzildi. Sura Baqara 166-oyat. Va uningdan boshqa ularning ziyon tortganligini va halokatga uchraganligini ko'rsatadigan nurg'un oyatlar bor. Shunga Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Shak yo'qki, ular oxiratda eng ziyon tortquchilardir. Alloh taolo bu oyatda ularning oxirat yurtida eng ziyon tortquchilar ekanligidan xabar berdi. Chunki ular oliy darajali jannatlarni eng cho'nqur do'zaxlarga tegishdi. Jannatlarning nozik ne'matlarini do'zaxning qaynoq suyiga, ig'ir pechatlangan sof sharobni do'zaxning otashlik shamiliga, yuqori darajali qaynoq suvga va qor tutundan bo'lgan soyaga tegishdi. Shahla ko'zli bo'rilarni yerangdan bo'lgan taomga, jannatning oliy qasrlarini do'zaxning qiziq o'tiga, nihoyat shafqatli Alloh taologa yiqilishni va uning jamolini ko'rishni Alloh taoloning g'azabiga va azob oqibatiga almashtirdi. Shak shubhasizki, ular oxiratda eng ziyon tortquchilardandir. Bismillahirrohmanirrohim. Shubhasizki, iymon etganlar va yaxshi amallarni qilganlar, Parvardigorning huzurida ojizlik bildirganlar, ana shular ahli jannatdir. Ular jannatda mangu qolg'uchilardir. Kafirlar va mu'minlardan iborat ikki firqa bor. Bir firqa amaga va g'asga o'xshaydi. Yana bir firqa bo'lsa, ko'zi ko'radigan, qulqi anglaydigan odamga o'xshaydi. Ularning ahvoli bir-biriga o'xshamdi. Ibrat olmamsizlar. Sura Hud 23-24-oyat to'g'risida. Iymon etgan kishilarga beriladigan mukofot to'g'risida. Alloh taolo baxtsiz kishilarning holini bayon qilgandan keyin uningga ulabla baxtli kishilarning holini bayon qildi. Ular iymon etgan va yaxshi amallarni qilgan kishilardir. Ularning dillari iymon etidi. A'zolari Alloh taologa itoat qilish, yomon ishlarni tark etishdan iborat, mayli so'z bo'lsin, mayli ish harakat bo'lsin, yaxshi ishlarni qiladi. Mana bular bilanla ular oliy darajalik uylarni, rat-rat qo'yilgan taxtlarni, qo'lini sunib, xohlagancha o'zib yegil bo'ladigan mevalarni, egiz silingan to'shaklarni, chiroyli xotinlarni, xilma-xil meva-chevalarni, ishtahani ochadigan yemekliklarni va lazzatli sharoblarni o'z ichiga olgan jannatlarga varis bo'ladi.
Buningdan siret ular osmonlarni va zaminni yaratquchi Alloh taolaning jamolini ko'rishga muyassar bo'ladi. Ular ana shu nozu ne'mat ichida mangu qoladi. Ular jannatda o'lmaydi, qerimaydi, kasal bo'lmaydi, uxlamaydi, cho'ng-kichik tarat qilmaydi, tukurmaydi va mishqirmaydi. Ulardan faqat ishparning purqiga o'xshash tar chiqadi. Müminlar bilan kafirlarning misoli to'g'risida. Andin Alloh taolo kafirlar bilan mu'minlarning misolini bayon qilib mundaq deydi. Kafirlar va mu'minlardan iborat ikki firqa bor. Ya'ni Alloh taolo dastlabki firqani baxtsiz deb, mu'minlarni baxtliklar deb sifatladi. Kafirlar amaga va gazga o'xshaydi. Mu'minlar ko'zi ko'radigan, quloqi anglaydigan odamga o'xshaydi. Kafirlar dunyo va oxiratda haqni ko'rishdan ko'rdir. U yaxshilik tarafiga yo'l topolmaydi va uni tonimaydi. Dalil faktlarni anglashdan gastur. U o'ziga foydali narsani anglamaydi. Agar Alloh ularda biror yaxshilik bor deb bilsa edi, albatta ularga haqni anglatadi. Ularga anglatgan taqdirdami, ular haqdan albatta yuz o'rgan holda bosh tortadi. Sura Anfal 23-oyat. Mümin adam kelsak, u hushyor, zirak va aqlliqdir. U haqni ko'radi. Haq bilan botilning orasini ayriya oladi. Yaxshilikqa ergishib, yomonlikni tark etadi. Dalil faktlarni anglaydi. Dalil fakt bilan shak shubhalarning orasini farq eta oladi. Botil uning oldida ustunlikka erisholmaydi. Ya'ni mu'min kafir bilan barobar bo'lamdi. İbrat almamsizlar. Ya'ni ibrat elib, ana shu kafirlar bilan mu'minlarning orasini farq etmamsizlar. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Ahli do'zax bilan ahli jannat qiyomat kuni barobar bo'lmaydi. Ahli jannat bo'lsa maqsadga erishguchilardir. Sura Hashr 20-oyat. Ko'r odam bilan ko'zi saq odam, ya'ni kafir bilan mu'min barobar bo'lmaydi. Zulmat bilan nur, ya'ni batil bilan haq barobar bo'lmaydi. Soya bilan issiq, ya'ni jannat bilan do'zax barobar bo'lmaydi. Teriklar bilan o'liklar, ya'ni mu'minlar bilan kafirlar barobar bo'lmaydi. Shubhisizki, Alloh haq da'vatni xohlagan kishilarga anlatadi. Sen qabrlardagilarga, ya'ni kafirlarga anlatolmaysan. Sen faqat bir ogohlantiruvchisan. Haqiqatan biz seni haq din bilan mu'minlarga xushxabar berguchi, kafirlarga ogohlantiruvchi qilib avatdiq. Qandaqli bir ummat bo'lmasin, uningga payg'ambar kelgan. Sura Fatir 19-oyatdan 24-oyatgacha. Bismillahirrohmanirrohim. Shubhisizki, biz Nuhni qavmiga payg'ambar qilib avatdiq. U men haqiqatan sizlarga ochiq ogohlantiruvchiman. Bir Allohdan boshqaga ibodat qilmanglar. Sizlarning qattiq kunning azobiga uchrashinglardan qo'rqaman dedi. Uning qavmining kafir qatillari bizningcha sen faqat bizga o'xshash bir odamsan. Bizningcha oramizdagi past kishilar yengillik bilan sana ergashgan. Bizningcha sizlarning bizdan hech qanday ortiqchiliklar yo'q. Balki biz sizlarni yolg'onchi deb o'ylaymiz dedi. Sura Hud 25, 26, 27-oyat to'g'risida. Nuh alayhissalomning qissasi va uning qavmi bilan ilib borgan suhbati to'g'risida. Alloh taolo bu oyatlarda Nuh alayhissalomdan xabar berdi. U bu butqa cho'qingan mushriklardan iborat zamin ahliga Alloh taolo payg'ambar qilib avatgan tunji payg'ambar edi. U qavmiga mundaq dedi: Haqiqatan sizlarga ochiq ogohlantiruvchiman. Ya'ni agar sizlar Alloh taoladan boshqasiga ibodat qilsanglar, men sizlarni Alloh taolaning azobidan oshkora ogohlantiruvchiman. Shuning uchun u mundaq dedi: Men haqiqatan sizlarga ochiq ogohlantiruvchiman. Ya'ni agar sizlar Alloh taoladan boshqasiga ibodat qilsanglar, men sizlarni Alloh taolaning azobidan oshkora ogohlantiruvchiman. Shuning uchun u mundaq dedi: Bir Allohdan boshqaga ibodat qilmanglar. Sizlarning qattiq kunning azobiga uchrashinglardan qo'rqaman. Ya'ni agar sizlar butlarga cho'qinishni davomlashtirsanglar, Alloh sizlarni oxirat yurtida dardlik va alamlik qattiq azob bilan azoblaydi. Uning qavmining kafir qatillari bizningcha sen faqat bizga o'xshash bir odamsan, ya'ni farishta emas, insonsan. Biz turuqliq qandaqmi sana o'xshash bir insonga vahiy tushdi.
Bizningcha aramizdagi past kishilar yengillik bilan sana ergashgan. Ya'ni sana nadan, döt va uning o'xshash kishilar ergashgan. Bizning ichimizdan yuz obro'yliq va amaldorlar sana ergashmagan. Sana ergashgan kishilar pokitga hurmat qilish, fikr qilish va yiroqqa nazar silish iqtidoriga ega emas. Ular faqat sening mundaqli da'vat qilganliging uchun sana ovoz qo'shgan va sana ergashgan. Bizningcha aramizdagi past kishilar yengillik bilan sana ergashgan. Bizningcha sizlarning bizdan hech qanday ortiqchiliklar yo'q. Ya'ni bizcha sizlarning bizdan mayli axloqda, yaratilishda va bu dininglarga kirgandan keyingi holatinglarda bo'lsin hech qanday ortiqchiliklar yo'q. Balki biz sizlarni yolg'onchi deb o'ylaymiz dedi. Ya'ni sizlar aytayotgan yaxshi ishlar, yaxshi amallar, ibodatlar va sizlar oxiratga borganda u yerda erishadigan baxt, saodat qatorliqlarni yolg'on deb o'ylaymiz. Mana bu kofirlarning Nuh alayhissalomga va uning ergashuvchilariga bildirgan e'tirozidir. Bu ularning naqadar nodon, bilimsiz va aqlsiz ekanligiga dalildir. Haqiqatga ergashgan tuvan tabiqadagi kishilarning bo'lishi haqiqatning obro'yini tushirolmaydi. Shak shubsizki, haqiqatga mayli yuz obro'li kishilar ergashsin yoki tuvan tabiqadagi kishilar ergashsin, u baribir haqiqat bo'ladi. O farqlar uning to'g'riligiga ta'sir yetkazolmaydi. Aksiya, haqiqatda hech qanday shak shubha bo'lib, uningda ergashganlar tuvan tabiqadagi kishilar bo'lgan taqdirdami, ana shu kishilar sharafli kishilardir. Uningga ergashishni rad qilganlar obro'li bo'lgan taqdirdami, ana shular pastkash kishilardir. Amaliyotda ko'pincha ahvolda haqiqatga ergashadiganlar tuvan tabiqadagi kishilardir. Haqiqatga qarshi chiqqanlar yuz obro'li va amaldor kishilardir. Allah Taala bu vaqt mundaq deydi: "Shuningdek, sendan ilgari har qachon biror shaharga ogohlantiruvchi, ya'ni payg'ambar avatsakla, uning davlatman odamlari biz haqiqatan ota-bobolarimizning bir xil dinga e'tiqod qilganligini bilamiz. Shak shubsizki, biz ularning izlaridan mangamiz" deydi. Sura Zuhruf 23-oyat. Rum podshohi Herakli Abu Sufyandan payg'ambar alayhissalomning sifatlari haqida so'raganda, uningga yuqori tabiqadagi kishilar ergashdimi yoki tuvan tabiqadagi kishilar ergashdimi dedi. Abu Sufyan uningga tuvan tabiqadagi kishilar ergashdi dedi. Shu chaqda Herakli payg'ambarlarning ergashuvchilari ana shundoq bo'ladi dedi. Ularning yengillik bilan degan so'ziga kelsak, bu so'kish va ayblash emas, chunki haq aydınlaştırılgan çağda o haqda hech qanday o'ynashga va fikr qilishga o'rin yo'q bo'lib, onunga cho'qim ergashish kerak. Bu holat har qanday zerak va aqlli kishi uchun o'rtaqdir. Mundaq o'rinda faqat 4 yoki galvon kishilar o'ylandi. Payg'ambarlar ularga Alloh taolaning rahmati va salomi bo'lsin. Haqiqatan ochiq oshkora paketlarni ilib keldi. Bizningcha sizlarning bizdan hech qanday ortiqchiliklar yo'q. Ular aradagi ortiqchiliklarni ko'rolmaydi. Chunki ular haqni ko'rishdan ko'rdir. Ular haqni anglay olmaydi va ko'rolmaydi. Ular gumon ichida tangriqab yurishidi. Nadonlikning qorong'uligida timsiqlab yuriydi. Ular o'ydirumchi, yolg'onchi, aqli kam va pastkash kishilardir. Ular oxiratda ziyon tortquchilardir. Bismillahirrohmanirrohim. Nuh aytdi: "Ey qavmim, aytinglarchi, agar men Parvardigorim tarafidan nozil bo'lgan da'vatimning to'g'riligini isbotlaydigan aniq dalilga asoslansam va uning rahmatiga, ya'ni payg'ambarligiga sazovor bo'lgan bo'lsam, u dalil sizlar uchun maxfiy bo'lsa, sizlar uni yomon ko'rsanglar, uni qabul qilishga sizlarni majburlamdoq." Sura Hud 28-oyat to'g'risida. Nuh alayhissalomning javobi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda Nuh alayhissalomning qavmiga bu vaqtda bergan javobidan xabar berib mundaq deydi: "Aytinglarchi, agar men Parvardigorim tarafidan nozil bo'lgan da'vatimning to'g'riligini isbotlaydigan aniq dalilga asoslansam, ya'ni ishonchli paket, ochiq dalil va Alloh tarafidan menga va sizlarga berilgan katta rahmatdan iborat rost payg'ambarlikka asoslansam, u dalil sizlar uchun maxfiy bo'lsa,
Ya'ni sizlar onundan hidoyat topmasanlar va uning qadrini bilolmasanglar, balki uni yolg'onga chiqarishga va rad qilishga oldirsanglar, sizlar uni yomon ko'rsanglar, uni qabul qilishga sizlarni majburlamdiq. Bismillahirrohmanirrohim. Ey qavmim, sizlarga dinni tabliq qilganligim uchun sizlardan pul mol talab qilmayman. Menga ajr berishni faqat Alloh o'z ustiga olgan. Men iymon etgan kishilarni yenimdan qo'llab etmayman. Chunki ular shubhisizki Parvardigoriga muloqot bo'ladi. Lekin men sizlarni nodon qavm ko'raman. Ey qavmim, agar men ularni qo'llab etsam, Allohning azobidan meni kim qutqiza oladi? O'ylanib boqmamsizlar. Sura Hud 29-30-oyat to'g'risida. Nuh alayhissalom qavmiga mundoq deydi: Sizlarga o'z nasihat qilganligim uchun uning ajriga sizlardan pul mol talab qilmayman. Men ajrni faqat g'olib va buyuk Alloh taolodan talab qilaman. Men iymon etgan kishilarni yenimdan qo'g'lab etmayman. Bu oyatdan ular mu'minlar bilan billa o'ltirishdan nomus qilib va seskinib Nuh alayhissalomdan mu'minlarni qo'g'lashni talab qilganligi chiqib turdi. Ayni vaqtda ularga o'xshash badbaxtlar payg'ambarlarning oxirgisi Muhammad alayhissalomdan bir turkum ojiz musulmonlarni yenidan qo'g'lashni va o'zlari bilan xos so'rinda o'ltirishni talab qilgan edi. Shuning bilan Alloh taolo tövendek oyatlarni nozil qildi. Allohning roziligini deb atiganda oqshomda Parvardigoriga ibodat qilganlarni yeningdan qo'g'lab etmagin. Sura An'am 52-oyatning bir qismi. Ularning Allohning oramizdan hidoyat qilish bilan in'om qilgan kishilarmi, mushularmi deyishlari uchun ularni bir-biri bilan mushundoq sinadik. Ya'ni faqir, ojiz kishilarni iymon etqizish bilan boy, cho'ng kishilarni sinadik. Alloh shukr qiluvchilarni obdan biladi. Emasmi? Ya'ni shukr qiluvchilarni Alloh hidoyat qiladi. Sura An'am 53-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Men sizlarga menda Allohning xazinalari bor demayman. G'aybni bilaman demayman. Men albatta o'zimni farishta deb aytmayman. Hamda sizlar ko'ziga ilmaydigan kishilarni Alloh ularga yaxshilik bermaydi demayman. Alloh ularning dillaridagini obdan biladi. Bo'lmasa men cho'qim zolimlardan bo'lib qolaman. Sura Hud 31-oyat to'g'risida. Bu oyatda Nuh alayhissalom ularga o'zini Alloh tarafidan avatilgan payg'ambar ekanligini, kishilarning hech sheriki yo'q, yolg'iz Alloh taologa ibodat qilishga Alloh taoloning izni bilan da'vat qilganligini, qilgan da'vati uchun ulardan haq talab qilmaydiganligini, balki u mayli yuz obro'li kishi bo'lsin yoki tuvan tabiqadagi kishi bo'lsin, o'ziga uchirganlik kishining da'vat qilganligini, kim da'vatni qabul qilsa, uning najotga erishadiganligini xabar qiladi. Ya'ni o'zining Alloh taolaning xazinalarini sarf qilishga qodir emasligini, g'aybni bilmaydiganligini, faqat Alloh taolaning bildirgan narsalarni bildiganligini, o'zining farishta emas, balki inson bo'lib, mo'jizalar bilan kuchlantirilib, avatilgan payg'ambar ekanligini xabar qiladi. Nuh alayhissalom mundoq deydi: Sizlar kamsitayotgan, ko'zga ilmayotgan ana shu kishilar ularning qilgan amallariga qarata Alloh taolaning dargohida savob berilmaydi. Demayman. Alloh ularning dillaridagini obdan biladi. Agar ular tashqi ko'rinishida mu'min bo'lganidek, qalbida mu'min bo'lsa, ular yaxshi savobga erishadi. Ular iymon etgandan keyin agar ularga har qanday bir odam yomonlik bilan keskin hukm chiqarsa, u cho'qim o'z bilmaydigan narsada hukm chiqargan zolimlardan bo'lgan bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. Ular ya'ni Nuhning qavmi: Ey Nuh, biz bilan munozirlashding. Nihoyatda ko'p munozirlashding. Agar rost so'zlagichlardan bo'lsang, bizni qo'rqitgan azobni tushirib boqqin, dedi. Nuh aytdi: Uni, ya'ni azobni agar xohlasa, faqat Alloh taololar tushira oladi. Sizlar hargiz qechib qutulolmaysizlar.
Men sizlarga nasihatni qilmoqchi bo'lsam, Alloh sizlarni gumroh qilmoqchi bo'lsa, o chaqda mening sizlarga qilgan nasihatimning sizlarga foydasi bo'lmaydi. Alloh sizlarning parvardigoringlardir. Sizlar Allohning dargohiga qaytsizlar. Sura Hud 32, 33, 34 oyat to'g'risida. Nuh alayhissalom qavmining azobini talab qilishi va ularga berilgan javobi to'g'risida. Javob to'g'risida. Alloh taolo Nuh alayhissalomning qavmining Alloh taolaning g'azabini va azob oqibatini tiziltishni talab qilganligidan xabar berib mundaq deydi. Ular, ya'ni Nuhning qavmi, ey Nuh, biz bilan munozirlashding, nihoyat ko'p munozirlashding. Biz sana ergashmaymiz. Agar rost so'zligilardan bo'lsang, bizni qo'rqitgan azobni tushirib boqqin dedi. Ya'ni bizga xohlagan narsa bilan beddua qilgin. Bizga sen duo qilgan azob tushsin dedi. Nuh aytdi: "Uni, ya'ni azobni agar xohlasa faqat Allohla tushira oladi. Sizlar hargiz qochib qutulolmaysizlar. Ya'ni sizlarni jazolaydigan, sizlarga azobni tetitadigan zot faqat Alloh taolodir. Alloh taolodan hech narsa qochib qutulolmaydi. Men sizlarga nasihat qilmoqchi bo'lsam, Alloh sizlarni gumroh qilmoqchi bo'lsa, o chaqda mening sizlarga qilgan nasihatimning sizlarga foydasi bo'lmaydi. Ya'ni Alloh sizlarni ozdirmoq va halok qilmoq bo'lsa, mening sizlarga tabliq qilganligim va sizlarni ogohlantirganligim va sizlarga nasihat qilganligim hech qanday foyda bermaydi. Alloh sizlarning parvardigoringlardir. Sizlar Allohning dargohiga qaytsizlar. Ya'ni Alloh taolo hamma ishlarni tizginlovchi podshohdir. Xohlagancha tasarruf qilguchidir. Adillik bilan hukm qilguchidir. Alloh hech qanday zulm qilmaydi. Hamma narsani Alloh taolo yaratadi. Hamma ish Alloh taologa taalluqdir. O mahluqotlarni dastlabda yo'qdan yaratdi va ularni qiyomat kuni qayta tirildirdi. O dunyo va oxiratning egasidir. Bismillahirrohmanirrohim. Yoki ular, ya'ni Qurayshning kofirlari Qur'onni ya'ni Muhammad alayhissalom o'zi ijod qildi deyshamdi. Agar uni men ijod qilgan bo'lsam, o'z gunohimga o'zim mas'ul. Men sizlarning gunohinglardan judaman degin. Sura Hud 35-oyat to'g'risida. Muhammad alayhissalomning rost payg'ambar ekanligining bayonini qistirib o'tganligi to'g'risida. Bu bayon Nuh alayhissalomning qissasining arasiga bu qissani ta'kidlagan va muqarrarlashtirgan asosda qistirib o'tilgandir. Alloh taolo Muhammad alayhissalomga mundaq deydi: Haqni inkor qiluvchi kofirlar bu Qur'onni Muhammad o'zi to'qib chiqqan deyshamdi. Agar uni men ijod qilgan bo'lsam, o'z gunohimga o'zim mas'ul. Men sizlarning gunohinglardan judaman degin. Ya'ni Qur'on to'qib yasalgan emas. Chunki men Alloh taologa yolg'on choplagan kishining Alloh taoloning dargohida qattiq azobga duchor bo'lganligini bilaman. Bismillahirrohmanirrohim. Nuhqa mundaq deb vahiy qilindi: Qavmingdan ilgari sana iymon etganlardan boshqa, ya'ni iymon etquchilar bo'lmaydi. Ularning qilmishlaridan qayg'urmag'in. Bizning ko'z o'ngimizda vahiyimiz bo'yicha kiyim yasag'in. O'zlariga zulm qilganlar to'g'risida menga so'z ochmag'in. Ya'ni ularga shafaat qilmag'in. Ular cho'qim to'pon balosida g'arq qilindi. Nuh kiyimi yasadi. Qavmining cho'nglari uni oldidan o'tganda, uni masxara qilganda sizlar bizni masxara qilgandek bizmo sizlarni cho'qim masxara qilamiz. Xor qiluvchi azob, ya'ni to'pon balasi bilan g'arq bo'lishning kimning ustiga kelganligini, doimiy azob, ya'ni kimning ustiga kelganligini, doimiy azob, ya'ni jahannam azobining kimga tushadiganligini kelajakda bilasizlar. Sura Hud 36, 37, 38, 39 oyat to'g'risida. Nuh alayhissalomga qavmining halok bo'lganligi haqida vahiy qilinganligi va uni tayyorlik qilishga buyurganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda Nuh alayhissalomga uning qavmi oldirgan azob oqibatining kelganligini xabar qildi.
Nuh alayhissalom ularga beddua qilgan edi. Alloh taolo uning beddua qilib mundaq deganligini xabar qiladi. Parvardigorim, yer yuzida kofirlarning birini qo'ymag'in. Sura Nuh 26-oyatning bir qismi. O Parvardigoriga haqiqatan men bo'za qilindim, yordam qilgan deb duo qildi. Sura Qamar 10-oyat. Shu chaqda Alloh taolo Nuh alayhissalomga mundaq deb vahiy qildi. Qavmingdan ilgari sana iymon etganlardan boshqa, ya'ni iymon etquchilar bo'lmaydi. Ya'ni ularga qayg'urmag'in, ularning ishiga hargiz parvo qilmag'in. Bizning ko'z o'ngimizda vahiyimiz bo'yicha kiyim yasag'in. Ya'ni bizning o'rgatganimiz bo'yicha kiyim yasag'in. O'zlariga zulm qilganlar to'g'risida so'z ochmag'in. Ya'ni ularga shafaat qilmag'in. Ular cho'qim to'pon balosiga g'arq qilindi. Muhammad ibn Ishoq Tavratdan Musa alayhissalom nazil qilingan samoviy kitob naql keltirib mundaq deydi. Alloh taolo Nuh alayhissalomni chinar yog'chidan kiyim yasashga, kiyimning uzunligini 80 gaz, kengligini 50 gaz qilishga, kiyimining ichi va tishini qarmay bilan maylashga, suyini yerib minish uchun kiyimining tumshug'ini 3 qirliq shaklda yasashga buyurdi. Kiyimning egizligi 30 gaz bo'lib, 3 qavat qilib yasalgan edi. Har bir qavatining egizligi 10 gaz keladi. Asti qavati chorva mollar va yovvoyi hayvonlar uchun, o'ttiq qavati insonlar uchun, usti qavati uchar qushlar uchun yasalgan edi. Uning ishki yan tarafda bo'lib, ishkining qopqog'i usti tarafdan tushirilib taqiladi. Nuh kiyim yasadi. Qavmining cho'nglari uning oldidan o'tganda uni masxir qilishdi. Ya'ni uni masxir qilib, Nuh alayhissalom ularni qo'rqitgan, g'arq bo'lishdan iborat azobni inkor qildi. Nuh aytdi: "Agar sizlar bugun bizni masxir qilsanglar, kelajakda sizlar g'arq qilinganda, sizlar bizni masxir qilgandek, bizmo sizlarni cho'qim masxir qilamiz." Xor qiluvchi azob, ya'ni to'pon balasi bilan g'arq bo'lishning kimning ustiga kelganligini, doimiy azob, ya'ni jannat, ya'ni jahannam azobining kimga tushadiganligini kelajakda bilasizlar. Bu oyat kofirlarga qilingan qattiq ogohlantirishdir. Bismillahirrohmanirrohim. To'pon balasi to'g'risidagi buyruqimiz yetib kelgan va yer yuzidan suv etilib chiqqan chaqda kimiga hayvonotlardan erkak kishi bo'lib bir juftdan ilib olgin. Ailandagilar bilan halok bo'lish hukm qilinganlar, ya'ni Nuh alayhissalomning ayoli Vaila bilan o'g'li Kanon buning sirtida va iymon etganlar bilan kemiga chiqqan dedik. Uning bilan faqat ozg'in kishilar iymon etdi. Sura Hud 40-oyat to'g'risida. To'pon balasining boshlanishi Nuh alayhissalomning kiyimiga har xil hayvondan bir juftdan silishi to'g'risida. To'xtamay va uzilmay shiddat bilan quyilib yog'adigan qattiq yomg'irdan iborat Alloh taolaning amri kelgan chaqda dal Alloh taolaning Nuh alayhissalom qilgan va'dasining yetib kelgan paytidir. Yomg'irning qattiq yog'adiganligi haqida Alloh taolo mundaq deydi: "O Parvardigoriga haqiqatan men bo'za qilindim, yordam qilgan deb duo qildi. Osmonning darvozalaridan quyilib yoqquchi yomg'ir bilan ichivetdik. Zamindan buloqlarni itildirib chiqardik. Alloh taqdir qilgan ularni g'arq qilib halok qilish ishiga binoan yomg'ir suvi bilan buloq suvi bir-biriga qo'shildi. Nuh taxta va mixlar bilan yasalgan kiyimiga Nuhni taxta va mixlar bilan yasalgan kiyimiga soldik. Kiyimi bizning himoyamiz ostida ma'atdi. İnkar qilganni, ya'ni Nuhni mukofotlash uchun Nuhning qavmini g'arq qildik." Sura Qamar 11-oyatdan 14-oyatgacha. Va yer yuzidan suv etilib chiqqan chaqda, ya'ni yer yuzi bulduqlab suv chiqadigan buloqlarga aylandi. Hatto o't ko'zadigan tonurlardanmi suv bulduqlab etilib chiqadi. Bu ko'p sondagi salaf va xalaf olimlarining ko'z qarashidir. Shu chaqda Alloh taolo Nuh alayhissalomni har xil jonliq maxluqotlarning erkakchisidan kiyimiga bir juftdan silishga buyurdi. Ba'zi tafsirshunoslar o'simliklarning erkakchisidan bir juftdan ilishga buyurgan deydi. Ya'ni ba'zi tafsirshunoslar mundaq deydi: Nuh alayhissalom kiyimiga eng dastimida uchar qushlardan shatutini, eng oxirida hayvonlardan eshakni chiqardi.
İblis şeytan eshakning quyruqiga islab oldi. Eshak kemiga chiqishga tamshalganda iblis shayton uning quyruqiga islab olib, uni chiqqil qo'ymadi. Nuh alayhissalom eshakka "Sana voy, nim bo'ldi, kemiga chiqqan" dedi. Eshak chiqishga uringan bo'lsin, chiqolmadi. Nuh alayhissalom "Sen bilan iblis birga bo'lsin chiqqan" dedi. Shuning bilan eshak bilan shayton kemi birlikda chiqdi. Ailandagilar bilan halok bo'lish hukm qilinganlar, ya'ni Nuh alayhissalomning ayoli Vaila bilan o'g'li Kanon uning sirtida va iymon etganlari bilan kemiga chiqqan dedik. Ya'ni kemiga ailandagilarni, urug' tuqqanlaringni, qavmingdan iymon etganlarni salg'in. Ailandagilardan Alloh taologa iymon etmagan, halok bo'lishi hukm qilinib ketgan kishilarni kemiga salmag'in. Kemiga silinmaganlarning ichida Nuh alayhissalomning o'g'li Yom va Nuh alayhissalomning ayoli bor edi. U ayol Alloh taologa va Nuh alayhissalomga kafir bo'lgan edi. Uning bilan faqat ozg'in kishilarla iymon etdi. Ya'ni Nuh alayhissalom ularning ichida 50 yil kam 950 yil turib, shuncha uzun da'vat qilgan bo'lsa-mu, ulardan ozg'ina kishilar uningga iymon etdi. İbn Abbas radhiyallohu anhu mundaq deydi: "Iymon etgan ayollar bilan qo'shilib 80 kishi edi." Bismillahirrohmanirrohim. Nuh iymon etgan tabalariga aytdi: "Kemiga chiqinglar. Kemining mingishi va to'xtashi Allohning ismi bilandir. Shubhisizki mening Parvardigorim tavba qiluvchilarning gunohini haqiqatan mag'firat qilg'uchidir. Mu'minlarga nihoyat mehribondir." Kema ularni elib tog'dek to'lqinlar ichida uzib boratdi. Nuh kema mangishdan burun o'zidan yiroqda turgan o'g'lini: "Ey o'g'lim, biz bilan birga kemaga chiqqan, kofirlar bilan birga bo'lmagan" deb tovladi. U: "Meni suvda g'arq bo'lishdan saqlab qoladigan bir tog'ning ustiga chiqib olaman" dedi. Nuh: "Bugun Alloh rahim qilgan odamdan boshqa hech odam uning jazolashdan qutulib qola olmaydi" dedi. Ularning orasini to'lqin ayirib o'tdi da u g'arq bo'lib ketdi. Sura Hud 41, 42, 43 oyat to'g'risida. Kemiga chiqish va kemining tog'dek to'lqinlar ichida mangishi to'g'risida. Alloh taolo Nuh alayhissalomdan xabar berdi. Nuh alayhissalom o'zi bilan birga kechida ilovlashga buyurilgan kishilarga mundaq dedi: "Kemiga chiqinglar. Kemining mangishi va to'xtashi Allohning ismi bilandir." Ya'ni kemining suv yuzida mangishi Alloh taolaning ismi bilan bo'ladi va oxirida to'xtashimi Alloh taolaning ismi bilan bo'ladi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: "Sen bilan birga bo'lgan mu'minlar bilan kemiga chiqqan chig'ingda jami hamdu sana bizni zolim qavmdan qutqizgan Allohga xosdir" degin. Hamda: "Ey Parvardigorim, meni muborak manzilga tushirgin. Sen do'stlaringni eng yaxshi o'rinlashtiribsan" degin. Sura Mu'minun 28-29 oyatlar. Shuning uchun kemiga chiqish, ot uloqqa minish va boshqa qatnash qurollariga chiqishga boshlaganda Alloh taolaning ismi bilan boshlash mustahabdir. Ya'ni islomda yaxshi qaralgan ishdir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: "Alloh butun mahluqotlarning turlarini yaratdi. Sizlarga ustiga chiqishinglar uchun, kema bilan minishinglar uchun hayvon qatorliqlarni yaratdi. Ondan sizlar ularning ustiga chiqqanlaringlarda Parvardigoringlarning ne'matini eslab, bizga buni bo'ysundirib bergan zot pokdir. Biz uningga minishga qodir emas edik. Biz haqiqatan Parvardigorimizning dargohiga qochquchilarmiz" deysizlar. Sura Zuhruf 12-oyatdan 14-oyatgacha. Shundoq qilishga va uni o'zlashtirishga qiziqtirib hadislarmi rivoyat qilingan. Uning tafsiloti Alloh xolisa Sura Zuhrufda bayon qilindi. Mening Parvardigorim tavba qilguvchilarning gunohini haqiqatan mag'firat qilg'uchidir. Mu'minlarga nihoyat mehribondir. Bu o'rinda Alloh o'zining kofirlarning hammasi g'arq qilib, ulardan intiqom olganligini, tavba qilguvchilarning gunohini mag'firat qilganligini va mu'minlarga nihoyat mehribon ekanligini bayon qilishi to'liq munosibdir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: "Shubhisizki Parvardigoring osiylik qilguvchilarni albatta tez jazolovchidir.
İtaat qilg'uvchilarga albatta mag'firat qilg'uchidir, marhamat qilg'uchidir. Sura A'rof 167-oyat. İnsanlar zulm qilsa-mu, Parvardigoring haqiqatan ularni mag'firat qiladi. Parvardigoring gunohlarga cho'mib tavba qilganlarni shak shubhasiz qattiq jazolaydi. Sura Ra'd 6-oyatning bir qismi. Bunundan başqa Allah Taala'nın rahmeti bilan jazosi birlikda bayon qilinib ketgan oyatlari nihoyat ko'pdir. Allah Taala bu vaqt mundaq deydi: Kema ularni ilib tog'dek to'lqinlar ichida uzib boradi. Ya'ni kema ularni ilib yer yuzini butun qoplab olgan, hatto egiz tog'lardan qoplab ularning cho'qqisidimi 15 gaz o'rlagan suv yuzida uzatdi. Ba'zi tafsirshunoslar bu suvni egiz tog'larning cho'qqisidan 80 mil o'rlagan deydi. Bir dengiz mili 1848 metr. Bu kema suv yuzida Allah Taala'nın izni bilan Allah Taala'nın himoyasi, kuzatishi va qo'g'dishi ostida uzatdi. Allah Taala bu vaqt mundaq deydi: Shubhisizki Nuhning zamonida cho'ng suv yomg'irab ketgan chaqda sizlarni, ya'ni ajdodinglarni biz kemaga soldik. Sizlarga uni ibrat qilish uchun, tutib olgan quloqlarni uni tutib olish uchun biz shunday qildik. Sura Haqqa 11-12-oyatlar. Nuhni taxta va mixlar bilan yasalgan kemaga soldik. Kema bizning himoyamiz ostida ma'atdi. İnkar qilganni, ya'ni Nuhni mukofotlash uchun Nuhning qavmini g'arq qildik. Uni, ya'ni to'pon balasini ibrat qilib qoldirdik. İbrat olg'uchi bormi? Sura Qamar 13-oyatdan 15-oyatgacha. Nuh alayhissalomning kafir o'g'lining g'arq bo'lish qissasi to'g'risida. Nuh kema minishdan burun o'zidan yiroq turgan o'g'lini: "Ey o'g'lim, biz bilan birga kemaga chiqqin, kafirlar bilan birga bo'lmagan" deb to'g'ladi. Bu Nuh alayhissalomning 4-o'g'li bo'lib, ismi Yam edi. U kafir edi. Otasi kemaga chiqayotganda uni iymon etishga va o'zlari bilan birga kemaga chiqishga, kafirlarga o'xshash suvga g'arq bo'lib ketmaslikni chaqirdi. U meni suvda g'arq bo'lishdan saqlab qoldigan bir tog'ning ustiga chiqa olaman dedi. U nodonligidan to'pon balasining suyi tog'larning cho'qqisiga chiqa olmaydi. Agar men biror tog'ning cho'qqisiga chiqib olsam, u joy meni suv g'arq bo'lishdan albatta saqlab qoladi deb o'yladi. Uning onasiga Nuh alayhissalom: Bugun Alloh rahim qilgan odamdan boshqa hech odam uning jazolashdan qutulib qola olmaydi. Ya'ni bugun Alloh taolaning jazosidan qutuldiradigan hech narsa yo'q dedi. Ularning arsini to'lqin ayirib etdi-da, u g'arq bo'lib ketdi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey zamin, suyingni yutqin. Ey bulut, tarqig'in deyildi. So'z sug'ildi. Allohning kafirlarni g'arq qilishdan iborat hukmi ijro qilindi. Kema Judi tig'ining ustida to'xtadi. Zalim qavm halok bo'lsin deyildi. Sura Hud 44-oyat to'g'risida. To'pon balasining oxirlashishi to'g'risida. Allah Taala bu oyatda kemaga chiqqanlardan boshqa barliq zamin ahlini suv g'arq qilgandan keyin zaminga o'rnidan itilib chiqqan va ustida yig'ilgan suvlarni yutishga buyurdi. Bulutlarni yomg'ir yog'dirishdan to'xtashga buyurdi. Suv sug'ildi. Ya'ni suv ozlashga boshladi. Allohning kafirlarni g'arq qilishdan iborat hukmi ijro qilindi. Ya'ni yer yuzidagi Allohga kafir bo'lgan kishilardanmi birini qoldirmay halok qilish ishi o'rinlandi. Mu'minlar o'ltirgan kema Judi tig'ining ustida to'xtadi. Judi tig'i ba'zilar Iroqdagi Musul shahridagi bir tog'ning ismi degan, ba'zilar Sina yerim orolidagi Tur tig'i degan. Mujohid mundaq deydi: Judi tig'i Arab yerim orolidagi bir tog'dir. Shu kundagi g'arq bo'lish voqeasi tog'lar egizlab va uzrab qoldi. Judi tig'imi g'olib va buyuk Alloh taologa bo'ysundi. G'arq bo'lib ketmadi. Nuh alayhissalomning kemasi uning ustiga kelib to'xtadi. Qatada mundaq deydi: Kema Judi tig'i ustida bir oy turdi. Unda mu'minlar kemadan tushdi.
Alloh taolo Nuh alayhissalomning kemisini Arab yarim orolidagi Judi tog'i ustida kishilarga nasihat va ibrat bo'lish uchun qoldirdi. O kemini bu ummatdan Muhammad alayhissalomning ummatidan ilgari yashaganlar ko'rgan Nuh alayhissalomning kemisidan keyin yasalgan nurg'un kemilar o kemidan ilgari chirib tuproqqa aylanib ketgan. Zalim qavm halak bo'lsin deyildi. Ya'ni ular halak bo'lsin, ziyon tortsin va Alloh taolaning rahmatidan yiroq qilinsin deyildi. Ularning hech qanday izi qoldirilmasdan halak qilindi. Bismillahirrohmanirrohim. Nuh Parvardigoriga duo qilib, Parvardigorim, o'g'lim mening oilamdagilardan edi. Sen menga ularning nijot tepishini va'da qilgan eding. Sening va'dang albatta haqdir. Sen haqiqatan eng to'g'ri hukm qilg'uvchisan dedi. Allah aytdi: "Ey Nuh, o men nijot tepishni va'da qilgan oilandagilardan emas. Uning amali yomondir. Sen aniq bilmagan narsangni mendan so'ramagin. Men senlar jahillardan bo'lmasligingni nasihat qilaman." Nuh aytdi: "Parvardigorim, men bilmagan narsani so'rashdan sening panohingga sig'inaman. Agar menga mag'firat qilmasang va rahim qilmasang, ziyon tortquchilardan bo'laman." Sura Hud 45, 46, 47 oyat to'g'risida. Nuh alayhissalomning o'g'li haqida Alloh taologa duo qilish va Alloh taolaning uningga javob berish to'g'risida. Bu Nuh alayhissalomning o'zining g'arq bo'lgan bolasining holini bildirish va uning haqiqiy ahvolini aytib tashlash uchun tilagan tilkidir. U Parvardigoriga duo qilib, Parvardigorim, o'g'lim mening oilamdagilardan edi. Sen menga ularning nijot tepishini va'da qilgan eding. Sening va'dang haq, albatta haqdir. Ya'ni sen va'dangga hargiz xiloflik qilmaysan. O'g'lim qandoqmi g'arq bo'lsin, sen haqiqatan eng to'g'ri hukm qilg'uvchisan dedi. Allah aytdi: "Ey Nuh, o men nijot tepishni va'da qilgan oilandagilardan emas. Chunki men faqat sening oilandagilardan iymon etgan kishilarningla nijot tepishini va'da qildim." Shunga Alloh taolo mundoq dedi: "Oilandagilar bilan halok bo'lish hukm qilinganlar, ya'ni Nuh alayhissalomning ayoli Voila bilan o'g'li Kanon buning sirtida va iymon etganlar bilan kemaga chiqqan." Sura Hud 40-oyatning bir qismi. Bu bola kafir bo'lganligi, otasi ham Allohning payg'ambari Nuh alayhissalomga qarshi chiqqanligi uchun suv g'arq qilinib halok bo'lish hukm qilingan kishilar qatoridan edi. U nijot tepishni va'da qilgan oilandagilardan emas. Bu oyat haqida Abdurazzoq ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. U Nuh alayhissalomning o'g'lidir, biroq u otasiga amal va niyat jihatda qarshi chiqqan. Bismillahirrohmanirrohim. Aytildi, ya'ni Allah aytdi: "Ey Nuh, sana sen bilan kemida billa bo'lganlarning bir qism avlodiga biz tarafdan nazil bo'lgan amonlik va barakatlar bilan kemidan tushgan. Ularning yana bir qism avlodini hayoti dunyodan bahramand qilamiz. Ondan ular bizning qattiq azobimizga duchor bo'ladi." Sura Hud 40-oyatning bir qismi. Amonlik va barakat bilan Sura Hud 48-oyat to'g'risida. Amonlik va barakat bilan kemadan tushishga buyurganligi to'g'risida. Bu oyatda kema Judi tog'ining ustida to'xtaganda Alloh taolo Nuh alayhissalomga uning bilan birga bo'lgan mu'minlarga va qiyomat kunigacha bo'lgan avlodlaridan har bir mu'minga Alloh tarafidan bo'lgan amonlik bilan kemadan tushgan deganligidan xabar berdi. Bu haqda mundoq Muhammad ibn Ka'b mundoq deydi: "Bu amonlikqa qiyomat kunigacha iymon etgan har bir mu'min er va mu'min ayol kiradi. Shundaqla azobga va hayoti dunyodan bahramand bo'lishga qiyomat kunigacha kafir bo'ladigan har bir kafir er va kafir ayol kiradi." Muhammad ibn Ishoq mundoq deydi: Alloh taolo to'fon balasini to'xtatmoqchi bo'lganda yer yuziga shamol avatidi.
Su sindi, zaminning buloqlari va osmonning darvozalari mahkam yepildi. Alloh taolo mundoq dedi: ey zamin, suyuqni yutqin. Shuning bilan suv kemayib ozlab singib ketdi. Tavrat olimlarining aytishicha, to'pon balasi yuz berib 7 oy 17 kun o'tganda kema Judi tig'ining ustida to'xtadi. To'pon balasi boshlanib 10-oyning 1-kuni tog'larning cho'qqilari ko'rinishga boshladi. Yana 40 kun o'tgandan keyin Nuh alayhissalom kemaning chiqish eshigini ochdi. Andan suvning qandoq bo'lganligini bilish uchun qog'ini qo'yib berdi. Qog'a qaytib kelmadi. Andan kaptarni qo'yib berdi. Kaptar qo'ng'ili joy topa olmasdan qaytib keldi. Nuh alayhissalom qo'lini kaptarga sundi va uni tutib kemaga soldi. Andan 7 kun o'tkazib, suvning qandoq bo'lganligini bilish uchun kaptar yana qo'yib berdi. Kech kirganda kaptar bir tol zaytun daraxining yo'pirmaqini tishlaganicha qaytib keldi. Shuning bilan Nuh alayhissalom yer yuzidagi suvning ozganligini bildi. Yana 7 kun o'tkazib kaptarni qo'yib berdi. Kaptar qaytib kelmadi. Buningda Nuh alayhissalom zaminning qurg'onligini bildi. Alloh taolo to'pon balasini avatgandan boshlab Nuh alayhissalom kaptarni qo'yib berguncha saq 1 yil o'tdi. Ikkinchi yili 1-oyning 1-kuni zamin yuzi qurib quruqlik ichildi. Nuh alayhissalom kemaning qopqog'ini ochdi. Shu yili, ya'ni 2-yili 2-oyning 26-kuni Alloh taolo Nuh alayhissalomga: "Ey Nuh, sana sen bilan kemada birga bo'lganlarning bir qism avlodiga biz tarafdan nozil bo'lgan omonlik va barakat bilan kemadan tushgan" dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, ana shu qissa g'aybga oid xabarlardandir. Sana uni vahiy qildik. Sen va uning va sening qavming buningdan ilgari uni bilmaytinglar. Sabr qilgin. Shubhisizki, yaxshi oqibat taqvodorlarga mansubdir. Sura Hud 49-oyat to'g'risida. Bu qissalarni bayon qilish Alloh taolaning payg'ambar alayhissalomga vahiy qilganligining pokiti ekanligi to'g'risida. Alloh taolo payg'ambar alayhissalomga bu qissa va buning o'xshagan qissalar g'aybga oid xabarlardandir. Ya'ni ilgari o'tganlar ichilmay qolgan xabarlardandir. Go'yo sen o qissani ko'rib turayotgandek, biz uning haqiqiy ahvolini sana vahiy qildik. Sana uni vahiy qildik. Ya'ni sana uni biz vahiy orqali bildirdik. Sen va sening qavming buningdan ilgari uni bilmaytinglar. Ya'ni seni inkor qilganlarning sen o qissani cho'qim palonida o'rgandan, o qissa haqida sening qavmingdan birarsining hech qanday ilmi yo'q. Balki Alloh taolo uni sana amaliyotga uyg'un bo'lganligi uchun xabar qildi. Buningga sen ilgirki payg'ambarlarning kitoblari mu guvohlik berdi. Qavmingdan seni yolg'onchi deganlarga va sana arziyat yetkazganlarga sabr qilgin. Biz o'z himoyamiz bilan sana yordam beramiz va seni qo'g'daymiz. Biz yaxshi oqibatni dunyo va oxiratda sana va sana ergashganlarga nasib qilamiz. Biz ayni vaqtda payg'ambarlarga shunday qildik. Ularga dushmanlarga qarshi yordam berdik. Shak shubhisizki, biz payg'ambarimizga, mu'minlarga hayoti dunyoda va farishta payg'ambar va mu'minlardan bandalarning amallariga guvoh bo'lgan guvohchilar hozir bo'lgan kunda albatta yordam beramiz. Sura G'ofir 51-oyat. Bizning payg'ambar bandalarimiz haqidagi so'zlarimiz oldin ola aytilgan. Ular cho'qib nusrat topquchilardir. Sura 2-sura 171-172-oyatlar. Bismillahirrohmanirrohim. Ad qavmiga ularning qarindoshi Hudni avatdik. Hud aytdi: "Ey qavmim, Allohga ibodat qilinglar. Sizlarga Allohdan boshqa ma'bud barhaq yo'qdir. Sizlar Allohdan g'ayriga cho'qinish bilan faqat Allohga yolg'onni to'quvchilar sizlar. Ey qavmim, men tabliq uchun sizlardan ajr so'ramayman. Menga ajr berishni faqat meni yaratgan Alloh ustiga olgan. Sizlar tushunmamsizlar? Ey qavmim,
Parvardigoringlardan mag'firat tilanglar, ondan uningga tavba qilinglar. Sizlarga u ko'p yig'in yog'dirib beradi. Sizlarga texim kuch-quvvat beradi. Sizlar gunohga cho'mgan holda mening da'vatimdan yuz o'rmanglar. Sura Hud 50, 51, 52 oyat to'g'risida. Hud alayhissalom bilan qavmi Odning qissasi to'g'risida. Od qavmiga ularning qarindoshi Huddan avatdiq. Hud alayhissalom ularni hech sherik yo'q, yolg'iz Allohga ibodat qilishga buyurdi va ularni o'zlari yasab olgan va uningga ilohlarning ismlarini qo'yib olgan butlarga cho'qinishdan to'saydi. Hud alayhissalom o'zining ularga bu vaznasihat va tabliğni qilganlarga ulardan haq talab qilmaydiganligini, uning savobini faqat o'zini yaratgan Alloh taoladan talab qildiganligini xabar qildi. Sizlar tushunmamsizlar? Ya'ni hech qanday haq talab qilmasdan sizlarni dunyo va oxiratda sizlarga foydali bo'lgan narsaga chaqirgan kishini tushunmamsizlar? Ondan Hud alayhissalom ularni ilgari qilgan gunohlarining kechirilishi uchun mag'firat talab qilishga, tavba qilishga, tavba bilan kelajak yuzlanishga buyurdi. Kimki bu sifatni o'ziga o'zlashtirsa, Alloh uning rizqini qulaylashtirdi, ishini osonlashtirdi va uni himoyasiga oladi. Shuning uchun Alloh taolo mundoq deydi: sizlarga u ko'p yig'in yog'dirib berdi. Bismillahirrohmanirrohim. Ular aytdi: ey Hud, sen bizga o'zingning rostligingni ko'rsatadigan hech qanday ro'shan dalil keltirmading. Sening so'zing bilan biz ilohlarimizni tashlab etmaymiz. Sening payg'ambarligingga ishonmaymiz. Biz faqat ba'zi ilohlarimizni saran qilib qo'yibdi deymiz. Hud aytdi: men haqiqatan Allohni guvoh qilaman. Sizlarmi guvoh bo'linglarki, men sizlarning Allohni qo'yib sherik keltirgan butlaringlardan ado judaman. Hammanglar menga suiqasd qilinglar, menga muhlat bermanglar. Shubhisizki, mening Parvardigorim va sizlarning Parvardigoringlar bo'lgan Allohga men tavakkul qildim. Allohning boshqarishida bo'lmagan birmi maxluq yo'qdir. Parvardigorim haqiqatan to'g'ri yo'ldadir. Ya'ni adil bo'lib, hech kishiga qilcha zulm qilmaydi. Sura Hud 53, 54, 55, 56 oyat to'g'risida. Od qavmi bilan Hud alayhissalomning orasidagi munozara to'g'risida. Alloh taolo ularning payg'ambari Hud alayhissalomga mundoq deganligini xabar qildi: ey Hud, sen bizga o'zingni rostligini ko'rsatadigan hech qanday ro'shan dalil keltirmading. Ya'ni sen da'vo qilayotgan narsaning to'g'riligini dalil isbot bilan ko'rsatmading. Sening so'zing bilan biz ilohlarimizni tashlab etmaymiz. Ya'ni sening ilohlaringni tashlanglar degan so'zing bilan biz ilohlarimizni tashlab etamiz. Bizning sening payg'ambarligingga ishonmaymiz. Biz faqat seni ba'zi ilohlarimiz saran qilib qo'yibdi deymiz. Ya'ni ular biz faqat sening ilohlarimizga ibodat qilishdan bizni to'sqanliging va ularni ayblaganliging uchun ilohlarimiz seni saran qilib qo'yibdi va aqlingdan adashtiribdi deb o'ylaymiz deyishdi. Hud aytdi: men haqiqatan Allohni guvoh qilaman. Sizlarmi guvoh bo'linglarki, men sizlarning Allohni qo'yib sherik keltirgan butlaringlardan ado judaman. Ya'ni men butun sheriklardan va butlardan ado judaman. Hammanglar menga suiqasd qilinglar. Ya'ni sizlar va ilohlaringlar, agar ular haq ilohlar bo'lsa, birlashib menga suiqasd qilinglar. Menga muhlat bermanglar. Ya'ni ko'zni yumib ochquchilikmi muhlat bermanglar. Shubhisizki, mening Parvardigorim va sizlarning Parvardigoringlar bo'lgan Allohga men tavakkul qildim. Allohning yoqtirishida bo'lmagan birmi maxluq yo'qdir. Ya'ni butun maxluqotlar Alloh taolaning boshqarishi va hukmronligi ostidadir. Alloh adil hukm qilg'ichidir. Alloh taolaning hukmida hech narsa zulm qilinmaydi. U haqiqatan to'g'ri yo'ldadir. Bu oyat Hud alayhissalomning o'z qavmiga ilib kelgan payg'ambarligining rostligini, ularning hech narsaga foyda ziyon yetkazolmaydigan butlarga qilgan ibodatlarining botil ekanligini ko'rsatadigan yetarli paket va keskin dalillarni o'z ichiga oladi. U butlar jonsiz bo'lib, hech narsani anglamaydi, ko'rmaydi.
do'st tutolmaydi va dushmanni tutolmaydi. Ixlos bilan ibodat qilishga faqat hech sheriki yo'q, yolg'iz Alloh taolo haqliqdir. Padişahligi boshqurishi va hukmronligi ostidadir. Alloh taolodan boshqa hech iloh yo'qdir. Uningdan boshqa hech tarbiyachi yo'qdir. Bismillahirrohmanirrohim. Agar sizlar mening da'vatimni qabul qilishdan yuz o'risanglar, yuz o'rganinglarning menga ziyni yo'q. Sizlarga men Parvardigorimning elchiligini yetkazdim. Payg'ambarning vazifasi faqat tabliq qilishdir. Parvardigorim sizlarni halok qilib, o'rninglarga boshqa bir qavmni keltirdi. Sherik keltirish bilan Allohga qilcha ziyon yetkazolmaysizlar. Parvardigorim haqiqatan har bir narsani kuzatib turuvchidir. Bizning azoblash buyrug'imiz kelganda Hudni va uning bilan birga bo'lgan mu'minlarni marhamat qilib qutqizdik. Ularni qattiq azobdan xalos qildik. Ana shu Od qavmi Parvardigorning mo'jizalarini inkor qildi. Uning payg'ambarlariga osiylik qildi. Har bir uchuq chiqqan tarsa shafqatsiz, ya'ni haqqa qarshilik qilib jidallashkuchining buyrug'iga ergashdi. Ularga bu dunyoda la'nat qilindi. Qiyomat kunimi ularga la'nat qilindi. Bilinglarki, Od qavmi haqiqatan Parvardigorini inkor qildi. Agah bo'linglarki, Hud qavmi bo'lgan Od halok bo'lsin. Sura Hud 57, 58, 59, 60 oyat to'g'risida. Hud alayhissalom ularga mundaq deydi: Agar sizlar mening da'vatimni qabul qilishdan yuz o'risanglar, ya'ni men sizlarga ilib kelgan hech sherik yo'q, yolg'iz Parvardigoringlar bo'lgan Alloh taologa ibodat qilishdan iborat narsadan yuz o'risanglar, Alloh meni avatgan payg'ambarlikni sizlarga yetkazganligim bilan sizlarga qarshi pok turg'izilib bo'ldi. Parvardigorim, sizlar halok qilib o'rninglarga boshqa bir qavmni keltirdi. Ular yolg'iz Alloh taologa ibodat qiladi, uningga hech sherik keltirmaydi. Alloh sizlarga parvo qilmaydi, chunki sizlar kufrliqinglar bilan Alloh taologa hech qanday ziyon keltirolmaysizlar, balki uning uvoli o'zinglarga bo'ladi. Parvardigorim haqiqatan har bir narsani ko'zda tutib turg'uchidir. Ya'ni bandalarining so'z harakatlarini ko'rib turg'uchidir va xotirlab turg'uchidir. Shuningga asosan yaxshilikqa mukofot, yomonlikqa jazo beriladi. Od qavmining halok qilinishi va ulardan iymon etganlarning nijot tepishi to'g'risida. Bizning azoblash buyrug'imiz kelganda u qattiq chiqqan bo'rondir. Alloh ularni butunlay halok qildi. Alloh taolo o'z marhamati va mehri shafqati bilan Hud alayhissalomni va uning ergashuvchilarini qattiq azobdan qutqizdi. Ana shu Od qavmi Parvardigoringning mo'jizalarini inkor qildi. Ular Allohning payg'ambarlariga osiylik qilib, mo'jizalarni inkor qildi. Gerçi ular faqat Hud alayhissalomga osiylik qilgan bo'lsa-mu, bu oyatda payg'ambarlarga osiylik qildi deb bayon qilindi. Chunki bir payg'ambarni inkor qilsa, hamma payg'ambarni inkor qilgan bilan o'xshashdir. Bir payg'ambarga iymon keltirishning vajibligi bilan boshqa payg'ambarlarga iymon keltirishning vajibligi orasida hech farq yo'q. Od qavmi Hud alayhissalomni inkor qildi. Shuning bilan ular hamma payg'ambarlarni inkor qilganlarning qatoridan bo'ldi. Har bir uchiga chiqqan tarsa shafqatsiz, ya'ni haqqa qarshilik qilib jidallashkuchining buyrug'iga ergashdi. Ular to'g'ri yo'lga boshlovchi payg'ambarlarga ergashishni tashlab, har bir uchiga chiqqan tarsa shafqatsizning buyrug'iga ergashdi. Shuning uchun ular dunyoda har bir eslanganda Alloh taolaning mo'min bandalarining la'nati ularga yonadi. Alloh taolo ularni qiyomat kuni guvohchilarning oldiga chaqiradi. Bilinglarki, Od qavmi haqiqatan Parvardigorini inkor qildi. Bismillahirrohmanirrohim. Samudqa ularning qarindishi Solihni payg'ambar qilib avatdiq. U aytdi: Ey qavmim, Allohga ibodat qilinglar. Sizlarga Allohdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. U sizlarni zaminda, ya'ni tuproqdan yaratdi. Sizlarni zaminda turg'izdi. Allohdan mag'firat tilanglar, ondan uningga tavba qilinglar. Parvardigorim haqiqatan yaqindir. Duoni ijobat qilg'uchidir. Sura Hud 61-oyat to'g'risida. Salih alayhissalom bilan Samud qavmining qissasi to'g'risida.
Samudqa ularning qarindishi Salihni payg'ambar qilib avatdiq. Samud qavmi Tabuk hozirgi Saudiya Arabistonining shimol qismida joylashgan yer. Tabuk bilan Madina Munavvar orasidagi Hijr shaharlarida o'ltiroqlashgan kishilar edi. Ular Ad qavmidan keyin yashagan edi. Alloh taolo ularning ichida qarindishi Salih alayhissalomni ularga payg'ambar qilib avatdi. U ularni yolg'iz Alloh taologa ibodat qilishga buyurdi. Shuning uchun u mundaq dedi: "O sizlarni zamindan, ya'ni tuproqdan yaratdi. Ya'ni sizlarning dastlabki yaratilishinglar tuproqdan bo'lib, atanglar Adam alayhissalomni uningdan yaratdi. Sizlarni zaminda turg'izdi. Ya'ni sizlarni zaminni obodlashtiradigan va uningdan foydalanadigan qildi. Allohdan mag'firat tilanglar, ya'ni ilgari qilgan gunohlaringlar uchun mag'firat tilanglar. Ondan uningga tavba qilinglar. Ya'ni tavba bilan kelajakka yuzlaninglar. Parvardigorim haqiqatan yaqindir. Duoni ijobat qilg'uchidir." Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: "Mening bandalarim sendan men to'g'riliq so'rasa, ularga aytqinki, men haqiqatan ularga yaqinman. Ya'ni ularning ahvolini, so'zlarini bilib turman. Menga duo qilsa, men duo qilg'uchining duosini ijobat qilaman." Sura Baqara 186-oyatning bir qismi. Bismillahirrohmanirrohim. Ular: "Ey Salih, buningdan burun sen aramizda umid qilgan kishi eding. Ya'ni bu so'zni aytishingdan burun aramizda cho'ng odam bo'lib qilishingni umid qilardik. Bizni ota-bobolarimiz ibodat qilib kelgan butlarga ibodat qilishdan to'simsan. Shak shubhisizki, haqiqatan biz sen da'vat qilgan ishqa zo'r gumondamiz" deyishdi. Salih aytdi: "Ey qavmim, aytinglarchi, agar men Parvardigorim tarafidan nozil bo'lgan aniq dalilga asoslansam va uning rahmatini, ya'ni payg'ambarlikka sazovor bo'lsam, uning rahmati, ya'ni payg'ambarligiga sazovor bo'lsam, shundoq turuqliq Allohga qarshilik qilsam, Allohning azobidan meni kim qutqizadi? Meni o'zinglar agishishga da'vat qilish bilan menga faqat ziyondan boshqani ziyoda qilolmaysizlar." Sura Hud 62-63-oyat to'g'risida. Salih alayhissalom bilan qavmi Samud orasidagi munozara to'g'risida. Alloh taolo Salih alayhissalom bilan uning qavmi orasidagi bo'lib o'tgan so'zlarni, ularning so'zlaridan ularning naqadar nadon, tarsa ekanligi chiqib turganligini bayon qiladi. Ular: "Ey Salih, buningdan burun sen aramizda umid qilgan kishi eding. Ya'ni bu so'zni aytishingdan burun aramizda cho'ng odam bo'lib qilishingni umid qilardik. Bizni ota-bobolarimiz ibodat qilib kelgan butlarga ibodat qilishdan to'simsan. Shak shubhisizki, haqiqatan biz sen da'vat qilgan ishqa zo'r gumondamiz" deyishdi. Salih aytdi: "Ey qavmim, aytinglarchi, agar men Parvardigorim tarafidan nozil bo'lgan aniq dalilga asoslansam, ya'ni Parvardigorim men orqali sizlarga avatgan ishonchlik va ro'shan paktga asoslansam va uning rahmati, ya'ni payg'ambarligiga sazovor bo'lsam, shundoq turuqliq Allohga qarshilik qilsam, Allohning azobidan meni kim qutqizadi? Ya'ni agar men sizlarni haqiqat tarafga, yolg'iz Alloh taologa ibodat qilishga da'vat qilishni tashlasam, menga hech qanday foyda yetkazolmaysizlar va menga ziyondan boshqani ziyoda qilolmaysizlar." Bismillahirrohmanirrohim. Ey qavmim, bu Alloh bevosita yaratgan tishto'ga sizlarga mening mo'jizamdir. Uni Allohning zimmiga qo'yib o'tinglar, ixtiyoriy o'tlasin. Uning ziyon zahmat yetkazmanglar, bo'lmasa sizlarni pot keladigan azob halok qiladi. Ular tishtogini bo'g'izladi. Salih aytdi: "Uyinglarda hayotlikdan 3 kun bahramand bo'linglar. Bu va'da yolg'on emas. Bizning azob qilish amrimiz kelganda Salihni va uning bilan birga bu iymon etganlarni rahmatimiz bilan shu kunning sharmandachiligidan qutqizdik. Parvardigoring haqiqatan kuchlidir, g'olibdir." Zolimlarga qattiq ovoz yuzlandi da ular uylarida o'ltirgan paytda qaytib qoldi. Ya ular uylarida turmagandek, ya'ni ularning turgan joylari odamzod tarafidan obod qilinmagandek bo'lib qoldi. Bilinglarki, Samud Parvardigorni inkor qildi. Samud halok bo'lsin. Sura Hud 64, 65, 66, 67, 68-oyat to'g'risida. Bu qissa haqida
Sura Arabda təfsili toxtulub ötgan. Şuna onu bu o'rinda qayta təkrarlash hajatsiz. Muvaffaqiyat qozonish Alloh tarafidandir. Bismillahirrohmanirrohim. Şübhəsizki bizning elchilarimiz, ya'ni farishtalar Ibrohimga xush xabar elib keldi. Ular sana amonlik tilaymiz dedi. İbrahim sizlarga amonlik tilayman dedi. O uzoqqa qolmay bir mo'jizani kavb qilib elib keldi. Ularning, ya'ni farishtalarning uningga qo'l uzatmayotganligini ko'rib, ularni xush ko'rmadi. Ulardan qo'rqinch his qildi. Ular qo'rqmag'in, biz Rabbingning farishtalari tamoq yemaymiz. Biz haqiqatan Lotning qavmini halok qilish uchun avatildik dedi. Uning ayoli, ya'ni Sara, bir tarafda turib Lot qavmining halok bo'lganligidan xushallanib kuldi. Biz uningga, ya'ni Saraga Ishoq otliq bolasi bo'lganligi bilan va Ishoqdan keyin kelgan Yaqub otliq nevrisi bo'lganligi bilan xush xabar berdik. O, ya'ni Sara, "Vey, men bir mo'may tursam, erim bir bo'vay tursa, tug'amdiman, bu haqiqatan qiziq ishqo" dedi. Ular Allohning amridan, ya'ni qudratidan ajablanamsan. Allohning rahmati va barakatlari sizlarning oilanglarga, ya'ni Ibrohimning oilasiga nozil bo'lsin. Allah haqiqatan madihlashga loyiqdir, ulug'lashga loyiqdir dedi. Sura Hud 69, 70, 71, 72, 73 oyat to'g'risida. Farishtalarning Ibrohim alayhissalomga qishig'iga kelishi va ularning uningga Ishoq va Yaqub bilan xushxabar berganligi to'g'risida. Shubhasizki bizning elchilarimiz farishtalar Ibrohimga xushxabar elib keldi. Ba'zi tafsirshunoslar farishtalar uningga Ishoq nomli o'g'il bo'lganligi bilan xushxabar berdi dedi. Va ba'zilar farishtalar uningga Lot alayhissalomning qavmining halok qilinganligi bilan xushxabar berdi dedi. Dastlabki qarashdagilarning fikriga bu oyatdan keyin keldigan Alloh taolaning Ibrohimdan qo'rqinch yo'qolgan hamda xushxabar uning yetgan chaqda u biz bilan Lotning qavmi to'g'risida munoziralashishga kirishdi degan oyati dalil bo'ldi. Sura Hud 74-oyat. Ular sana amonlik tilaymiz dedi. İbrahim sizlarga amonlik tilayman dedi. O uzoqqa qolmay bir mo'jizani kavb qilib keldi. Ya'ni ular mehmon qilish uchun Ibrohim alayhissalom nihoyat tezlik bilan sirtga chiqib, qizitilgan toshqa yiqib, kavb qilingan bir mo'jiza go'shini olib kirdi. Bu oyatni Ibn Abbos, Qatada va bir qancha kishilarning mushu mazmunda tafsir qilinganligini rivoyat qildi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi. Shuning bilan u asta oilasiga chiqib, pishirilgan bir semiz mo'jizani olib kirib, ularni oldiga qo'yib, "Yemamsizlar" dedi. Sura Zariyat 26-27-oyat. Bu oyatda mehmon qilishning nurg'un adab qoidalarini o'z ichiga olgan. Ularning, ya'ni farishtalarning uningga qo'l uzatmayotganligini ko'rib, ularni xush ko'rmadi. Ulardan qo'rqinch his qildi. Bu shuning uchunki farishtalar yemeklikdan yemadi. Uningga ishtaha qilmadi, qarabmi qo'ymadi. Shu Ibrohim alayhissalom ularga olib kelgan mo'jizaning kavbiga ularning tamoman parvo qilmay, uni ko'rmagandek o'ltirgan holini ko'rganda ularning bu holini yoqtirmadi. Ulardan qo'rqinch his qildi. Bu oyat haqida Sudi mundaq deydi. Alloh taolo farishtalarni Lut alayhissalomning qavmini halok qilish uchun avatganda, ular kelishgan yigitlar sirtiga kirib, piyoda minib kelib Ibrohim alayhissalomning uyiga mehmon bo'lgani tushdi. İbrahim alayhissalom ularning isil kishilar ekanligini ko'rib, shuning bilan u asta oilasiga chiqib, pishirilgan bir semiz mo'jizani ilib kirib, ularning oldiga qo'yib, "Yemamsizlar" dedi. Sura Zariyat 26-27-oyat. Ya'ni mo'jizani bo'g'izladi. Ondan uni qizitilgan toshga yiqib, kavb qilib, ularning oldiga qo'ydi va o'zim ular bilan birga dasturxonda o'ltirdi. Uni ularning oldiga texmi yaqin surib, "Yemamsizlar" dedi. Farishtalar, "Ey Ibrohim, onun pulini to'lab, ondan yeymiz" dedi. İbrahim, "Jazman bunun puli bordir" dedi. Farishtalar, "Onun puli nima?" dedi. İbrahim, "Uni yeyishga boshlaganda Alloh taolaning ismini tilga olasizlar, bismillah deysizlar. Uni yeb bo'lganda Alloh taolaga hamd sano aytsizlar" dedi. Shuning bilan Jibril alayhissalom Mikoil alayhissalomga qarab, "Shunga uni Parvardigoring do'st tutishi haq ekan" dedi.
Ularning, ya'ni farishtalarning uningga qo'l uzatmayotganligini ko'rib, ularni xush ko'rmadi. Ya'ni Ibrohim ularning qavobni yemaganligini ko'rib, ulardan ensirdi va ichida qo'rqinch his qildi. Sara Ibrohim alayhissalomning ularga ikrom qilganligiga, o'zining ularning xizmatini qilganligiga qarab kulib tashladi. Davomida dedi: "Bizning bu mehmonlarimiz g'alatiga, ularni hurmatlab xizmatini o'zimiz qildik. Halbuki ular tamoqimizni yemayotdi." Allah Taala farishtalarning so'zidan xabar berib mundaq deydi: "Ular qo'rqmagan. Biz Rabbingning farishtalari tamoq yemaymiz. Biz haqiqatan Lutning qavmini halok qilish uchun avatildik" dedi. Shuning bilan Sara Lutning qavmining ko'p buzg'unchilik qilganligi va qattiq kufrlik qilganligi uchun ularning halok bo'lganligini xushxabarni anglab kuldi. Shuning uchun u tug'i teshidan o'tib ketgandan keyin bir o'g'li bo'lganligi bilan xushxabar berilib mukofotlandi. Biz onunğa, ya'ni Saraga İshaq, ya'ni İshaq atliq bolasi bo'lganligi bilan va İshaqdan keyin kelgan Yaqub atliq nevrisi bo'lganligi bilan xushxabar berdik. Ya'ni Saraning bir o'g'li bo'ladi. O o'g'lining avloddan avlodga nasl qolgan o'g'li bo'ladi. Shek shubhisizki Yaqub alayhissalom İshaq alayhissalomning o'g'lidir. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: Yaqub can uzayotgan vaqtida sizlar yenid barmidinglar? Shu chaqda Yaqub o'g'illaridan men o'lgandan keyin sizlar kimga ibodat qilsizlar deb so'radi. Ular sening ilohing va ota-bobolaring Ibrohim, Ismoil, Ishoqlarning ilohi bo'lgan bir Allohga ibodat qilamiz. Biz uningga itoat qilmaymiz dedi. Sura Baqara 133-oyat. İbrahim alayhissalomning qurbonlik deb atalgan bolasi İsmoil alayhissalom ekanligida dalil ko'rsatilganlar bu oyatni dalil qiladi. Qurbonlik deb atalgan o'g'lining İshaq alayhissalom bo'lishi mumkin emas. Chunki İbrahim alayhissalomga İshaq alayhissalomning Yaqub atliq bir o'g'li bo'lganligi bilan xushxabar berildi. İshaq alayhissalom kichik bola bo'lib, uning bar vaqtida tug'ilishi va'da qilingan Yaqub atliq bolasi tug'ilmagan tursa, İbrahim alayhissalom uni qurbonlik qilishga qandoqmi buyurilsin? Alloh taolaning va'dasi haqdir. Alloh taolo va'dasiga hargiz xiloflik qilmaydi. Ahvol mana shundoq tursa, İbrahim alayhissalomning İshaq alayhissalomni qurbonlik qilishiga buyurishi mumkin emas. Buningdan İsmoil alayhissalomning qurbonlik qilishga buyurilganligi muayyanlashidir. Mana bu eng yaxshi, eng to'g'ri, eng ochiq paketdir. Allah Taalaga hamd sanolar bo'lsin. O ya'ni Sara, men bir mo'may tursam, erim bir bovay tursa tug'imdiman. Bu haqiqatan qiziq ish dedi. Bu oyatda uning so'zi xuddi yana bir oyatda uning qiliqi hikoya qilingandek hikoya qilindi. İbrahimning ayoli Suran silib kelib ajablanganligidan o'zining yuzini qachatlab, "Men tug'mas mo'may tursam qandoqmi tug'aman?" dedi. Sura Zariyat 29-oyat. Biror ishdan hayron qolganda shundoq so'zlarni va qiliqlarni qilish ayollarning odatidir. Ular Allohning amridan, ya'ni qudratidan ajablanamsa dedi. Ya'ni farishtalarning Saraga Allohning amridan ajablanmang. Agar Alloh biror narsa bo'lishini xohlasa, uningga vujudga kel deydi. Vujudga keladi. Siz buningdan ajablanmang. Gerçi siz bir tug'mas mo'may, eringiz bir qirbovoy bo'lsa-mu, Alloh taolo xohlagan narsani qilishga qodir ekanligida shak yo'q dedi. Allohning rahmati va barakatlari sizlarning oilangizga, ya'ni İbrahimning oilasiga nazil bo'lsin. Alloh haqiqatan madhiyalashga loyiqdir, ulug'lashga loyiqdir. Ya'ni Alloh taolo jami ishlarida va so'zlarida maqtashga loyiqdir. Jami sifatlarida o zotida madhiyalanib ulug'lanishga loyiqdir. İmam Buxoriy va Muslim mundaq rivoyat qiladi. Sahobalar: "Ey Allohning payg'ambari, sana salom yo'llashni bildik. Biroq sen qandoq rahmat yo'llaymiz?" dedi. Payg'ambar alayhissalom: "Ey Alloh, sen Muhammad alayhissalomga va uning oil tavobatlariga, xuddi İbrahim alayhissalom va uning oil tavobatlariga marhamat qilgandek marhamat qilgin.
Muhammed aleyhisselamga ve onun aile tavabatlarına, xuddi İbrahim aleyhisselamga ve onun aile tavabatlarına bereket ata qilgandek bereket ata qilgan. Sen hakikaten medihilinishga ve ulug'lashga loyiqsan, danglar dedi. Bismillahirrahmanirrahim. İbrahim'den qo'rqinch yo'qolgan hamda xush xabar uningga yetgan chaqda u biz bilan Lutning qavmi to'g'risida munozirlashishiga kirishdi. İbrahim bo'lsa haqiqatan ko'ngli ko'ksi kang, ko'p ah chekuvchi, ya'ni dili yumshoq, hamma ishda Allohga murojaat qiluvchi zotdir. Farishtalar aytdi: "Ey İbrahim, buni, ya'ni Lut qavmi to'g'risida munozirlashishni qo'ygin. Shubhisizki Parvardigoringning ularni halok qilishi to'g'risidagi amri allaqachon tushdi. Ularga cho'qib munozirlashish yoki shafaat qilish bilan qaytarg'ili bo'lmaydigan azob tushdi." Sura Hud 74-75-76 oyat to'g'risida. İbrahim aleyhisselam Lut aleyhisselamning qavmi haqida munozirlashganligi to'g'risida. Allah Teala bu ayette İbrahim aleyhisselamdan xushxabar berdi. İbrahim aleyhisselamdan farishtalar tamoqni yemagan chaqda ulardan his qilgan qo'rqinch ko'tarilib ketgan. Shundan keyin farishtalar uningga bir o'g'il bola bilan xushxabar bergan va farishtalar uningga Lut aleyhisselamning qavmining halok bo'lganligi xabarini yetkazgan chaqda İbrahim aleyhisselam ular bilan munozirlashishga boshladi. Said ibn Jubayr bu ayetning tafsirida mundaq dedi. Jibril aleyhisselam farishtalar bilan billa İbrahim aleyhisselamning qishiga kelgan chaqda ular İbrahim aleyhisselamga biz bu shahar aholisini cho'qib halok qilamiz. Uning aholisi haqiqatan zolim edi dedi. Sura Ankabut 31-oyatning bir qismi. İbrahim aleyhisselam ularga 300 mümin bar birer şəhərini halak qılamızlar dedi. Ular yo'q dedi. O 200 mümin bar bir şəhərini halak qılamızlar dedi. Ular yo'q dedi. O 40 mümin bar birer şəhərini halak qılamızlar dedi. Ular yo'q dedi. O 30 mümin bolsa dedi. Ular yo'q dedi. Hatta o 5 mümin bolsa degərkiçilik sordu. Ular yo'q dedi. İbrahim aleyhisselam məsləhətdə baqayçı əgər o şəhərdə bir mümin olub qalsa, o şəhərini halak qılamızlar dedi. Farishtalar yo'q dedi. Shu chaqda İbrahim aleyhisselam o şəhərdə Lut barğı, ya'ni Lutga o'xshash bir yaxshi payg'ambar turayotgan shahar aholisini qandoq halok qilishlar dedi. Sura Ankabut 32-oyatning bir qismi. Shuna bilan İbrahim aleyhisselam ular bilan munozirlashishdan to'xtadi va ko'ngli arama tushdi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: İbrahim bo'lsa haqiqatan ko'ngli ko'ksi kang, ko'p ah chekuvchi, ya'ni dili yumshoq, hamma ishda Allohga murojaat qiluvchi zotdir. İbrahim aleyhisselam bu güzel sifatlar bilan sifatlendi. Farishtalar aytdi: "Ey İbrahim, bu ne? Ya'ni Lut qavmi to'g'risida munozirlashishni qo'ygin. Shubhisizki Parvardigoringning ularni halok qilish to'g'risidagi amri allaqachon tushdi. Ularga cho'qib munozirlashish yoki shafaat qilish bilan qaytarg'ili bo'lmaydigan azob tushdi. Ya'ni gunohkor qavmdan qaytarolmaydigan qattiq azobning ularga tushadiganligi va ularni halok qilinadiganligi haqida hukm chiqarilib bo'ldi. Bismillahirrohmanirrohim. Bizning elchilarimiz, ya'ni farishtalar Lutning yoniga kelgan chaqda Lut o'z qavmining ularga chaqilib qo'yishdan qo'rqib, qiyin ahvolda qoldi. Ular to'g'risida yuragi siqildi va bu bir dishvor kunidir dedi. Lutning qavmi uning qishiga oldirib kelishdi. Ular burunla yomon ishlarni qiladi, ya'ni livata qiladi. Lut aytdi: "Ey qavmim, mening bu qizlarim sizlarga eng pokdir. Allohdan qo'rqinglar. Mehmonlarim ustida meni rasvo qilmanglar. Aranglarda qabih ishdan to'sadigan biror kallis joyida odam yo'qmi?" Ular Lutga aytdi: "Qizlaringga bizning hojatimiz yo'q ekanligini sen obdan bilasan. Shuningdek bizning maqsadimizni ham obdan bilasan." Sura Hud 77-78-79 oyat to'g'risida. Farishtalarning Lut alayhissalomning qishiga kelishi, uning yuragining siqilishi va uning bilan qavmining orasida ilib berilgan munozir to'g'risida. Alloh taolo bu oyatlarda elchilari
bo'lgan farishtalarning İbrahim alayhissalomga Lot alayhissalomning qavmining halok qilinganligini bildirgan va uningdan ayrilgandan keyin Lot alayhissalomning qishig'iga kelgandan xabar berdi. Farishtalar İbrahim alayhissalomga Lot alayhissalomning qavmini Alloh taolaning shu kechida halok qilganligini xabar qilib, ondan uning yenidan ayrilib Lot alayhissalomning qishig'iga keldi. Ba'zi tafsirshunoslar u chaqda Lut alayhissalom o'zining tirilg'i yerida edi dedi va ba'zi tafsirshunoslar u chaqda Lut alayhissalom o'zining uyida edi dedi. Farishtalar yuzlari chiroyli kelishgan yigitlar suratida kelib uning qishig'iga tushdi. Bu Alloh taolaning siniqi bo'lib, uning hikmat va yetarli pokit bor edi. Ularning kelishi Lut alayhissalomni qiyin ahvolga tushirib qo'ydi. Ularning kelish bilan uning yuragi siqildi. Ve ularni o'zi mehmon qilmasa, qavmidan birarisining ularni mehmon qilib, onda ularni chaqirib qo'yishdan qo'rqdi. Va bu bir dishvar kunidir dedi. İbn Abbas ve bir qancha kishi bu oyat haqida mundoq dedi. Bu birla balasi qattiq kundir. Bu bir balasi qattiq kundir. Bu shuning uchunki Lut alayhissalom o'zining ularni qo'g'dishi lozimligini va ularni qo'g'dash qiyinga tushadiganligini to'nib yetgan edi. Qatada mundoq deydi. Farishtalar Lut alayhissalomning qishig'iga kelganda, u o'zining tirilg'i yerida edi. Farishtalar Lut alayhissalomdan o'zlarini mehmon qilishni talab qildi. Lut alayhissalom ulardan hayo qilib, ularning oldida mangdi. Yo'lda ketib ularga ularning qaytib ketishiga taklif berib mundoq dedi. Allohning nomi bilan qasamki, ey mehmonlar, men yer yuzida bu shahar ahlidan buzuq biror shahar ahlining borligini bilmayman. Ondan o bir az mang'andan keyin yiliq so'zni ularga yan dedi. Hatta o so'zni 4 qatim takrorladi. Qatada mundoq deydi. Ularning payg'ambari Lut alayhissalom ularning buzuq kishilar ekanligiga guvohlik berganiga qadar farishtalar ularni halok qilmaslikka buyurilgan edi. Lutning qavmi uning qishig'iga oldirab kelishdi. Ya'ni ular mehmonlarning kelganligidan xabar tepib, xushal bo'lishib, yugurgan paytda oldirab tinib kelishdi. Ular burunla yomon ishlarni qiladi, ya'ni livata qiladi. Yani ular şu haletini davamlaştırıverdi. Ta ki ular halak kılıngandı mı şu halette halak kılındı. Allah Teala mundoq deydi. Lut aytdi, ey qavmim, mening bu qizlarim sizlarga eng pokdir. Lut alayhissalom ularni o'zlarining halol xotinlari bilan bir yerda bo'lishga tavsiya qildi. Shak shubhisizki bir payg'ambar o'z ummati uchun otining o'rnidadir. Shunga Lut alayhissalom ularni dunyo va oxiratda eng foydali bo'lgan narsaga tavsiya qildi. Başqa oyatlarda ularga mundoq deganligi bayon qilingan. Sizlar ahli jahon ichidan livata qilib Parvardigoringlar sizlar uchun yaratgan ayollaringlarni tashlab qo'yamsizlar. Sizlar haqiqatan buzuqchilikda haddidan oshquchi qavmsizlar. Sura Shuara 165-166-oyatlar. Ular biz seni kelgan musofirlarni himoya qilishdan to'smaganmidik dedi. Sura Hijr 70-oyat. Yani biz seni erlerini mehman qilishdan to'smaganmidik. Lut bular mening qizlarim, ya'ni qavmimning qizlaridir. Agar qazoi shahvat qilmoqchi bo'lsanglar, ularni nikohlab elinglar dedi. Ey Muhammad, sening hayoting bilan qasamki, ular albatta gumrohliklarida tangirqab yurishidi. Sura Hijr 71-72-oyatlar. Lut alayhissalom bu oyat karimida mundoq deydi. Mening bu qizlarim sizlarga pokdir. Bu oyat haqida Mujohid mundoq deydi. Ular Lut alayhissalomning o'z qizlari emas, balki shu ummatning qizlaridir. Chunki har bir payg'ambar o'z ummatining otasi hisoblandi. Qatada bu bir qancha kishilarning shundoq deganligini rivoyat qiladi. Allohdan qo'rqinglar. Mehmonlarim ustida meni rasvo qilmanglar. Yani sizlar men buyurgan ishqa yüzünlep halal ayollaringlar bilan cheklaninglar. Aranglarda qabih ishdan to'silgan biror kallisi joyida adam yo'qmi? Ya'ni men buyurganni qabul qildigan, men to'sqanni yanilgan adam yo'qmi? Ular Lutga aytdi. Qizlaringga bizning hojatimiz yo'q ekanligini sen obdan bilasan. Ya'ni sen haqiqatan bizning xotinlarimizga hojatimizning yo'qligini va bizning ularga ko'nglimiz tartmaydiganligini obdan bilasan. Shuningdek bizning maqsadimizmi obdan bilasan. Ya'ni
Bismillahirrohmanirrohim. Lut aytdi: Kashki mening sizlarga qarshi turadigan kuch-quvvatim bo'lsa edi, yoki iltijo qilgan kuchli jamoatim bo'lsa edi, cho'qim sizlarga zarba bergan bo'lardim. Ular, ya'ni farishtalar, ey Lut, shubhisizki biz Parvardigoringning elchilaridirmiz. Ular hargizmi sang ziyon yetkazolmaydi. Ailandagilarni ilib kechining oxirida ularning ishidan chiqib ketgan. Ayolingdan boshqa sizlardan hech kishi orqasiga qaramasin. U ya'ni ayoling ular bilan birga halok bo'lguchidir. Shubhisizki ularga azob tushadigan chog'ning tong vaqtidir. Tong yaqin emasmi dedi. Sura Hud 80-81-oyat to'g'risida. Lut alayhissalomning ojizlik ish qilishi, o'zining kuchli bo'lishini orzu qilishi va farishtalarning haqiqiy ahvolini uningga xabar qilishi to'g'risida. Allah Taala payg'ambari Lut alayhissalomdan xabar berdi. Lut alayhissalom ularni qo'rqitib mundaq dedi: Kashki mening sizlarga qarshi turadigan kuch-quvvatim bo'lsa edi, men o'zim yoki jamoatim bilan birlashib sizlarning advonlarni toza beretdim va sizlarga qattiq zarba beretdim. Bu haqda Abu Hurayra radhiyallohu anhu payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Allah Taala Lut alayhissalomga rahmat qilsin. Uning iltijo qilgan kuchli jamoati g'olib va buyuk Allohsi bor edi. Undan keyin Alloh Taolo biror payg'ambar avatsa, qavmning ichidan jamoati ko'p kishini payg'ambar qilib avatdi. Shu chog'da farishtalar Lut alayhissalomga o'zlarining Alloh Taolo tomonidan avatilgan elchilar ekanligini, u qavmning Lut alayhissalomga chiqilmaydiganligini munda xabar qildi. Ular, ya'ni farishtalar, ey Lut, shubhisizki biz Parvardigoringning elchilaridirmiz. Ular hargizmi sang ziyon yetkazolmaydi dedi. Farishtalar uni iymon etgan odamlarini ilib kechining oxirida shahardan chiqib ketishga, o'zi ularni qo'g'dab orqada mangishga buyurdi. Sizlardan hech kishi orqasiga qaramasin. Yana ularga tushgan azobdan ovoz chiqsa, u qo'rqinch ovozlar sizlarni hargiz qo'rqitib o'tmasin. Sizlar yo'linglarni davomlashtiraveringlar. Ayolingdan boshqa ko'pincha topshirsinizlar. Bu oyatni ayoling sen bilan birga chiqmay, uyda qolsin va halok bo'lsin deganlikdir deb tafsir qildi. Ba'zi tafsirchilar bu oyatni faqat ayoling orqasiga qarasin deganlikdir deb tafsir qildi. Va mundaq dedi: U ayol Lut alayhissalom bilan birga chiqdi. U azobning ovozini anglaganda orqasiga qaradi-da, "Ist qavmim" deb voysidi. Shuning bilan osmondan bir tosh tushib uni o'ldirib qo'ydi. Farishtalar Lut alayhissalomning qavmining halok bo'lishi vaqtida yaqinlashganligi bilan xush xabar berdi. Chunki Lut alayhissalom farishtalardan ularni mushsaatla halok qilishni talab qilgan edi. Farishtalar shubhisizki ular azob tushadigan tong vaqtidir, tong yaqin emasmi dedi. Mana shunday vaqt bo'lib o'tgan ahvoldir. Lut alayhissalomning qavmi bo'lsa ishq oldiga to'plashgan edi. Ular uning uyining oldiga har tarafdan yugurishib kelgan edi. Lut alayhissalom bo'lsa ishq oldida o'rtirib, ular uyga kirishdan to'sib, ular qilmoqchi bo'lgan yomon ishlaridan ularni cheklaydi. Halbuki ular uning sözünü anlamayla qalmay, belki onu qo'rqitib tahdid soladi. Del shu chog'da Jibril alayhissalom chiqib, ularning yuzlariga qanti bilan urdi. Shuning bilan ularning ko'zlari ko'r bo'lib, ma'noga yo'lni farq etolmay orqalariga qaytishdi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Ular Lutning mehmonlarini, ya'ni odamzod shaklida kelgan farishtalarni ular bilan livatlik qilish uchun qo'g'dimaslikni so'radi. Ularning ko'zlarini ko'r qilib etdik. Ularga azobimni va ogohlantirishlarimni tetinglar dedik. Sura Qamar 37-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Bizning jazolash emrimiz tushganda ularning yurtlarini astin-ustin qilib etdik, ya'ni ko'mtirib etdik. O yurtlarga biz üstlab sapal taşlarını yağdırdık. O sapal taşlarga Parvardigoringning dargohida belgi selingan edi. O yurtlar zalimlar, ya'ni Quraysh kafirlaridan yiroq emas. Sura Hud 82-83-oyat to'g'risida. Lut alayhissalom qavmining yurtining dum ko'mtirilishi va ularning halok qilinishi to'g'risida. Bizning jazolash emrimiz tushganda shu chog' kun chiqayotgan vaqt edi. Ularning yurtlaridan astin ustin qilib etdik. Ya'ni ko'mtirib etdik. U astin ustin qilib etgan yurt Sodom yurtidir. Bu haqda Alloh taolo undaq degan:
Uni dehshatli toshlar qoplab oldi. Sur Najm 54-oyat. Ibn Abbos va boshqalar bu oyatning ma'nosi haqida mundoq deydi. Laydan pishirilgan tosh yog'dirimiz. Sur Zariyat 33-oyatning bir qismi. Ya'ni laydan pishirilgan qattiq tosh tusini olgan toshlarni yog'dirimiz. Imom Buxoriy mundoq dedi. Qattiq ham cho'ng toshlarni yog'dirimiz. Belgi silingan, ya'ni egillarning ismlari shu toshga o'yilgan. Har bir toshning ustiga shu tosh ustiga tushadigan odamning ismi yozilgan. Qatada va Ikrama mundoq deydi. Taqoq qilingan va ustiga qizil rang surtilgan. Aytilishicha, tosh shaharliklarning ustiga, shahar atrofiga joylashgan yezi kentlardagi tarqoq kishilarning ustiga tushgan. Ulardan birisi kishilar bilan paranglashib turganda tuyuqsizlar osmondan bir tosh kelib, kishilar orasida uning ustiga tushdi da uni halok qildi. Boshqa yurtlarga toshlar yig'ib, ularni birini qo'ymay talto'kis yo'qotdi. U yurtlar zolimlar, ya'ni Quraysh kafirlardan yiroq emas. Ya'ni zulm qilishda ularga o'xshab qolgan kishilarga bu turk azobning kelishi yiroq emas. Ibn Abbos radhiyallohu anhuma mundoq bir hadisni rivoyat qiladi. Sizlar bir kishining Lut alayhissalomning qavmining qilqini qilayotganligini ko'rsanglar, qilg'uchi va qilinguchidan iborat har ikkilisini o'ltiruvtinglar. Bismillahirrohmanirrohim. Madyan ahliga ularning qarindoshi Shuaybni payg'ambar qilib avatdiq. U aytdi: "Ey qavmim, Allohga ibodat qilinglar. Sizlarga Allohdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. O'lchamda va tarozida kam bermanglar. Men sizlarni haqiqatan boy hisoblayman. Men haqiqatan sizlarning hammani qo'rshab turuvchi kun, ya'ni qiyomat kunining azobiga duchor bo'lishinglardan qo'rqaman." Sura Hud 84-oyat to'g'risida. Madyan aholisining qissasi va Shuayb alayhissalomning da'vati to'g'risida. Alloh taolo mundoq deydi: "Biz Madyanga payg'ambar avatdiq. Madyan aholisi arab qabilasidan bo'lib, Sham bilan Hijaz orasidagi Ma'an degan yerga yaqin joyda o'ltiraqlashgan edi. Ular Madyanliklar deb ataladi. Alloh taolo ularga Shuayb alayhissalomni payg'ambar qilib avatdi. U ularning ichida eng asl nasabli kishi edi. Shuna Alloh taolo mundoq deydi: "Ularning qarindoshi Shuaybni payg'ambar qilib avatdiq. U ularni hech sheriki yo'q, yolg'iz Alloh taologa ibodat qilishga buyuruydi va o'lcham tarozilarni kam tutishdan to'sidi. Men sizlarni haqiqatan boy hisoblayman. Ya'ni sizlarning turmushinglar farovon va rizqinglar mo'ldir. Men haqiqatan sizlarning Allohning cheklagan narsalarni qilishinglar sababidan sizlardagi farovon turmushning ketib qolishidan qo'rqaman. Men haqiqatan sizlarning hammani qo'rshab turuvchi kun, ya'ni qiyomat kunining azobiga duchor bo'lishinglardan qo'rqaman." Bismillahirrohmanirrohim. Ey qavmim, sizlar o'lchamni to'g'ri o'lchanglar, tarozini to'g'ri tartinglar. Kishilarga narsalarni kam bermanglar. Yer yuzida buzg'unchilik qilib, fitna-fasod termanglar. Alloh sizlarga qoldirgan halol rizq sizlar yiqqan haromdan yaxshidir. Agar sizlar mu'min bo'lsanglar, men sizlarga muhofizachi emasman. Sura Hud 85-86-oyat to'g'risida. Shuayb alayhissalom dastlabda ularni kishilarga bir narsa berganda o'lcham va tarozilarni kam tutishdan to'sdi. Ondan ularni o'lcham va tarozilarni kishilardan bir narsa olganda va ularga berganda odillik bilan to'g'ri tutishga buyurdi va ularni yer yuzida buzg'unchilik qilib, fitna-fasod terishdan to'sdi. Ular yo'l to'sib bulonchilik qiladi. Alloh sizlarga qoldirgan halol rizq sizlar yiqqan haromdan yaxshidir. Abu Ja'far ibn Jarir bu oyatning ma'nosi haqida mundoq dedi: "O'lcham va tarozilarni to'g'ri tutgandan keyin Alloh sizlarga qilgan ortiq foyda sizlar uchun kishilarning mollarini elib olganlardan yaxshidir." Ibn Abbosning shunga o'xshash tafsir qilganligini rivoyat qilingan. Men, ya'ni Ibn Kasir, bu oyatning ma'nosi Alloh taolaning: "Ey Muhammad, aytqinki, garchi haromning ko'pligi tongshug'cha seni ajablantirsimi, harom bilan halol barobar emas" degan oyatning ma'nosiga o'xshaydi deb qarayman.
Men sizlarga muhofizachi emasman. Ya'ni men sizlarni kuzatib va muhofazat qilib turg'uchi emasman. Sizlar o ishlarni g'olib va buyuk Allohning roziligi uchun qilinglar. Sizlar uchun ishlarni kishilarga ko'rsatish uchun emas, balki g'olib va buyuk Alloh taolaning ko'rishi uchun qilinglar. Bismillahirrohmanirrohim. Ular: "Ey Shuayb, sening namozing, ya'ni dining, seni ota-bobolarimiz ibodat qilib kelayotgan narsalarni, ya'ni butlarni bizni tashlashga yoki mollarimizni xohlaganimizcha tasarruf qilishimizni tark etkazishga buyurumdi. Sen tazimo ko'ngli ko'ksi keng, tazimo to'g'ri yo'l topgan odamsan-da", dedi. Sura Hud 87-oyat to'g'risida. Shuayb alayhissalomning qavmining javobi to'g'risida. Ular Shuayb alayhissalomni masxara qilib, Alloh taolo ularga la'nat qilsin, mundaq dedi: "Sening namozing, ya'ni dining, seni ota-bobolarimiz ibodat qilib kelayotgan narsalarni, ya'ni butlarni bizni tashlashga yoki mollarimizni xohlaganimizcha tasarruf qilishimizni tark etkazishga buyurumdi. Sening so'zingga asoslanib o'lchamni kam tutib oldigan foydalarimizni tark etamdiq. U bizning mulkimizdir. Biz uningda xohlaganimizni qilamiz." Hasan Alloh taolaning sening namozing, ya'ni dining, seni ota-bobolarimiz ibodat qilib kelayotgan narsalarni, ya'ni butlarni bizni tashlashga yoki mollarimizni xohlaganimizcha tasarruf qilishimizni tark etkazishga buyurumdi degan oyatning ma'nosi haqida mundaq dedi: Alloh taolo bilan qasamki, uning namozi cho'qim ularning ota-bobolari ibodat qilib kelayotgan butlarni tashlashga buyurdi. Imom Sarviy Alloh taolaning yoki mollarimizni xohlaganimizcha tasarruf qilishimizni tark etkazishga buyurdi degan oyatining ma'nosi haqida mundaq dedi: Buningdan ular zakot beradigan molni ko'zda tutmoqchi. Sen tazimo ko'ngli ko'ksi keng, tazim to'g'ri yo'l topgan odamsan-da, dedi. Ibn Abbos, Maymun ibn Mihron ibn Jurayj ibn Aslam va ibn Jarir qatorliqlar mundaq deydi: Alloh taolaning dushmanlari bu so'zni Alloh taolaning payg'ambari bo'lgan odamni masxara qilish yuzidan deyishidi. Alloh taolo ularga la'nat qilib, ularni rahmatidan yiroq qilsin. Amiyatimi shundoq qildi. Bismillahirrohmanirrohim. Shuayb aytdi: "Ey qavmim, aytib beqinglarchi, Parvardigorim menga ro'shan paket, ya'ni payg'ambarlik va keng tasha halol rizq ato qilgan tursa, men shundoq ne'matlarni ato qilgan Parvardigorimning amriga xiloflik qilamdim. Sizlarga qilish man'iy qilingan narsani o'zimmi qilishni xohlamayman. Men faqat sizlarni qo'limdan kelishicha tuzashni xohlayman. Men faqat Allohning yordami bo'lganda muayyan muvaffaqiyat qozona olmayman. Hamma ishda Allohga tayinaman va uningga yuzlanaman." Sura Hud 88-oyat to'g'risida. Shuayb alayhissalomning qavmiga raddiya berishi to'g'risida. Shuayb alayhissalom ularga mundaq deydi: "Ey qavmim, aytib beqinglarchi, Parvardigorim menga ro'shan paket, ya'ni payg'ambarlik va keng tasha halol rizq ato qilgan tursa, men shundoq ne'matlarni ato qilgan Parvardigorimning amriga xiloflik qilamdim. Ya'ni men da'vo qilayotgan narsada paketga asoslangan tursam, Alloh taolo menga payg'ambarlik va halol rizq ato qilgan tursa, men qandoqmi Alloh taoloning amriga xiloflik qila olmayman? Sizlarga qilish man'iy qilingan narsani o'zimmi qilishni xohlamayman." Bu oyatning ma'nosi haqida Savariy mundaq dedi: Men sizlarni yomon ishni qilishinglarni to'sib, ondan o'zim uni sizlardan yoshirin holda qilib so'zimga xiloflik qiluvchi emasman. Qatadami mundaq degan: O'zim bir yomon ishni qilib turib, u ishni qilishdan sizlarni to'squchi emasman. Men faqat sizlarni qo'limdan kelishicha tuzashni xohlayman. Ya'ni men sizlarni buyurgan va to'sqan ishlarda faqat kuchimning va toqatimning yetishicha sizlarni tuzashni xohlayman. Qilmoqchi bo'lgan ishlarimda haqiqatga yetishcha
Men faqat sizlarni qo'limdan kelishicha tuzashni xohlayman. Men faqat Allohning yordami bo'lgandala muvaffaqiyat qozona olmayman. Hamma ishda Allohga tayinaman va uningga yuzlanaman. Ya'ni Alloh taolo tarafga qaytaman. Mujohid va boshqalar buni shundoq tafsir qilgan. Bismillahirrohmanirrohim. Ey qavmim, sizlarning menga qarshi turganliginglar sizlarni Nuhning qavmi yoki Hudning qavmi va yoki Salihning qavmi duchor bo'lgan azobga duchor qilmasin. Lut qavmining diyori sizlarning joyinglardan yiroq emas. Parvardigoringlardan mag'firat talab qilinglar. Ondan uningga tavba qilinglar. Mening Parvardigorim tavba qiluvchilarga haqiqatan marhamatlidir. Ularni do'st tutquchidir. Sura Hud 89-90 oyat to'g'risida. Shuayb alayhissalom ularga mundaq deydi: Ey qavmim, sizlarning menga qarshi turganliginglar sizlarni Nuhning qavmi yoki Hudning qavmi va yoki Salihning qavmi duchor bo'lgan azobga duchor qilmasin. Ya'ni sizlarning kufrlik va buzg'unchilikda ching turganliginglar uchun mening sizlarga nafratlanishim va sizlar bilan dushmanlashim sizlarni Nuhning qavmi, Hudning qavmi, Salihning qavmi va Lutning qavmi duchor bo'lgan azob oqibatga duchor qilmasin. Bu oyat haqida Qatada mundaq deydi: Sizlardan ayrilishim sizlarni qattiq azobga duchor qilmasin. Sudi mundaq deydi: Sizlarning gumrohlikda va kufrda haddan oshganliginglar uchun mening sizlarni dushman tutishim sizlarning ular duchor bo'lgan azobga duchor bo'lishinglarga sabab bo'lib qolmasin. Lut qavmining diyori sizlarning joyinglardan yiroq emas. Ba'zi tafsirshunoslar bu oyatda zaman ko'zda tutilgan degan. Qatada mundaq deydi: Lut qavmi sizlarning oldinglarda texi tunugilla halok bo'lgan. Ba'zi tafsirshunoslar bu oyatda makon ko'zda tutilgan degan. Xulos qilib aytganda, zaman va makonning har ikkisi ko'zda tutilganligi ehtimolga yaqindir. Parvardigoringlardan mag'firat talab qilinglar, ya'ni tavba qilib, yana yomon ishlarni qilishdan yininglar. Mening Parvardigorim tavba qiluvchilarga haqiqatan marhamatlidir. Ularni do'st tutquchidir, ya'ni tavba qilganlarni do'st tutquchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Ular: Ey Shuayb, biz sening aytganlaringning nurg'unini tushunmaymiz. Biz albatta seni aramizda kuchsiz odam deb qaraymiz. Sening qavm qarindoshlaring bo'lmagan edi, biz seni cho'qim tashkisa qilib o'ltirdik. Sen bizga ato'rlik emassan, dedi. Shuayb aytdi: Ey qavmim, mening qavm qarindoshlarim sizlarga Allohdanmi ato'rlikmi? Sizlar Allohning arqonlarga cho'rivetdinglar. Ya'ni Allohga itoat qilmadinglar va Allohni ulug'lamadinglar. Parvardigorim sizlarning qilmishinglardan albatta to'liq xabardordir. Sura Hud 91-92 oyat to'g'risida. Shuayb alayhissalomning qavmining bergan javobi to'g'risida. Ular mundaq deydi: Ey Shuayb, biz sening aytganlaringning nurg'unini tushunmaymiz. Savray mundaq deydi: Shuayb alayhissalom payg'ambarlarning ichidagi eng notiq payg'ambar deb ataladi. Biz albatta seni aramizda kuchsiz odam deb qaraymiz. Bu oyat haqida Sudi mundaq deydi: Sen eng ojiz bir odamsan. Abu Ravaq mundaq dedi: Sen xor odamsan, chunki sening jamiyating sening diningda emas. Sening qavm qarindoshlaring bo'lmaganda edi, biz seni cho'qim tashkisa qilib o'ltirdik. Ya'ni sening qavm qarindoshlaring bizga aziz kishilardan bo'lmaganda edi, biz seni albatta chalma-kesa qilib o'ltirdik. Ba'zi tafsirshunoslar biz seni albatta tillaydik deganlik bo'ladi dedi. Sen bizga ato'rlik emassan. Ya'ni sening bizning oldimizda izzat hurmating yo'q. Shuayb alayhissalomning qavmiga raddiya berganligi to'g'risida. Shuayb aytdi: Ey qavmim, mening qavm qarindoshlarim sizlarga Allohdanmi ato'rlikmi? Buyuk va yuksak Parvardigor Alloh taologa bo'ysunishni, ulug'lab menga chaqilishni va Alloh taoloning payg'ambariga yomonlik qilishni tashlamay
qavm qarindoshlarimni cho'ng bilib tashlamsizlar, sizlar haqiqatan Alloh taologa itoat qilishni orqanglarga cho'rivetdinglar. Ya'ni Allohga itoat qilmadinglar va Allohni ulug'lamadinglar. Parvardigorim sizlarning qilmishinglardan albatta to'liq xabardordir. Ya'ni Alloh taolo sizlarning hamma ishinglarni bilib turadi va shuningga qarta sizlarga mukofot va jazo beradi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey qavmim, sizlar o'z yo'linglar bo'yicha harakat qilinglar. Men albatta o'z yo'lim bo'yicha harakat qilay. Uzoqqa qolmay kimning rasvo qilg'uchi azobga duchor bo'lganligi va kimning yolg'onchi ekanligini bilasizlar. Ishinglarning oqibatini kutinglar. Shubhasizki, men sizlar bilan birga kutaman. Bizning ularni halok qilish farmonimiz tushgan chaqda Shuaybni va uning bilan birga iymon etganlarni marhamat qilib qutuldirdik. O'zlariga zulm qilganlarga qattiq ovozdan paydo bo'lgan zilzila yuzlandi. Ular o'z uylarida o'ltirgan paytda qetib qoldi. Bizning ularni halok qilish farmonimiz tushgan chaqda Shuaybni va uning bilan birga iymon etganlarni marhamat qilib qutuldirdik. O'zlariga zulm qilganlarga qattiq ovozdan paydo bo'lgan zilzila yuzlandi. Ular o'z uylarida o'ltirgan paytda qetib qoldi. Go'yo ular uylarida turmagandek, ya'ni yashamagandek bo'lib qoldi. Madian aholisi xuddi Samud qavmi halok bo'lgandek halok bo'lsin. Sura Hud 93, 94, 95 oyat to'g'risida. Shuayb alayhissalomning qavmiga tahdid solganligi to'g'risida. Alloh taolaning payg'ambari Shuayb alayhissalom o'z da'vatiga ularning ovoz qo'shishidan umidini uzgan chaqda mundoq dedi: Ey qavmim, sizlar o'z yo'linglar bo'yicha harakat qilinglar. Bu oyat ular uchun qattiq tahdiddir. Men albatta o'z yo'lim bo'yicha harakat qilay. Uzoqqa qolmay kimning rasvo qilg'uchi azobga duchor bo'lganligi va kimning yolg'onchi ekanligini bilasizlar. Ya'ni men yolg'onchimi yoki sizlar yolg'onchimi? Buni yaqinda ko'rsizlar. Ishinglarning oqibatini kutinglar. Shubhasizki, men sizlar bilan birga kutaman. Bizning ularni halok qilish farmonimiz tushgan chaqda Shuaybni va uning bilan birga iymon etganlarni marhamat qilib qutuldirdik. O'zlariga zulm qilganlarga qattiq ovozdan paydo bo'lgan zilzila yuzlandi. Ular o'z uylarida o'ltirgan paytda qetib qoldi. Bizning ularni halok qilish farmonimiz tushgan chaqda Shuaybni va uning bilan birga iymon etganlarni marhamat qilib qutuldirdik. O'zlariga zulm qilganlarga qattiq ovozdan paydo bo'lgan zilzila yuzlandi. Ular o'z uylarida o'ltirgan paytda qetib qoldi. Ya'ni ular harakatsiz holda jimib ketdi. Alloh taolo bu o'rinda ularga qattiq ovoz yuzlandi deb, Sura Arabda ularga qattiq zilzila yuzlandi deb, Sura Shuarada ularni soyi kunning azobi halok qildi. Soyi kunining azobi halok qildi deb bayon qildi. Sura Arab 189-oyatning bir qismi. Halbuki ular bir ummatdir. Ularga azob kelgan kuni ularga bu azoblarning hammasi keldi. Alloh taolo har bir o'rinda shu o'ringa munosib oyatni bayon qildi. Masalan, Sura Arabda ular: "Ey Shuayb, seni cho'qim agishkuchilaring, ya'ni san iymon etganlar bilan qo'shib shahrimizdan haydab chiqarmiz." Sura Arab 88-oyat. Deganligi uchun shu o'rinda qattiq zilzilani bayon qilish munosib bo'ldi. Shuning bilan shu qattiq zilzila shu u zaminda zulm qilgan va payg'ambarlarni o'z zamindan haydab chiqarib o'tmoqchi bo'lgan zolimlarni halok qildi. Bu o'rinda ular payg'ambari Shuayb alayhissalomga so'zlaganda adabsizlik qilganligi uchun qattiq ovoz kelib ularning abadiy jimiktirilganligi bayon qilindi. Sura Shuarada bo'lsa ularning: "Agar so'zinglarda rostchilardan bo'lsang, bizga osmondan azob tushirgin." Sura Shuara 187-oyat. Deganligi uchun Alloh taolo ular Shuaybni inkor qildi. Ularni soyi kunning azobi halok qildi. U haqiqatan buyuk kunning azobi edi, dedi. Sura Shuara 189-oyat. Mana bu Qur'onning nihoyat inchika sirlaridandir.
Cimi hamd sana daimi Allah Taalaga xosdir. Go'yo ular uylarida turmagandek, yana yashamagandek bo'lib qoldi. Madian aholisi xuddi Samud qavmi halok bo'lgandek halok bo'lsin. Madian aholisi Samud qavmining qo'shnisi bo'lib, yurt jihatda ularning yurtiga yaqin edi. Kufrlik va bulonchilik qilish jihatda ularga o'xshab qoladi. Ularmi Samud qavmiga o'xshash arab millatidan edi. Bismillahirrohmanirrohim. Biz Musa'ning haqiqatan oyatlarimiz, ya'ni Allohdan nozil bo'lgan diniy ahkomlar va ro'shan dalillar, ya'ni mo'jizlar bilan Fir'avnga va uning qavmining cho'nglariga payg'ambar qilib avatdiq. Ular Fir'avnning buyrug'iga bo'ysundi. Fir'avnning buyrug'i to'g'ri emas edi. Fir'avn qiyomat kuni boshlamchilik bilan o'z qavmini do'zaxga boshlab kirdi. Bu joy nima degan yomon joy. Ular bu dunyodami, qiyomat kunidami la'nat kuchiraydi. Ularga berilgan ikkil dunyoda la'nat kuchirashdan iborat bu sovg'a nima degan yomon. Sura Hud 96, 97, 98, 99-oyat to'g'risida. Musa alayhissalom bilan Fir'avnning qissasi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda Musa alayhissalomni ro'shan mo'jizlar va ochiq dalil faktlar bilan Qibtining podshohi Fir'avnga va uning cho'nglariga podshoh qilib avatganligidan xabar berdi. Ular Fir'avnning buyrug'iga bo'ysundi, ya'ni Fir'avnning ozg'unlikdan iborat tutgan yo'liga, tuzumiga va prinsiplariga bo'ysundi. Fir'avnning buyrug'i to'g'ri emas edi, ya'ni uning buyrug'ida hidoyat va to'g'rilik yo'q. U faqat nodonlik, gumrohlik, kufrlik va haq bilan qarshilashdan iboratdir. Dunyodagi chog'da ularning uningga ergashganligi, uningga ularni yetaklab, ularga boshlamchilik qilganligiga o'xshash. Qiyomat kunimi ularni jahannam o'tiga boshlab kirdi. Ular do'zaxning qaynoq suvi bilan sug'uriladi. Fir'avn uchun bu cho'ng azobdan to'liq nasibi bor. Alloh taolo bu vaqtda bunday deydi: Fir'avn payg'ambarga, ya'ni Musa alayhissalomga osiylik qildi. Ya'ni Fir'avn Musa alayhissalomga iymon etmay, uni yolg'onga chiqardi. Ey Quraysh jamoasi, sizlar Muhammad alayhissalomga osiylik qilgandek, Fir'avn Musa alayhissalomga osiylik qilgan edi. Shuning bilan uni qattiq jazoladik. Sura Muzammil 16-oyat. Fir'avn Allohning payg'ambari Musoni inkor qildi va Allohning amriga osiylik qildi. Andan Fir'avn Musodan yuz o'rib, hiyla-mikr ishlatishga kirishdi. U sehrgarlarni, askarlarini, tavallarini topildi. Ham nido qilib dedi: "Men sizlarning buyuk parvardigoringlar bo'laman." Alloh uni dunyo va oxiratning azobi bilan jazoladi. Shak shubhasizki, Allohdan qo'rqadiganlar buningdan ibrat oladi. Sura Naziat 21-oyatdan 26-oyatgacha. Fir'avn qiyomat kuni boshlamchilik bilan o'z qavmini do'zaxga boshlab keladi. Bu joy nima degan yomon. Shundaqla uning ergashuvchilari qiyomat kuni azobdan to'liq nasibador bo'lib, Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Hammaga ikkisi azob beriladi, lekin sizlar azobning dahshatini bilmaysizlar. Sura A'rof 38-oyatning bir qismi. Alloh taolo kofirlarning do'zaxda mundaq deydiganligini xabar qildi: Ular Parvardigorimiz, biz haqiqatan boshliqlarimizga, kattalarimizga itoat qildik. Ular bizni to'g'ri yo'ldan ozdirdi. Parvardigorimiz ularga azobni ikkisi bergan va ularga qattiq la'nat qilgan deydi. Sura Azob 67-oyatdan 68-oyatgacha. Ular bu dunyodami, qiyomat kunidami la'natga uchraydi. Ularga berilgan ikkil dunyoda la'natga uchrashdan iborat bu sovg'a nima degan yomon. Ya'ni biz ularni do'zax azobi bilan azoblaganning ustiga dunyoda la'natga uchirtamiz. Qiyomat kunidami ularga berilgan sovg'a nima degan yomon. Mujohid mundaq deydi: Ular qiyomat kuni texmi ko'p la'natga uchraydi. Ana shu la'nat dunyoda berilgan la'nat bilan ikki qatlandi. Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhu din ularga berilgan ikkil dunyoda la'nat uchrashdan iborat bu sovg'a nima degan yomon degan oyat haqida ular dunyo va oxiratda la'nat uchraydi deganligini rivoyat qiladi. Zakhok va Qatada qatorliqlarmi shundoq degan.
Alloh taolo bu haqda mundaq deydi: ularni biz do'zaxga undaydigan peshvolar qildik. Ya'ni ularni biz dunyoda gumrohlar agishadigan kufrning boshliqlari qildik. Qiyomat kuni ular yordamga erisholmaydi. Ya'ni qiyomat kuni ulardan azobni dafi qiladigan madadkor bo'lmaydi. Ularga bu dunyoda la'natni agishtirdik. Ya'ni ularga bu dunyoda Alloh, farishtalar va mu'minlar la'nat o'qiydi. Qiyomat kuni ular Allohning rahmatidan yiroq qilinuvchilardir. Sura G'ofir 40, Sura Qasas 41-42 oyatda. Ular atigini oqshimi o'tqa to'g'rilanib turdi. Qiyomat qoyim bo'lgan kunda ey Firavn jamoasi, azobning eng qattiqiga, do'zax o'tiga kiringlar deyiladi. Sura G'ofir 46-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Mana bular aholisini biz halok qilgan yurtlarning xabarlaridir. Uni sana vahiy orqali bayon qilamiz. U yurtlardan izi qolganlarimi bor? Ya'ni aholisi halok qilinib, yurtlarining o'rni qoldirilganlarimi bor? Izi qolmaganlarimi bor? Ya'ni aholisi bilan qo'shib o'rnatilgan ziroatdek vayron qilinganlarimi bor? Biz ularga zulm qilmadik, lekin ular o'zlariga o'zlari zulm qildi. Parvardigoringning ularni halok qilish farmoni kelganda, ularning Allohni qo'yib ibodat qilgan ma'budlari hech narsaga esqatmadi. Ularga faqat ziyon soldi. Sura Hud 100-101 to'g'risida. Halok qilingan yurtlardan ibrat elish to'g'risida. Alloh taolo payg'ambarlarning xabarlarini, ular bilan ummatlari orasida bo'lgan ishlarni, kofirlarning qanday halok qilinganligini va mu'minlarning qanday qutqizilganligini bayon qilgandan keyin mundoq deydi: mana bular aholisini biz halok qilgan yurtlarning xabarlaridir. Uni sana vahiy orqali bayon qilamiz. U yurtlardan izi qolganlarimi bor? Ya'ni aholisi halok qilinib, yurtlarining o'rni qoldirilganlarimi bor? Izi qolmaganlarimi bor? Ya'ni aholisi biz bilan qo'shib o'rnatilgan ziroatdek vayron qilinganlarimi bor? Biz ularni halok qilganda biz ularga zulm qilmadik, lekin ular o'zlariga o'zlari zulm qildi. Ya'ni ular bizning payg'ambarlarimizni yolg'onga chiqardi va ularni inkor qilish orqali o'zlariga zulm qildi. Parvardigoringning ularni halok qilish farmoni kelganda, ularning Allohni qo'yib ibodat qilgan ma'budlari hech narsaga esqatmadi. Ya'ni ularning cho'qingan va iltijo qilgan butlari ularni qutqiza olmadi. Ularga faqat ziyon soldi. Mujohid, Qatoda va boshqalar mundoq deydi: bu shuning uchunki ularning vayron va halok bo'lishi sababi ularning faqat shu butlarga agashganligidandir. Shunga ular dunyo va oxiratda ziyon tortdi. Bismillahirrohmanirrohim. Parvardigoring zolim yurtlar aholisini halok qilsa, ana shunda halok qiladi. Allohning azobi haqiqatan to'lim qattiqdir. Sura Hud 102 to'g'risida. Alloh taolo mundoq deydi: ana shu payg'ambarlarimizni inkor qiluvchi aholisi zolim yurtlarni halok qilganimizdek, qilmishlari ularga o'xshaydiganlarni halok qilamiz. Allohning azobi haqiqatan to'lim qattiqdir. Imom Buxoriy va Muslim Abu Musa radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi: shak shubhasizki Alloh taolo zolimga albatta muhlat beradi. Uni tutgan chaqda hargizmi bo'sh qo'yib etmaydi. Ondan payg'ambar alayhissalom Parvardigoring zolim yurtlar aholisini halok qilsa, ana shunda halok qiladi degan oyatni o'qidi. Bismillahirrohmanirrohim. Oxirat azobidan qo'rqadigan odam bu qissadan albatta ibrat oladi. Ana shu kun butun xaloyiq hisob berish uchun yig'iladigan kundir. Ana shu kun hamma hozir bo'ladigan kundir. Uni, ya'ni qiyomat kunini biz muayyan muddatgacha ta'xir qilamiz. Qiyomat kuni bo'lganda har qanday odam faqat Allohdan ijozat bo'lganda so'zlaydi. Ularning ba'zilari badbaxt bo'ladi, ba'zilari saodatmand bo'ladi. Sura Hud 103, 104, 105 to'g'risida. Yurtlarning halok qilinishi qiyomatning qoyim bo'lganligiga pokit ekanligi to'g'risida. Alloh taolo mundoq deydi:
Shak shubsizki bizning kofirlarni halok qilganligimiz va mo'minlarni qutqizganligimizda qiyomatni qoyim qilishdan iborat. Va'dimizning rostligiga albatta ibrat va vaz nasihat bor. Alloh taolo bu vaqt mundoq deydi: Shak shubsizki biz payg'ambarlarimizga, mo'minlarga hayoti dunyoda va farishta, payg'ambar va mo'minlardan bandalarning amallariga guvoh bo'ladigan guvohchilar hozir bo'ladigan kunda albatta yordam beramiz. Sura G'ofir 51-oyat. Ularga Parvardigori mundoq vahiy qildi: Zolimlarni cho'qim halok qilamiz. Sura Ibrohim 13-oyatning bir qismi. Ana shu kun butun xaloyiq hisob berish uchun yig'iladigan kundir. Ya'ni ularning ilgirkilarimi va keyingilarimi yig'iladigan kundir. Alloh taolo bu vaqt mundoq deydi: Ularni, ya'ni insonlarni mashargohga yig'imiz. Ulardan bir kishini qoldirib qo'ymaymiz. Sura Kaf 47-oyatning bir qismi. Ana shu kun hamma hozir bo'lgan kundir. Ya'ni u katta bir kun bo'lib, u kunda farishtalar hozir bo'ladi. Payg'ambarlar yig'ildi. İnsanlar, jinlar, uchar qushlar, yovvoyi hayvonlar va chorva mollar qatorliq barliq maxluqotlar to'plandi. O kunda Alloh taolo adil hukm chiqaradi. Alloh haqiqatan zarracha zulm qilmaydi. Agar kishining zarracha yaxshiligi bo'lsa, Alloh uni hassalab ziyoda qiladi. O'z dargohidan buyuk ajr, ya'ni jannat ato qiladi. Sura Nisa 40-oyat. O, ya'ni qiyomat kunini biz muayyan muddatgacha ta'xir qilamiz. Ya'ni belgilangan muddatgacha kechiktiramiz. Uning muddati azroqmi ishib ketmaydi yoki kemayib qolmaydi. Qiyomat kuni bo'lganda har qanday odam faqat Allohdan ijozat bo'lganda so'zlaydi. Alloh taolo bu vaqt mundoq deydi: Ularning orasida mehribon Allohning izniga erishgan va to'g'ri so'zni qilganlardan boshqa hech ahdining so'z qilishiga bo'lmaydi. Sura Naba 38-oyatning bir qismi. Marhamatlik Allohning ulug'ligi va haybatidan qo'rqib, barliq ovozlar besqidi. Pichirlashgandan boshqasini anglamaysan. Sura Taha 108-oyatning bir qismi. Imom Buxoriy va Muslim payg'ambar alayhissalomning shafaat qilish haqidagi uzun hadisning bir qismida mundoq deganligini rivoyat qiladi. Shu kunda faqat payg'ambarlar so'zlaydi. Payg'ambarlarning shu kundagi duosi faqat mundoq bo'ladi: Ey Alloh, salomat qilgin, salomat qilgin. Ularning ba'zilari badbaxt bo'ladi, ba'zilari saodatmand bo'ladi. Ya'ni to'plangan kishilardan badbaxtlarmi bor, saodatmandlarmi bor. Alloh taolo bu vaqt mundoq deydi: U kunda bir firqa kishilar jannatda va bir firqa kishilar jahannamda bo'ladi. Sura Shura 7-oyatning bir qismi. Hafiz Abu Ya'la ibn Umar ibn Xattob radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi: Ularning ba'zilari badbaxt bo'ladi, ba'zilari saodatmand bo'ladi degan oyat nozil bo'lganda men payg'ambar alayhissalomdan: Ey Alloh taoloning payg'ambari, biz nimaga asosan amal qilamiz? Taqdirda yozilib bo'lgan ishga asosan amal qilamdiq yoki taqdirda yozilmagan ishga asosan amal qilamdiq deb so'radim. Payg'ambar alayhissalom: Ey Umar, taqdirda yozilib bo'lgan ishga asosan amal qilamiz. Qalamlar uni yozib bo'ldi, lekin har odam taqdirda yozilganiga muyassar qilindi dedi. Ondan Alloh taolo badbaxtlarning holini bayon qilib mundoq deydi: Bismillahirrohmanirrohim. Badbaxtlarga kelsak, ular do'zaxga kiradi. Ular do'zaxda eshak hanigandek to'lab nol faryod chekadi. Do'zaxning osmon zaminni yo'qolmayla tursa, ular do'zaxda Parvardigoring xohlagan zamongacha davomli turaverdi. Parvardigoring albatta xohlaganini qilg'uchidir. Sura Hud 106-107-oyat to'g'risida. Badbaxtlarning holi va ularning boradigan joyi to'g'risida. Ular do'zaxda eshak hanigandek to'lab nola faryod chekadi. Ibn Abbas ular nihoyatda sad ovoz bilan xirqirab nafas oladi dedi. Ular azobning qattiqligidan shunday qiladi.
alloh taologa sig'inib u azobdan panoh tilaymiz. Do'zaxning osmon zaminni yo'qolmayla tursa, ular do'zaxda Parvardigoring xohlagan zamongacha davomli turaverdi. İmam Abu Ja'far ibn Jarir mundaq deydi: Arablarning biror narsaning mangu davom qilganligini sifatlamoqchi bo'lsa, bu narsa osmon zamin davom qilgan qadar davom qiladi deb sifatlaydigan odati bor edi. Ular buningdan shu narsaning mangu davom qilganligini maqsad qiladi. Shunga buyuk Alloh taolamo ular o'zaro bilishadigan narsa bilan xitob qilib mundaq dedi: Do'zaxning osmon zamin yo'qolmay tursa, ular do'zaxda Parvardigoring xohlagan zamongacha davomli turaverdi. Men yana Ibn Kasir mundaq deb qarayman. Bu oyatda osmon zaminda mutlaq osmon zamin ko'zda tutilishi ehtimoli yaqindir. Chunki oxirat dunyosidami cho'qim osmon va zamin bo'ladi. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: O kunda zaminmi boshqa bir zaminga, osmonlarmi boshqa bir osmonlarga aylanadi. Sur İbrahim 48-oyatning bir qismi. Shunga Hasan Basriymi Alloh taolaning osmon zamin yo'qolmayli tursa degan oyati haqida mundaq deydi: U osmon dunyoning bu osmonidan boshqa bir osmondir. U zamin dunyoning bu zamindan boshqa bir zamindir. Ana shu osmon va zamin yo'qolmayli tursa, ular do'zaxda xohlagan muddatgacha davomli qoladi. Parvardigoring albatta xohlaganini qilg'uchidir. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: Do'zax sizlarning joyinglardir. Sizlar Allohning xohishiga bog'liq holda u yerda mangu qolasizlar deydi. Shubhisizki sening Parvardigoring hikmat bilan ish qilg'uchidir, hammani bilguchidir. Sur An'am 128-oyatning bir qismi. Ba'zi tafsirshunaslar bu oyat haqiqatda mundaq deydi: Bu oyat Alloh taolani bir va bor deb bildigan gunohkorlar ko'zda tutiladi. Alloh taolo ularni farishtalar, payg'ambarlar va mu'minlarning shafaat qilishi bilan do'zaxdan chiqardi. Hatto cho'ng gunohlarni qilganlarga ham shafaat qilindi. Ondan eng marhamatlik Alloh taolaning rahmati keladi. Da hech qanday yaxshi amal qilmagan umrda ma'lum bir kun Alloh taoladan boshqa hech iloh yo'q deb qo'ygan kishilarni do'zaxdan chiqardi. Bu haqda Anas, Jabir, Abu Said, Abu Hurayra va boshqa sahoba radhiyallohu anhumlardan payg'ambar alayhissalomning mushu mazmunda so'zlagan nurg'un sahih hadislari rivoyat qilingan. Shuningdek keyin do'zaxda faqat mangu qilishga tegishli bo'lgan kishilarla qoladi. Ular undan hargiz qutula olmaydi. Mana bu nurg'un salaf va xalaf ulamolarining bu oyat karimga bergan tafsiridir. Bismillahirrohmanirrohim. Saodatmanlarga kelsak, ular jannatga kiradi. Jannatning osmon zaminni yo'qolmayli tursa, ular jannatda Parvardigoring xohlagan zamongacha davomli turaverdi. Bu ular qilingan uzilib qolmaydigan in'omdir. Sura Hud 108-oyat to'g'risida. Saodatmanlarning holi va ularning boradigan joyi to'g'risida. Saodatmanlarga kelsak, ular payg'ambarlarning agishkuchilaridir. Ular jannatga kiradi. Ya'ni ularning turar joyi jannat bo'ladi. Jannatning osmon zaminni yo'qolmayli tursa, ular jannatning Parvardigoring xohlagan zamongacha davomli turaverdi. Ya'ni ular jannatda mangu qoladi. Ularning shu nozu ne'mat ichida mangu turishi o'zligidan bo'lib qolgan emas, balki u Alloh taolaning xohishiga bog'liqdir. Alloh taolo ularga marhamat qilib, ularni jannatda mangu turg'izadi. Shu ularga xuddi ularning nafas ilishi ilhom qilingandek Alloh taologa hamd sano va zikr tasbih aytishi ilhom qilinib turdi. Zakhok va Hasan Basri mundaq deydi: Bu oyat Alloh taolani bir va bor deb bilgan gunohkorlarga qaratilgan. Ular do'zaxda mangu muddat qoladi. Keyin uningdan chiqariladi. Ibn Abbos, Mujahid, Abu Aliya va boshqa bir qancha kishilar mundaq deydi. Shunga Alloh taolo bu oyatga ulab mundaq deydi: Bu ular qilingan uzilib qolmaydigan in'omdir. Mundaq agashtirib bayon qilishning sababi uningdan ilgari Parvardigoring xohlagan zamongacha deb bayon qilingan oyatdan bir odam xato tushuncha ilib jannat mangulik emas o'xshaydi yoki orada uzilish bor o'xshaydi deb o'ylab qilishning oldini olish uchundir. Balki
Cennetga kirgan kishi mangu qoladi. Uningga berilgan ne'matlar uzilib qolmaydi. Yuqoridagi oyatda Alloh taolo do'zax ahlining do'zaxda doim azoblanadiganligi, Alloh taolaning xohishiga bog'liq ekanligi, Allah o'z adolati va hikmati bilan ularni azoblaydiganligini bayon qildi. Shuna Alloh taolo mundaq deydi: Parvardigoring albatta xohlaganini qilg'uchidir. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: Allohning qilganlaridan savol so'roq qilmaydi. Ulardan savol so'roq qilindi. Sura Anbiya 23-oyat. Bu ularga qilingan uzilib qolmaydigan in'omdir. Bu oyat bilan jannat ahlining jannatda mangu qolganligiga dillar aram topadi va maqsad oydinlashadi. Imom Buxoriy va Muslim payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. O'lim yo'ngi oqirib qolgan qora qo'chqorning surati keltirilib, jannat bilan do'zaxning orasida bo'g'izlandi. Ondan ey jannat ahli, jannat mangu qilinglar. Bundan keyin sizlarga hargiz o'lim yo'q. Ey do'zax ahli, do'zax mangu qilinglar. Bundan keyin sizlarga hargiz o'lim yo'q deyiladi. Ya'ni Imom Muslim payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Ey jannat ahli, shak shubsizki sizlar jannatda mangu yashaysizlar. Hargiz o'lmaysizlar. Sizlar mangu yosh tursizlar. Hargiz qarimaysizlar. Sizlar mangu sog'lom tursizlar. Hargiz kasal qolmaysizlar. Sizlar nozu ne'matdan mangu bahramand bo'lsizlar. Hargiz jafo chekmaysizlar. Bismillahirrohmanirrohim. Ular ya'ni mushriklarning butlarga cho'qinishning gumrohlik ekanligidan shaklanma. Ular faqat o'zlarining bizning sangi qissasini bayon qilgan ota-bobolarimizga o'xshashli cho'qinadi. Ota-bobolariga o'xshashli cho'qinadi. Biz ularning azobdan tegishlik nasibasini cho'qim kamaytirib etmay beramiz. Shubsizki biz Musoga kitob, ya'ni Tavrat berdik. Uning to'g'risida ixtilof qilindi. Ya'ni uning qavmi bu kitob ustida ixtilof qilishdi. Parvardigoringning oldin chiqargan ularni jazolashni qiyomatgacha qoldirish haqidagi hukmi bo'lmasa edi, ularning orasida mushu dunyoda yaxshiga yaxshicha, yomonga yomoncha cho'qim hukm chiqariladi. Haqiqatan ular uningdan, ya'ni Qur'ondan zo'r gumondadir. Parvardigoring har bir odamga uning qilgan amallarining mukofotini to'liq berdi. Allah albatta ularning amallaridan to'liq xabardordir. Sura Hud 109, 110, 111 oyat to'g'risida. Shirik keltirishning shaksiz gumrohlik ekanligi to'g'risida. Ular ya'ni bu mushriklarning butlarga cho'qinishning gumrohlik ekanligidan shaklanma. Shak shubsizki shirik keltirish botildir, nodonlikdir va ozg'unlikdir. Mushriklar faqat ota-bobolari ilgari cho'qingan narsalarga cho'qinadi. Ularning o narsalarga cho'qinishda nodonlik bilan ota-bobolarimiz agishyapmiz degan boshqa hech qanday fakt yo'q. Kelgusida Alloh taolo ularning shu qilmishlari uchun ularga to'liq jazo beradi. Ularni hech kim azoblamaydigan azob bilan azoblaydi. Agar ularning yaxshiliklari bo'lgan taqdirda Alloh taolo ularning yaxshiliklariga ular o'lishdan burun dunyo chig'ida to'liq mukofotini berib bo'lgan. Biz ularning azobdan tegishlik nasibasini cho'qim kamaytirib etmay beramiz. Bu oyatni Abdurrahmon ibn Zayd mushunga o'xshash tafsir qilgan. Ondan Alloh taolo Musa alayhissalomga kitob berganligini, kishilar u kitob haqida ixtilof qilishganligini, u kitobga iymon etganlarning va kofir bo'lganlarning barliqini bayon qilib mundaq deydi: Ey Muhammad, sendan ilgari o'tgan payg'ambarlar sen uchun ilishga tegishli yaxshi ulgu bor. Mushriklarning seni inkor qilishidan ochiqlanmagan va uningga bearam bo'lmagan. Parvardigoringning oldin chiqargan ularni jazolashni qiyomatgacha qoldirish haqidagi hukm bo'lmasa edi, ularning orasida mushu dunyoda yaxshiga yaxshicha, yomonga yomoncha cho'qim hukm chiqariladi. Ibn Jarir mundaq deydi: Bu oyatning ma'nosi Alloh taolaning azobini ma'lum muddatgacha kechiktirish hukmi ilgarilar chiqarilmagan bo'lsa edi, Alloh taolo ularning orasida cho'qim hukm chiqaradi deganlikdir. Ya'ni Alloh taolo dalil paketni turg'izmay va payg'ambar avatmay turib hech kimni azoblamaydi deganlikmi ko'zda tutilishi ehtimolga yaqin. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi:
Payg'ambar avatmay turib hech odamni jazolaganimiz yo'q. Sura Isra 15-oyatning bir qismi. Agar Parvardigoringning azobni ulardan kechiktirishga qilib o'tgan hukmi va oldin ola belgilab qo'ygan vaqti bo'lmasa edi, u chog'da ularning halok bo'lishi cho'qim edi. Ularning so'zlariga sabr qilgin. Sura Taha 129-130-oyatlar. Ondan Alloh taolo ilgari va keyingi o'tgan ummatlarning hammasini yig'adiganligini, ularga amallariga qarata yaxshilikqa mukofot, yomonlikqa jazo beradiganligini xabar qilib bundoq deydi. Parvardigori har bir odamga uning qilgan amallarining mukofotini to'liq berdi. Alloh albatta ularning amallaridan to'liq xabardordir. Ya'ni Alloh taolo ularning amallarining hammasini, cho'nginimi, kichkinimi, ko'zga chiliqadiganimi va ko'zga chiliqmaydiganimi bilib turg'uchidir. Alloh taolo buyuk bu vaqtda mundoq deydi. Ularning hammasi qiyomat kuni hisob berish uchun huzurimizga hozir qilindi. Sura Yasin 32-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, Alloh seni buyurgandek to'g'ri yo'lda bo'lgin. Sana iymon etganlarga to'g'ri yo'lda bo'lsin. Ma'ni qilmagan ishlarni qilib, Allohning cheklaridan chiqib ketmanglar. Shubhisizki Alloh qilmishinglarni ko'rib turg'uchidir. Zolimlarga moyil bo'lmanglar. Moyil bo'lsanglar do'zax azobida qolsizlar. Sizlarga Allohdan boshqa do'zaxdan qutuldiradigan hech yordamchi yo'qdir. Ondan keyin hech yordamga erisha olmaysizlar. Sura Hud 112-113-oyat to'g'risida. To'g'ri yo'lda bo'lishga buyurganlik to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda payg'ambarini va mu'min bandalarini to'g'ri yo'lda tushuntirishga, davomli shu yo'lda mangishga buyurdi. Mana bu dushmanlar ustidan g'alaba qilishga, qarshi chiqqanlarga qarshi chiqishga qilingan eng cho'ng yordamdir. Alloh taolo ularni haddidan eshishdan to'sidi. Haddidan eshib ketish kishini garchi u shu amalda mushrikka qarshi turgan bo'lsa-mu, mag'lubiyatga yuzlandirdi. Alloh taolo bandalarining ishlarini ko'rib turadiganligini, hech narsadan g'ofil emasligini va o'ziga hech narsaning maxfiy qolmaydiganligini jakarlaydi. Zolimlarga moyil bo'lmanglar. Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhumaning bu oyat haqida mundoq deganligini rivoyat qiladi. Ya'ni zolimlarga aldanmanglar. Ibn Jarirmo ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Ya'ni zolimlarga moyil bo'lmanglar. Ibn Abbasning bu so'zi o'rinliqdir. Ya'ni zolimlardan yordam so'ramanglar. Unda qilsanglar ularning ishlariga rozi bo'lgan bo'lib qolsizlar. Moyil bo'lsanglar do'zax azobiga qolsizlar. Sizlarga Allohdan boshqa do'zaxdan qutuldirgan hech yordamchi yo'qdir. Ondan keyin hech yordamga erisha olmaysizlar. Ya'ni sizlarga Alloh taolodan boshqa sizlarni do'zaxdan qutuldirgan hech do'st, azobni ko'taradigan hech yordamchi bo'lmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Kunduzning ikki tarafida, ya'ni atiganda va kechqurun vaqtlarida va kechaning dastlabki vaqtlarida namoz o'tigin. Shubhisizki, yaxshi ishlar orqali yomon ishlar yo'yiladi. Bu tushunguchilar uchun vaz nasihatdir. Ey Muhammad, mushriklardan yetgan arziyatlarga sabr qilgin. Alloh haqiqatan yaxshi ish qiluvchilarning ajrini bekor qilib o'tmaydi. Sura Hud 114-115-oyat to'g'risida. Namoz o'qishga buyurish to'g'risida. Kunduzning ikki tarafida, ya'ni adiganda va kechqurun vaqtlarida va kechaning dastlabki vaqtlarida namoz o'tigin. Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhuning bu oyatda bomdod namozi bilan sham namozi ko'zda tutiladi deganligini rivoyat qiladi. Hasan va Abdurrahmon ibn Zayd qatorliqlarmi shuning o'xshash degan. Hasan yana bir rivoyatda Qatada, Zakhok va boshqalar bu oyatda bomdod namozi bilan asr namozi ko'zda tutiladi degan. Mujahid kunduzning avvalidan bomdod namozi va kunduzning oxirlashidan peshim namozi bilan asr namozi ko'zda tutiladi dedi. Muhammad ibn Ka'b Qurayzimo shuning o'xshash dedi. Va kechaning dastlabki vaqtlarida namoz o'tigin. Ibn Abbas, Mujahid, Hasan va boshqalar bu oyatda xufton namozi ko'zda tutiladi dedi. Hasan ibn Muborak rivoyat qilgan yana bir rivoyatda sham namozi bilan xufton namozi ko'zda tutiladi degan. Payg'ambar alayhissalom kechaning dastlabki vaqtlaridagi namozlar sham namozi bilan xufton namozidir dedi.
Mujahid, Muhammad ibn Ka'b, Qatada va Zakhak qatorliqlarmi u sham namozi bilan xuftan namozidir dedi. Bu oyat Isro kechasi 5 vaqt namozining farz bo'lishidan ilgari nozil bo'lgan bo'lishimi ehtimolga yaqindir. Chunki 5 vaqt namoz farz bo'lishidan ilgari kun chiqishdan burun va kun o'ltirishdan burun o'qiladigan 2 vaqt namoz farz edi. Kechada namoz o'qishmi payg'ambar alayhissalomga va ummatiga vojib edi. Keyin ummatidan saqit qilinib, payg'ambar alayhissalomga vojib qilingan peti bir mezgil qoldi. Ondan payg'ambar alayhissalomdan saqit qilindi. Yaxshiliklarning yomonliklarni o'chiradiganligi to'g'risida. Shubhisizki, yaxshi ishlar orqali yomon ishlar yuyiladi. Agar bir kishi yaxshi ishlarni qilsa, uning ilgirki gunohlari yuyiladi. Bu haqda Imom Ahmad, Abu Davud, Tirmiziy, Nasa'iy va Ibn Majah qatorliqlar mu'minlarning xalifasi Ali ibn Abu Talib radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Men payg'ambar alayhissalomdan bir hadis anglasam, u hadisda menga Alloh taolo xohlagan narsa bilan manfaat yetkazadi. Agar biror odam menga payg'ambar alayhissalomning hadisini so'zlab bersa, u hadisning to'g'riligini isbotlash uchun uning qasam qilishini talab qildim. Agar u menga qasam qilib bersa, men uning ishini etdim. Bir qatim menga Abu Bakr hadis so'zlab berdi. Abu Bakr rost so'zlaydi. U payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini anglagan. Bir musulmon bir gunohni qilsa, ondan tahorat olsa va 2 rakat namoz o'qisa, uning gunohi mag'firat qilindi. Imom Buxoriy va Muslim musulmonlarning xalifasi Osman ibn Affon radhiyallohu anhu nang kishilarga payg'ambar alayhissalom olgan tahorat o'xshash tahorat ilib ko'rsatganligini, ondan mundoq deganligini rivoyat qiladi. Men payg'ambar alayhissalomning mushundoq tahorat olganligini ko'rdim. U tahorat ilib bo'lib mundoq dedi: Kimki bu mening tahoratimga o'xshash tahorat olsa, ondan ko'nglida hech narsa o'ylamay 2 rakat namoz o'qisa, uning ilgirki gunohlari mag'firat qilindi. Imom Buxoriy va Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Aytib beqinglarchi, agar sizlarning biringlarning ishki oldida suyliq yiqib turadigan o'stang bo'lsa, u odam har kuni 5 qatim o'stangni yuyinsa, uning badanida kirdan asar qalamdi. Sahobalar, yo'q, Allohning payg'ambari dedi. Payg'ambar alayhissalom 5 vaqt namozmi shuning o'xshaydi. Lekin Alloh taolo o namozlar bilan gunohlarni va xatoliklarni o'chirdi dedi. Imom Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Agar bir inson cho'ng gunohlarni qilmaganli bo'lsa, 5 vaqt namoz bir namozdan yana bir namozgacha, juma namozidan bir juma, ya'ni bir jumagacha, Ramazonning ro'zasi bir Ramazondan yana bir Ramazongacha bo'lgan arliqdagi o'tkazilgan gunohlarni yuydi. Imom Buxoriy ibn Mas'ud radhiyallohu anhudan mundoq rivoyat qiladi. Bir odam bir ayolni birini so'yib oldi. Ondan u payg'ambar alayhissalomning qishig'iga kelib, uning ahvolini xabar qildi. Shomla Alloh taolo kunduzning 2 tarafida, ya'ni atiganda va kechqurun vaqtlarida va kechaning dastlabki vaqtlarida namoz o'qigan, shubhisizki yaxshi ishlar orqali yomon ishlar yuyildi degan oyatni nozil qildi. Ondan hiliq odam, ey Allohning payg'ambari, bu oyatning hukmi ma'lum xosmi dedi. Payg'ambar alayhissalom ummatimning hammasiga o'rtoqdir dedi. Imom Ahmad ibn Abbos radhiyallohu anhudan mundoq rivoyat qiladi. Bir odam Umarning qishig'iga kelib, o'zining qishig'iga bir ayolning bir narsa to'lish uchun kelganligini, shuning bilan u ayolni qozloq uyga kirib, jimadan boshqa hamma ishni qilganligini aytadi. Umar sangvoy, uning eri Alloh yo'liga chiqib ketgan bo'lishi mumkin deydi. Bu yerda eri Alloh yo'lida jihodga yoki da'vat va ilm talab qilish qatorli ishlarga chiqib ketgan bo'lsa, qilgan gunohning texim ig'ir bo'lganligini ko'zda tutilgan bo'lishi mumkin. U ha shundoq dedi. Umar Abu Bakrni qishig'i berib undan so'ragan dedi. U Abu Bakrni qishig'iga kelib undan so'raydi. U Umarga o'xshashlar, uning eri Alloh yo'liga chiqib ketgan bo'lishi mumkin. Sen payg'ambar alayhissalomning qishig'iga berib undan so'ragan dedi. Ondan o payg'ambar alayhissalomning qishig'iga keladi. Payg'ambar alayhissalom ularga o'xshashlar, uning eri Alloh yo'liga chiqib ketgan bo'lishi mumkin deydi. Shu chog'da Qur'ondagi kunduzning 2 tarafida, ya'ni at deganda va kechqurun vaqtlarida
va kechining dastlabki vaqtlarida namoz o'qigan. Shubhisizki, yaxshi ishlar orqali yomon ishlar yuyiladi. Bu tushunguchilar uchun o'z nasihatdir degan oyat nozil bo'ldi. Shuning bilan u odam, ey Allohning payg'ambari, bu oyatning hukmi ma'lum xosmi yoki insonlarning hammasi o'rtaqmi dedi. Umar uning maysiga bir mush urib, yo'q, sanil xos emas, balki insonlarning hammasi o'rtaqdir dedi. Ondan payg'ambar alayhisalom Umar ras aytdi dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Sizlardan burun o'tgan ummatlarning orasida nemishqa yomonlarni yer yuzida buzuqchilik qilishdan to'silgan aql egalari bo'lmadi. Ular orasidan buzuqchilikni to'sib, bizning nijotligimizga erishgan ozg'in kishilar. Buningdir mustasno. O'zlariga zulm qiluvchilar ishratlik turmushni qo'g'lishidi. Ular gunohkor odamlardir. Parvardigoring aholisi yaxshi bo'lgan yurtlarni zulm silib halok qilmaydi. Sura Hud 116-117 oyat to'g'risida. Qabiy ishlardan to'sadigan bir jamoaning cho'qim bo'lish to'g'risida. Alloh taolo mundaq deydi: ilgari o'tgan ummatlarning ichida nima uchun o'z ichida yuz berayotgan yomonlik, askilik va yer yuzida buzg'unchilik qilishdan to'sadigan yaxshi kishilar bo'lmadi. Ular orasidan buzuqchilikni to'sib, bizning nijotligimizga erishgan ozg'in kishilar bundan mustasno. Ya'ni ularning ichida bu turdagi odamlar nihoyat oz uchraydi. Ular ko'p emas. Alloh taolo tuyuqsiz g'azabi va azobi tushganda Alloh taolo ularga nijotlik beradi. Shunga Alloh taolo bu sharafli ummatni o'zlarining ichida yaxshilikqa buyuradigan, yomonlikdan to'sadigan bir turkum kishilarning bo'lishiga buyurib mundaq deydi: sizlarning oranglarda xayrli ishlarga da'vat qiladigan, yaxshi ishlarga buyurib, yomon ishlarni man'iy qiladigan bir jamoa bo'lsin. Ana shular maqsadiga erishguchilardir. Sura Al-Imron 104-oyat. Ibn Majah payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Shek shubhisizki, kishilar yomonlikni ko'rib turib, uni o'ngshimasa, ya'ni yomon ish qilgani yomonligidan to'smasa, yomon ish qilg'uchini yomonligidan to'smasa, ularga Alloh taolaning azobi umumyuzlik keladiganligidan derak beradi. Sizlardan burun o'tgan ummatlarning orasida nemishqa yomonlarni yer yuzida buzuqchilik qilishdan to'sadigan aql egalari bo'lmadi. Ular orasida buzuqchilikni to'sib, bizning nijotligimizga erishgan ozg'ina kishilar bundan mustasno. O'zlariga zulm qiluvchilar ishratlik turmushni qo'g'lishidi. Ya'ni ular ilgari qilib kelayotgan gunohlarni va yomon ishlarni qilishni davomlashtiraverdi. Unda qilishdan to'sgan yaxshi kishilarga parvo qilmaydi. Shuning bilan ularga tuyuqsiz azob keladi. Ular gunohkor odamlardir. Ondan Alloh taolo hech bir shahar aholisini o'zlariga zulm qilmoqchi halok qilmaganligini, ularni faqat o'zlariga zulm qilgandilar, ondan halok qilganligini, aholisi yaxshi bo'lgan shaharga ular o'zlariga zulm qilgan taqdirda azobning kelmaganligini xabar qiladi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: biz ularga zulm qilmadik, lekin ular o'zlariga o'zlari zulm qildi. Sura Hud 101-oyatning bir qismi. Parvardigoring bandalarga zulm qiluvchi emasdir. Sura Fussilat 46-oyatning bir qismi. Bismillahirrohmanirrohim. Agar Parvardigoring xohlasa edi, butun odamlarni albatta bir ummat, ya'ni bir dinda qiladi. Ular din to'g'risida davomli ixtilof qilishuvchilardir. Faqat Parvardigoringning rahmatiga erishganlar bundan mustasno. Alloh ularni shuning uchun, ya'ni ixtilof uchun yaratdi. Parvardigoringning men cho'qim butun jinlar va insonlar bilan do'zaxni to'shqizaman degan so'zi aniq belgilandi. Sura Hud 118-119-oyat to'g'risida. Alloh taolo zimin ahlining hammasini iymon etishga nisb qilmaganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda o'zining insonlarning hammasini iymonda yoki kufrda bir ummat qilishga qodir ekanligidan xabar qiladi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: agar Parvardigoring xohlasa edi, albatta yer yuzidagi kishilarning hammasi iymon etadi. Sura Yunus 99-oyatning bir qismi. Ular din to'g'risida davomli ixtilof qilishuvchilardir.
Faqat Parvardigoringning rahmatiga erishganlar buningdan mustasno. Ya'ni insonlar o'z aro dinlarida, millatining e'tiqodlarida, tutgan yo'llarida va ko'z qarashlarida davomli ixtilof qilishidi. Faqat payg'ambarlarga ergashib, Alloh taolaning o'zlariga avatgan payg'ambarlari yetkazgan dinda buyurgan ishlarga chin yopishib, marhamatga erishganlar ixtilof qilishmaydi. Bu ularning davomli ko'zlagan nishonidir. Hatto eng oxirgi payg'ambar kelganda ular uningga ergashdi, uni tasdiqladi va uningga yordam berdi. Shuning bilan ular dunyo va oxiratda baxt saodatga erishdi. Chunki ular nijotlikqa erishuvchi jamoadir. Imom Ahmad, Abu Davud, Tirmiziy va Ibn Majah qatorliqlar payg'ambar alayhissalomdan mundoq bir hadisni rivoyat qilgan. Payg'ambar alayhissalom shak shubasizki yahudiylar 71 firqa bo'linib ketdi. Xristianlar 72 firqaga bo'linib ketdi. Kelgusida bu ummat 73 firqaga bo'linib ketadi. Buningdan faqat bir firqadan boshqa hammasi do'zaxga kiradi dedi. Sahobalar: "Ey Alloh taolaning payg'ambari, nijotlikqa erishadigan o bir firqa kimlar?" dedi. Payg'ambar alayhissalom: "Mening va sahobalarimning yo'l tutganlar" dedi. Bu hadisni Hokim rivoyat qilgan. Parvardigoringning men cho'qim butun jinlar va insonlar bilan do'zaxni to'shqizaman degan so'zi aniq belgilandi. Alloh taolo hamma narsani oldin ola to'liq bilganligi va ijro qilishga tegishli hikmatining borligi uchun maxluqotlaridan jannatga loyiq bo'lganlarning do'zaxga loyiq bo'lganlarning borligiga ilgirla hukm chiqarib o'tgan va belgilab o'tganligini xabar qildi. Alloh taolo jahannamni cho'qim jinlar va insonlarning gunohlari bilan to'shqizadi. Buningda Alloh taolo yetarlik pokiti va to'liq hikmati bor. Imom Buxoriy va Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning bundoq deganligini rivoyat qiladi. Jannat bilan do'zax munozirlashib qoldi. Jannat: "Nemishqa menga faqat ojiz va miyib insonlar kiradi" dedi. Do'zax: "Men menga takabburlarning va zolimlarning kirishiga tanlandim" dedi. Shuning bilan g'olib va buyuk Alloh taolo jannatga: "Sen mening rahmatim, sen bilan o'zim xohlagan kishiga marhamat qilaman" dedi. Do'zaxqa: "Sen mening azobim, sen bilan o'zim xohlagan kishidan intiqom olaman, har ikkinglar to'shqizilsizlar" dedi. Jannatga kelsak, uningga davomli bir ortiq joy bo'ladi. Toki Alloh taolo jannat uchun uning ortiq yerida o'ltiraqlashadigan maxluqlarni yaratadi. Do'zaxga kelsak, u hamisha yana bormi deb turadi. Toki aziz Parvardigor qadamini uning ustiga qo'yib, shuning bilan do'zax: "Sening izzating bilan qasam bo'ldi, to'lib ketdim" deydi. Bismillahirrohmanirrohim. Ko'nglingni xotirjam qilish uchun sana payg'ambarlarning qissalarini bayon qilib beramiz. Bu qissalar haqiqatni, mu'minlar uchun vazn-nasihat, ibratlarni o'z ichiga olgan. Sura Hud 120-oyat to'g'risida. Alloh taolo mundoq deydi: "Ey Muhammad, biz sana bayon qilib bergan sendan ilgari o'tgan payg'ambarlar bilan ularning ummatlari haqidagi qissalar, ularning orasidagi munozara va talash-tortishlarning qandoq ilib berilganligi, payg'ambarlarga yuklangan bo'hton va yetkazgan arziyatlar, Alloh taolaning mu'minlar guruhiga qandoq yordam berganligi, dushmanlardan iborat kofirlarni qandoq halok qilganligi to'g'risidagi bu xabarlarning hammasini sening ko'nglingni xotirjam qilish uchun sana ilgari o'tgan payg'ambar qarindoshlaringning san ulga bo'lishi uchun san so'zlab beramiz. Bu qissalar haqiqatni, mu'minlar uchun vazn-nasihat, ibratlarni o'z ichiga olgan. Ibn Abbos, Mujohid va bir turkum salaf olimlari bu yerda bu sura o'z ichiga olgan haqiqat, vazn-nasihat va ibratlar ko'zda tutiladi dedi. Bu to'g'ridir. Ya'ni bu sura payg'ambarlar haqidagi qissalarni, Alloh taolaning ularni va ularga iymon etgan mu'minlarni qandoq qutqizganligini va kofirlarni qandoq halok qilganligini o'z ichiga oladi. Ey Muhammad, bu surada sana haqiqiy qissalar, rost xabarlar, kofirlarni cho'chitadigan vazn-nasihatlar va mu'minlar oldigan ibratlik bayon qilindi.
Bismillahirrohmanirrohim. İman etmaydiganlarga aytqinki, sizlar öz yolunlar boyunca harakat qilinglar. Bizmi öz yolumuz boyunca harakat qilayli. Sizlar ishonlarning oqibatini kutinglar. Bizmi albatta shuni kutamiz. Sura Hud 121, 121, 122 oyat to'g'risida. Allah Taala payg'ambarini Parvardigor tarafidan elib kelgan narsaga iymon etmaydiganlarga tahdid selish yuzidan mundaq deyishga buyurdi. Sizlar öz yolunlar boyunca harakat qilinglar. Yani öz prinsiplar boyunca qilinglar. Bizmi öz yolumuz, yani öz prinsipimiz boyunca harakat qilayli. Sizlar ishonlarning oqibatini kutinglar. Bizmi albatta shuni kutamiz. Yani yaxshi oqibatning kimga bo'lganligi pat yaqindan bilib qolasizlar. Shak shubhisizki zolimlar nijot topolmaydi. Alloh taolo payg'ambariga qilgan va'dasini cho'qim amalga oshirdi. Alloh taolo unga yordam berdi, uni kuchlantirdi. Onun sözünü üstünlük eriştirdi. Kafirlarning sözünü xar qildi. Allah Taala g'olibdir ve hikmet bilan ish qiluvchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Osmonlardagi va zamindagi g'aybni bilish Allohga xosdir. Hamma ish Allohga qaytariladi. Allohga ibodat qilgin va Allohga tavakkul qilgin. Ya'ni hamma ishingni Allohga topshirgin. Parvardigoring qilayotgan ishlaringlardan g'ofil emasdir. Sura Hud 123 oyat. Allah Taala bu oyatda o'zining osmonlardagi va zamindagi g'aybni bildiganligini, qaytib boradigan o'rnining o'zining dargohi ekanligini, insonlardan hisob oladigan kun, ya'ni har bir odamga amaliga qarta mukofot yoki jazo beriladiganligini, barliq narsalarni yaratish Alloh Taologa xos ekanligini va hamma ish Alloh Taologa qaytariladiganligini xabar qiladi. Ondan Allah Taala payg'ambarini Alloh Taologa ibodat qilishga va barliq ishlarda uningga tavakkul qilishga buyurdi. Alloh Taologa tavakkul qilgan va uningga qaytgan kishilarga Alloh Taolo yetarlikdir. Parvardigoring qilayotgan ishlardan mag'ofil emasdir. Ya'ni ey Muhammad, seni inkor qiluvchilarning qilmishlari Alloh Taologa maxfi emasdir. Balki Alloh Taolo ularning hamma ahvolini bilib turuvchidir. Allah Taala ularga kelgusida ularning shu qilmishlari uchun dunyo va oxiratda eng qattiq jazo beradi. Ularga qarshi san agashganlarga dunyo va oxiratda yordam beradi. Alloh Taologa shukrlar bo'lsin. Sura Hudning tafsirisi tugdi. Sura Yusuf Makkada nazil bo'lgan 111 oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Alif Lam Ra. Bu ro'shan kitob oyatlaridir. Shubhisizki sizlarni tushunsin deb uni arabcha Qur'on qilib nazil qildik. Bu Qur'onni sana vahiy qilish orqali eng chiroyli qissani sana bayon qilib beramiz. Buningdan burun bu qissadan haqiqatan bexabar eding. Sura Yusuf 1, 2, 3 oyat to'g'risida. Qur'onning sifatlari to'g'risida. Alif Lam Ra. Bu üzülüb oqildigan elifba harflari to'g'risida Sura Baqarning 5ida tafsili so'zlagan. Bu ro'shan kitob oyatlaridir. Ya'ni bu ro'shan bayon qilingan Qur'on oyatlari bo'lib, ochiq bo'lmagan narsalarni ochiqlashtirib berdi. Uni oydinlashtirib, tafsili so'zlab o'tdik. Shubhisizki sizlarni tushunsin deb uni arabcha Qur'on qilib nazil qildik. Uning arab tilida nazil qilinishi shuning uchunki arab tili eng fasohatlik, eng ravon, so'zlikka eng boy, ko'ngildagini ifodalashda eng kuchli bo'lgan bir tildir. Shunga Alloh taolo eng sharafli kitob Qur'onni arab eng sharafli til bilan, eng sharafli payg'ambar Muhammad alayhissalomning sharafli farishta Jibril alayhissalomning vasitasi orqali nazil qildi. Qur'on eng sharafli zaminda nazil qilindi. O yillarning ichidagi eng sharafli oy Ramazon oyida nazil bo'lishga boshladi. O hamma tarafdan mukammaldir. Shunga Alloh taolo bu vaqtda mundoq dedi: "Bu Qur'onni sana vahiy qilish orqali, ya'ni bu Qur'onni bizning sana vahiy qilganligimiz sababi bilan eng chiroyli qissani sana bayon qilib beramiz." Bu oyatning nazil bo'lishi sababi to'g'risida. Bu oyatning nazil bo'lish sababi haqida Ibn Jarir Ibn Abbos radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Sahobalar: "Ey Rasululloh, bizga qissa so'zlab bergan bo'lsang", dedi. Shuning bilan eng chiroyli qissani sana bayon qilib beramiz degan oyat nazil bo'ldi.
Bismillahirrohmanirrohim. Öz vaqtida Yusuf öz atasiga: "Ey ata, men haqiqatan tushimda 11 yulduzning va oy bilan kunning menga sajda qilganligini ko'rdim" dedi. Sura Yusuf 100-oyatning bir qismi. Sura Yusuf 4-oyat to'g'risida. Yusuf alayhissalomning tushi to'g'risida. Alloh taolo mundaq deydi: "Ey Muhammad, qavminga so'zlab berdigan qissalardan ularga Yusuf alayhissalomning qissasini so'zlab bergin." O'z vaqtida Yusuf alayhissalom otasiga ko'rgan tushni aytib berdi. Uning otasi Yaqub alayhissalomdir. Yaqub alayhissalom Ishaq alayhissalomning o'g'lidir. Ishaq alayhissalom İbrahim alayhissalomning o'g'lidir. İbn Abbas radhiyallohu anhu mundaq deydi: Payg'ambarlarning tushi vahiydir. Tafsirshunaslar bu tushga ta'bir berib mundaq deydi: 11 yulduz Yusuf alayhissalomning qarindoshlaridan derak berdi. Yusuf alayhissalomdan boshqa ular 11 o'g'il edi. Kun bilan oy uning otasi bilan onasidan derak berdi. Bu İbn Abbas, Zakhak, Qatada, Sufyan Savari va Abdurrahman ibn Zayd qatorliqlardan rivoyat qilingan. Bu tush 40 yildan keyin amaliyot yuz bergan. Ba'zi tafsirshunaslar 80 yildan keyin yuz bergan deb qaraydi. O tush Yusuf alayhissalom ata-onasini o'zining podshohlik taxtiga o'ltirg'izgan qarindoshlari oldida qarab turgan chog'da amaliyotga aylandi. Ular shohlarga ta'zim qilish odati bo'yicha Yusufga sajda qilishdi. U: "Ey ata, mana bu burun kichik vaqtimda ko'rgan tushimning ta'biridir. O tushimni Parvardigorim menga haqiqatan rostlik chiqardi." Sura Yusuf 100-oyatning bir qismi. Bismillahirrohmanirrohim. Otasi ya'ni Yaqub alayhissalom: "Ey o'g'lim, tushingni qarindoshlaringga aytmagin. Sana suiqasd qilib salmasin. Shayton insonga haqiqatan oshkora dushmandir" dedi. Sura Yusuf 5-oyat to'g'risida. Yusuf alayhissalomning otasining shaytonning hiyla mikrdan saqlanish uchun bu tushni maxfiy tutishga buyurganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda Yaqub alayhissalomning o'g'li Yusuf alayhissalomga u ko'rgan tushni otasiga aytib bergan chog'da aytgan so'zidan xabar berdi. Bu tushning ta'biri Yusuf alayhissalomning uning qarindoshlarining bosh egishi. Qarindoshlarining uni haddidan ortiq cho'ng bilganlikdan uningga ehtirom bildirib va hurmatlab sajda qilishdan iboratdir. Yaqub alayhissalom Yusuf alayhissalomning o'z qarindoshlaridan biriga bu tushni so'zlab bersa, qarindoshlari uningga hasad qilib, qasd qilib qo'yishdan qo'rqdi. Yusuf alayhissalom mundaq dedi: "Tushingni qarindoshlaringga aytmagin. Sana suiqasd qilib salmasin, ya'ni hiyla ishlatib sana ziyonkashlik qilib qolmasin." Imom Muslim payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi: "Agar sizlarning biringlar yaxshi tush ko'rsa, uni so'zlab bersin. Agar yomon tush ko'rsa, yana bir tarafiga o'rilib yotsin. So'l tarafiga 3 qatim tukursin. Alloh taologa sig'inib, shu tushning yomonligidan panoh tilasin. O tushini hech kimga so'zlab bermasin. Shunday qilsa, o tushi uningga hargiz ziyon solmaydi." Imom Ahmad, Abu Davud va Ibn Majah qatorliqlar Muaviya ibn Hayda Qusharidan rivoyat qilgan boshqa bir hadisda payg'ambar alayhissalom mundaq degan: "Qushning putiga eslib ko'rgan tush ta'bir berilmasa, o tushga reallikqa aylanmaydi. Agar ona ta'bir berilsa, o reallikqa aylandi." Bismillahirrohmanirrohim. Shuningga, ya'ni san ulug' tush ko'rsatganiga o'xshash Parvardigoring seni payg'ambarlikka tanlaydi. Sana tush ta'birini bildirdi. Ajdodlaring İbrahim, Ishoqlarga ilgari Alloh o'zining ulug' ziminni berganidek, ulug' ne'matini berganidek, Samo Yaqub avlodiga o'zining ulug' ne'matini berdi. Shubsizki, Parvardigoring o'z marhamatiga kimning loyiq ekanligini obdan bilguchidir. Hikmat bilan ish qilguchidir. Sura Yusuf 6-oyat to'g'risida. Yusuf alayhissalomning tushga ta'bir berganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda Yaqub alayhissalomning o'g'li Yusuf alayhissalomga
Parvardigoring seni tanlab, bu yulduzlar bilan kun va oyni sana sajda qildirib tush ko'rsatdi deganligini bayon qildi. Shuningga, ya'ni sana ulug' tush ko'rsatganiga o'xshash Parvardigoring seni payg'ambarlikka tanlaydi. Sana tush tabirini bildirdi. Seni payg'ambar qilib avatdiq va sana vahiy qilish bilan ajdodlaring Ibrohim, Ishoqlarga ilgari Allah o'zining ulug' ne'matini berganidek, sanamo Yaqub avlodiga o'zining ulug' ne'matini berdi. Shubsizki, Parvardigoring o'z marhamatiga kimning loyiq ekanligini obdan bilgichidir. Hikmat bilan ish qilg'ichidir. Ya'ni Allah Taala payg'ambarlikni kimga berganligini obdan biladi. Bismillahirrohmanirrohim. Yusufning va qarindoshlarining qissasida so'rg'uvchilar uchun Allohning qudratini ko'rsatib beradigan haqiqatan nurg'un alomatlar bor. O'z vaqtida ular Yusuf va uning qarindoshi, ya'ni Bunyamin otamizga bizdan so'yimlikdir. Halbuki biz kuchli jamoadirmiz. Otamizning o ikkisini bizdan ortiq ko'rishi albatta ro'shan xatodir deydi. Ular Yusufni o'ltiruvdinglar, ya'ni uni yiroq bir chetga tashlayotanglar. Shu chaqda ota-onanglarning muhabbati sizlarga qoladi. Bu gunohdan keyin tavba qilib, yaxshi odam bo'lib ketsizlar deydi. Ulardan biri so'z qilib, Yusufni o'ltirmanglar. Agar uni otasidan yiroq qilmoqchi bo'lsanglar, uni quduqqa tashlayotanglar. Uni yo'ldan o'tgan karvonlar ilib olsin dedi. Sura Yusuf 7, 8, 9, 10 oyat to'g'risida. Yusuf alayhissalomning qissasi va uningdan ibratlar to'g'risida. Alloh taolo mundaq deydi: Yusuf alayhissalomning qissasida va uning bilan qarindoshlar haqidagi xabarda bu to'g'riliq so'rg'uvchilar va uni bilishni talab qilguvchilar uchun haqiqatan nurg'un ibrat va nasihat bordir. U ajoyib xabar bo'lib, uni xabar qilish haqliqdir. O'z vaqtida ular Yusuf va uning qarindoshi, ya'ni Bunyamin otamizga bizdan so'yimlikdir. Ya'ni ular o'ylig'ini bo'yicha qasam qilishib, Alloh taolo bilan qasamki, Yusuf va uning bilan bir onadan bo'lgan qarindoshi Bunyamin albatta otamizga bizdan so'yimlikdir. Halbuki biz kuchli jamoadirmiz. Ya'ni biz bir jamoatdirmiz. Bu ikki odam qandoqmi bir jamoatdan o'ta so'yimlik bo'lsin? Otamizning o ikkisini bizdan ortiq ko'rish albatta ro'shan xatodir deydi. Ya'ni otamizning o ikkisini bizning oldimizga qo'yishi va o ikkisini bizdan ortiq yaxshi ko'rishi albatta xatodir deydi. Ular Yusufni o'ltiruvdinglar yoki uni yiroq bir chetga tashlayotanglar. Shu chaqda otanglarning muhabbati sizlarga qoladi. Ular otanglarning muhabbati sizlarga qilishi uchun otanglarning muhabbatini sizlardan tortib olgan bu odamni otanglarning ko'z oldidan yo'qotuvdinglar. Uni o'ltiruvdish yoki yiroq bir joyga tashlaydish bilan uningdan qutulasizlar va sizlar otanglarning muhabbati bilan qolasizlar deydi. Bu gunohdan keyin tavba qilib yaxshi odam bo'lib ketsizlar deydi. Ulardan biri so'z qilib, Qatada va Muhammad ibn Ishoq so'z qiluvchi ularning hammadan cho'ng bo'lib, uning ismi Robil edi, dedi. Sudi u so'z qiluvchi Yahuzadir dedi. Mujohid u Shamun Saqadir dedi. Yusufni o'ltirmanglar, ya'ni uni uch ko'rish va yomon ko'rish sizlarni uni o'ltirishga kelib bormison dedi. Ularga uni o'ltirishga hech qanday sabab yo'q edi. Chunki Alloh taolo uningdan kutgan, uningga payg'ambarlik bilan vahiy qilish, uni Misr zaminiga ega qilish va podshoh qilish qatorliq ish cho'qim ijro qilindi va amallashdi. Alloh taolo Robilning so'zi bilan ularni Yusufni o'ltirishdan yondirdi. Ular Yusufni Robilning ko'rsatmasi bo'yicha quduqqa tashlab etdi. Uni yo'ldan o'tgan karvonlar ilib olsin dedi. Ya'ni uni yo'ldan o'tgan yo'lovchilar ilib olsin. Buning bilan sizlar uningdan qutulasizlar. Uni o'ltirishning hojati yo'q. Agar uni otasidan yiroq qilmoqchi bo'lsanglar, ya'ni agar e'tiqodlaringlarni qilishga niyat qilsanglar, uni quduqqa tashlabtanglar. İbn Abu Hatem Salima ibn Fazil'dan Muhammad ibn Ishoqning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Ular haqiqatan rahimni uzish, ota-onasini qaqshitish
hech gunoh bo'lmagan, ig'zidan ona suti purab turadigan narisida bolaga mehr shafqat qilmaslik, hurmatga sazovar, fazilat egasi bo'lgan, yashinib qolgan odamga hurmat qilmaslik qatorliq cho'ng gunoh ishni qilishga birlikka keldi. Uning xatiri Alloh taolaning dargohida nihoyat cho'ngdir. Ota-onani hurmat qilish farzandlarining majburiyatidir. Shundoq turuqliq ular otasining yashinib, ko'nglining noziklashib ketganiga qaramay, bola bilan uning suyimlik otasining orasini ayirib etdi. Narisida bolani yaxshi ko'rgan kishining Alloh taolaning dargohidagi darajasi yuqoridir. Ular aciz, yesh kichik ota-onasining mehr shafqatiga va muhabbatiga muhtoj bo'lgan bir kichik bolani otasidan ayirib etdi. Alloh ularni mag'firat qilsin. Alloh taolo eng marhamatli zotdir. Ular haqiqatan nihoyat cho'ng gunohni ustiga yuklab oldi. Bismillahirrohmanirrohim. Ular aytdi: "Ey otamiz, nemishqa Yusuf to'g'risida bizga ishonmaysan? Halbuki biz uningga haqiqatan yaxshi niyatdamiz. Albatta uni bizga qo'shib qo'ygan. Yeb, ichib, o'ynab, kulib kirsin. Uni biz cho'qim yaxshi muhofaza qilamiz." Sura Yusuf 11-12 oyat to'g'risida. Qarindoshlarining Yusuf alayhissalomni sirtqa olib chiqishiga ruxsat so'raganligi to'g'risida. Ular o'zlarining cho'ng qarindoshi Robinning ko'rsatgani bo'yicha Yusuf alayhissalomni olib chiqib, uni quduqqa tashlab o'tishga birda kelishgandan keyin otasi Yaqub alayhissalomning qishig'iga kirib mundoq dedi: "Nemishqa Yusuf to'g'risida bizga ishonmaysan? Halbuki biz uningga haqiqatan yaxshi niyatdamiz. Bu bir sapsata va quruq da'vo bo'lib, otasining uni yaxshi ko'rganligiga dillarida hasad qilganligidan ular uning dal aksini qilmoqchi bo'ldi. Ata uni bizga qo'shib qo'ygan, ya'ni uni biz bilan avatgin. Yeb, ichib, o'ynab, kulib kirsin." Ibn Abbos bu oyatni mundoq tafsir qildi: "Yugurib, o'ynab, ko'ngil ichilib kirsin." Qatada, Zakhak, Sudi va boshqalar ham shunga o'xshash dedi. Uni biz cho'qim yaxshi muhofaza qilamiz. Ular biz uni qo'g'daymiz, sen uchun yaxshi muhofaza qilamiz deydi. Bismillahirrohmanirrohim. Yaqub uni, ya'ni Yusufni ilib ketsanglar, rastilla xotirjam bo'la olmayman. Sizlar g'aflat qilib uni bo'ri yeb qo'yishdan ansirayman dedi. Ular biz kuchli bir jamoa turuqliq uni bo'riga yegizib qo'ysak, o chaq biz albatta ziyon tortuvchilardan bo'lamiz dedi. Sura Yusuf 13-14 oyat to'g'risida. Otasining bergan javobi to'g'risida. Alloh taolo o'zining payg'ambari Yaqub alayhissalomning o'z o'g'illariga ular Yusuf alayhissalomni o'zlari bilan sahradagi o'tloqqa elib chiqishga ruxsat qilishni otasidan so'raganda, uningga javoban otasining mundoq deganligi to'g'risida. Uni, ya'ni Yusufni elib ketsanglar, rastilla xotirjam bo'la olmayman. Ya'ni sizlar uni elib ketgan vaqt ichida uningdan ayrilish menga ig'ir keladi. Yaqub alayhissalomning mundoq deyishi uning Yusuf alayhissalomni haddidan ziyod yaxshi ko'rganligi, uningda katta yaxshilik, payg'ambarlik, yaratilish va axloq jihatdagi kamolat qatorliq alomatlardan darak berganligi uchun Alloh taolaning salomi va marhamati uningga bo'lsin. Sizlar g'aflatda qilib uni bo'ri yeb qo'yishdan ansirayman. Yaqub alayhissalom sizlar o'qiya etish, mollaringlar qarash qatorliq ishlar bilan bo'lib ketib, uning bilan qaranglar bo'lmay qilib, sizlar diqqat qilmagan chaqda uni bo'ri yeb qo'yishdan qo'rqaman dedi. Ular otasidan bu so'zlarni anglab, uni Yusufga qilmoqchi bo'lgan qasdlari uchun bana qilmoqchi bo'lishdi. Ular otasiga shu vaqtning o'zida javob berib mundoq dedi: "Biz kuchli bir jamoa turuqliq uni bo'riga yegizib qo'ysak, o chaqda biz albatta ziyon tortuvchilardan bo'lamiz." Ular biz bir to'p kishi turuqliq, agar bo'ri uni hujum qilib, uni oramizdan yeb ketib qolsa, o chaq biz albatta halok bo'lg'uchilar va ojiz kelib qolgan kishilardan bo'lib qolamiz deydi. Bismillahirrohmanirrohim. Ular Yusufni ilib chiqib ketgan va uni quduqqa tashlashni birda qaror qilishgan chaqda biz Yusufga kelgusida ularga bu ishni sening Yusuf ekanligingni ular uqmaydigan paytda aytqin deb vahiy qildik. Sura Yusuf 15-oyat to'g'risida. Yusuf alayhissalomning quduqqa tashlanganligi to'g'risida. Alloh taolo mundoq deydi:
Yusuf alayhissalomning qarindoshlari uni otasidan qayta so'rab, oxiri uni otasining yonidan ilib chiqib, uni quduq tashlashni birda qaror qilishgan chog'da, bu qaror ularning Yusufga qilganlarining nihoyat cho'ng ekanligini ko'rsatib berdi. Chunki ularning hammasi uni quduqqa tashlashga kelishdi. Otasining oldida uni hurmat qilganligini, uningga quchoq ochadiganligini va uningga xushallik bag'ishlaydiganligini izhor qilish orqali uni otasining yonidan ilib chiqdi. Aytilishicha, Yaqub alayhissalom Yusuf alayhissalomni ularga qo'shib qo'ygan chog'da uni quchoqlab, suyib va uningga duo qilib uzitib qo'ygan ekan. Sudi va boshqalar mundaq deydi. Ular Yusuf alayhissalomni ilib, otasining ko'zidan g'oyib bo'lib, ko'rinmagidek joyga borganda, birdilla uning bo'lgan hurmati arziyat berishga o'zgartib, tillash, urush va uning boshqa ishlar bilan uning arziyat berishga boshladi. Uni tashlashga kelishib olgan quduqni qishiq elib kelib, arg'amchi bilan bog'lab quduqqa sangalatdi. Agar ulardan biriga yolvorib yelinsa, uni uratdi va haqorat qiladi. Agar u quduqning cho'risiga islab olsa, uni ikki qo'liga uratdi. Ular uni sangalatib quduqning yarmiga yetganda arg'amchini kesib etdi. Shuna bilan u suvga tushib cho'kib ketdi. Undan u quduqning o'tirisiga Rag'uba deb atalgan bir toshning ustiga chiqib o'ltirdi. Biz Yusufga kelgusida ularga bu ishni sening Yusuf ekanligingni ular uqmaydigan paytda aytgan deb vahiy qildik. Alloh taolo o'zining mehr shafqatini, marhamatini va qiyin holatda osonlikni tushirdiganligini eslatib, Yusuf alayhissalom shu qiyin ahvolda qolgan chog'da uning ko'nglini tasalli tepish va xotirjam bo'lish uchun uningga mundaq vahiy qilganligimizni bayon qildi. Ey Yusuf, sen duch kelgan bu ishlardan qayg'urma. Sana bu ahvoldan qutulishning yaxshi bir chorasi topiladi. Allah ularga qarshi sana yordam berdi. Seni ustunlikka erishtirdi. Martabani yuqori ko'tardi. Kelgusida sen ularning san qilgan bu qilmishlarini ularga aytib bersan. Ular uqmaydigan paytda Ibn Abbas radhiyallohu anhu mundaq dedi. Ular seni tonimaydigan va uqmaydigan paytda sen ularning san qilgan bu qilmishlarini ularga aytib bersan. Bismillahirrohmanirrohim. Ular kechda otasining oldiga yig'lab kelishdi. Ular otamiz Yusufni narsalarimizdan endi qo'yib yugurishga ketib qopdiq. Uni bo'ri yeb ketibdi. Rost gap qilsaqmi sen bizga ishonmaysan deydi. Ular Yusufning ko'ngligini yolg'ondan qonga bo'yab ilib kelishgan edi. Yaqub bu ishlarni nafsonlar sizlarga chiroyli ko'rsatib qilg'izibdi. Men faqat chiroyli tasavvur qilaman. Sizlarning o'sha yolg'on so'zlaringizni ko'tarishimga Alloh madadkordir dedi. Sura Yusuf 16, 17, 18 oyat to'g'risida. Yusuf alayhissalomning qarindoshlarining otasiga ko'rsatgan hiyla-mikr to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda Yusuf alayhissalomning qarindoshlari uni quduqqa tashlab etgandan keyin ko'rsatgan ma'nosidan xabar qiladi. Ular kech qorong'uligida otasining oldiga yig'a zora qilishga Yusuf uchun pushaymon va nadomatlarini izhor qilishgan va otasining g'amini yeyishgan qiyofatda qaytib keladi. Ular yuz berdi deb o'ydirib chiqqan bu ishdan yasalmalik bilan uzr qilib mundaq deyishdi. Yusufning narsalarimizning yonida, ya'ni kiyim-kechak va narsa keraklarimizni qishida qo'yib, yugurishga ketib qoldik. Uni bo'ri yeb ketibdi. Yaqub alayhissalom ansirgan va hazar aylagan ish mana shu edi. Rost gap qilsaqmi sen bizga ishonmaysan. Ular qilganlariga Yaqub alayhissalom ishonish uchun nihoyat cho'ng hissasiz qilgan qiyofat kirib olgan edi. Ular biz bilamiz, agar biz seningcha rasullardan bo'lgan bo'lsaqmi, bu ishda sen bizga ishonmaysan. Bu qandoq bo'lgani? Sen bizga tuhmat qilyapsan. Chunki sen uni bo'ri yeb qo'yishda ansirgan eding. Uni bo'ri yeb ketibdi. Yuz bergan bu ishning g'alati bo'lganligi va shundaqla bizning bu ishimizga to'g'rilanib qolganligi uchun sen bizni yolg'onchi deyishga haqli emassan deydi. Ular Yusufning ko'ngligini yolg'ondan qoni bo'yab ilib kelishgan edi. Ular bu ish bilan o'zlari kelishib olgan hiyla-mikrni rastga chiqarishga urinayotdi. Mujohid, Sudi va bir qancha kishilarning aytishicha, ular bir qo'zini bo'g'izlab, uning qini bilan Yusufning ko'ngligini bo'ygan. Ular
uning bilan bo'ri uni bu ko'ngliki bilan yeb ketibdi, ko'ngliki uning qini bilan bo'yilib ketibdi degan gumonga solmoqchi bo'lgan. Lekin ular uning ko'nglikini yirtishni unutgan. Shunga bu qilmishi Allohning payg'ambari Yaqub alayhisalomning oldida chinib qolgan. Yaqub alayhisalom ko'nglida ularning ishidan gumonlanganligi uchun ularga orqasini qilib turib bundoq dedi: "Bu ishni nafsonlar sizlarga chiroyli ko'rsatib qilg'izibdi. Men faqat chiroyli tasavvur qilaman. Yana sizlar kelishib qilgan bu ishqa Alloh o'z yordami va mehr shafqati bilan uni oydinlashtirguncha men chiroyli sabr qilaman. Sizlarning mushu yolg'on so'zlaringizni ko'tarishimga Alloh madadkordir. Yana sizlar da'vatgan mushu yolg'on so'zlaringlarni va hilm-ikramlarni ko'tarishimga Alloh taolo madadkordir." Bismillahirrohmanirrohim. Bu yerdan bir karvon o'tdi. Ular suvchisini suv elib kelishga avatdi. O so'g'isini quduqqa tashladi va "Xo'sh xabar, mana bir o'g'il bola" dedi. Ular uni tijorat milsipitida maxfiy tutishdi. Ularning qilmishlarini Alloh bilib turg'uchidir. Ular Yusufni sanoqliq bir qancha tangaga arzon bahoda sotib etdi. Chunki ular Yusufga qiziqmagan edi. Sura Yusuf 19-20 oyat to'g'risida. Yusuf alayhisalomning quduqdan chiqarilganligi va uning sotilganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda Yusuf alayhisalomning qarindoshlari uni heliqi quduqqa tashlab yolg'iz qoldirib ketgandan keyin beshidan o'tgan ishlardan xabar qiladi. Abu Bakr ibn Iyash mundoq dedi: Yusuf alayhisalom quduqda 3 kun turgan. Muhammad ibn Ishoq mundoq deydi: Yusuf alayhisalomning qarindoshlari uni quduqqa tashlagandan keyin shu kuni ular quduqning atrofida o'ltirib, uning nima bo'lganligiga va qanday ish yuz berganligiga qaradi. Shuning bilan Alloh taolo Yusuf alayhisalomning qashiga bir karvonni kelishga muyassar qildi. Karvon shu quduqqa yaqin bir joyga tushkun qilib, suvchisini quduqdan suv elib kelishga avatdi. Suvchisi quduq beshiga kelib chelikini quduqqa sangilatganda Yusuf alayhisalom chelikka ching eslab oldi. Suvchi uni tortib chiqarib, xushal bo'lgan holda mundoq dedi: "Xo'sh xabar, mana bir o'g'il bola." Ular uni tijorat milsipitida maxfiy tutishdi. Avfi bu oyat haqida Ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Ya'ni Yusuf alayhisalomning qarindoshlari uning ishini maxfiy tutishdi. Uning o'zlarining qarindoshi ekanligini yoshirdi. Yusuf alayhisalom qarindoshlarining o'ltirib o'tishdan qo'rqib o'z ishini yoshirdi va setilishni ixtiyor qildi. Uning qarindoshlari karvonning suvchisiga Yusufning setiladigan bola ekanligini aytdi. Suvchi hamrohlariga "Xush xabar, mana bir o'g'il bola, o setildi ekan" deb to'g'ladi. Shunday qilib uning qarindoshlari uni setib etdi. Ularning qilmishlarini Alloh bilib turg'uchidir. Ya'ni Alloh taolo Yusuf alayhisalomning qarindoshlarining va uni setib oluvchilarning qilmishlarini bilib turg'uchidir. Alloh ularning bu qilmishlarini o'zgartirishga va Yusuf alayhisalomni qo'g'dashga qodirdir. Lekin Alloh taolo bu ishda hikmati va oldin ola o'rinlashtirishi bo'lganligi uchun bu ishni shu oldin ola o'rinlashtirish va oldin ola chiqarilgan hukm bo'yicha ijro qilinishga qoldirildi. Yaratish va amr qilish, ya'ni koinotni tasarruf qilish rostilla Allohning ilkididir. Olamlarning parvardigori Allohning darajasi kattadir. Sura A'rof 54-oyatning bir qismi. Oldingi tafsir bo'layotgan oyatda Alloh taolo payg'ambari Muhammad alayhisalomga "Men sening qavmingning sana yetkazayotgan arziyatlarini bilib turman. Men ularga inkos qaytarishga qodirman, lekin men ularga muhlat beraman." Ondan xuddi Yusuf alayhisalomga qarindoshlari ustidan hukmronlik qilishni va yaxshi oqibatni ato qilganidek, "Sana ularning ustidan hukmronlik qilishni va yaxshi oqibatni ato qilaman" deganligini ishorat qildi va bildirdi. Ular Yusufni sanoqli bir qancha tangaga arzon bahoda sotib etdi. Mujohid va Ikrama Alloh taolo bu oyatda uning qarindoshlari ozg'in pul sotib etdi dedi. Ya'ni ular uni nihoyat arzon bahoda sotdi.
Chunki ular uning qiziqmaydi. Agar setib olg'uvchilar uni haqsiz talab qilgan bo'lsa-mu, uning qarindoshlari buni cho'qim qabul qiladi. Ular uni eng arzon bahoda sotganlik uchun Alloh taolo sanoqli bir qancha tengiga arzon bahoda setyapti dedi. Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu ular uni 20 tengiga sotgan dedi. Ibn Abbas, Navf, Bakkali, Sudi, Qatada va Atiya Awfi qatorliqlarmi Mas'udga o'xshash dedi va ular 20 tengini 2 tengidan bo'lishdi deganini qo'shib qo'ydi. Chunki ular Yusufga qiziqmagan edi. Zakhok bu oyat haqida mundoq deydi. Bu shuning uchunki ular Yusuf alayhissalomning payg'ambar ekanligini, g'olib va buyuk Alloh taolaning dargohida martabasining yuqori ekanligini bilmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Uni setib olgan Misrlik odam ayoliga uni yaxshi kutgin. Bizga qatar yoki baliq qilib olarmiz dedi. Shuningdek, yana Yusufni quduqdan qutqazganimizdek, Yusufni Misr zaminiga yerlashtirdik. Uningga tush tabirini o'rgatdik. Alloh xohlagan ishni amalga oshirishga qodirdir, lekin insonlarning to'lisi buni uqmaydi. Yusuf qaroniga yetganda uningga hikmat bilan ilm ato qildik. Yaxshi ish qiluvchilarni shundoq mukofotlaymiz. Sura Yusuf 21-22 oyat to'g'risida. Yusuf alayhissalomning Misrdagi kechirmishlari to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda o'zining Yusuf alayhissalomga bo'lgan mehri shafqatidan uningga Misrlik odamni uchrashtirganligini xabar qildi. U odam uni setib olib, uningga alohida ko'ngil bo'ldi, hurmat qildi va oilasini uningga yaxshi qarashga tavsiya qildi. U odam Yusuf alayhissalomdagi yaxshilik alomatlarini bayqagan edi. Shunga u ayoliga mundoq dedi: "Uni yaxshi kutgin. Bizga qatar yoki baliq qiliblarmiz." Uni setib olgan odam Misrning vaziri Aziz edi. Abu Ishoq Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qildi. Eng farosatli inson 3 tur. Ularning biri ayoliga uni yaxshi kutgan degan Misrlik Azizdir. Ikkinchisi otasiga: "Ey ota, uni sen ishlatgin. Bu sen ishlatganlarning eng yaxshisidir, kuchli, ishonchlidir." Sura Qasas 26-oyatning bir qismi degan ayoldir. Uchinchisi Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu ni xalifalikka tayinlab qo'ygan Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhudir. Shuningdek, yana Yusufni quduqdan qutqazganimizdek, Yusufni Misr zaminiga yerlashtirdik. Uningga tush tabirini o'rgatdik. Alloh xohlagan ishni amalga oshirishga qodirdir. Ya'ni agar Alloh taolo biror ishni qilishni iroda qilsa, hech qanday to'solg'uga va qarshilikqa uchramaydi. Balki Alloh taolo o'zidan boshqa hamma narsaning ustidan g'olibdir. Said ibn Jubayr radhiyallohu anhu Alloh taolaning Alloh xohlagan ishni amalga oshirishga qodirdir degan oyatini mundoq tafsir qildi. Ya'ni Alloh taolo o'zi xohlagan narsani qilg'uchidir, lekin insonlarning to'lisi buni uqmaydi. Ya'ni ular Alloh taolaning mahluqotlaridagi hikmatini, mehr shafqatini va xohlagan narsani qildiganligini uqmaydi. Yusuf qaroniga yetganda, ya'ni Yusuf alayhissalom cho'ng bo'lib, aql to'shqan, tan qurilishi yetilishgan chaqda uningga hikmat bilan ilm ato qildik. Ya'ni uningga payg'ambarlikni berdik. Alloh taolo uning payg'ambarligini ana shu qavmlar orasida ato qildi. Yaxshi ish qiluvchilarni shundoq mukofotlaymiz. Ya'ni Yusuf alayhissalom yaxshi ish qiluvchi va Alloh taologa itoatmanlik bilan amal qiluvchi edi. Bismillahirrohmanirrohim. Yusuf turayotgan uydagi ayol, ya'ni Zulayxa, Yusufdan o'zi bilan munosabat o'tkazishni talab qildi. U eshiklarni taqovitib, "Beri kel" dedi. Yusuf Xudo panoh bersin. U ya'ni erim haqiqatan mening xo'jayinimdir. U meni yaxshi kutdi. O'zak zulm qiluvchilar haqiqatan nijot topolmaydi dedi. Sura Yusuf 23-oyat to'g'risida. Azizning ayolining Yusuf alayhissalomga oshiq bo'lib qilishi va u ayolning uningga ishlatgan hiyla-mekri to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda Azizning ayolining ishlaridan xabar qildi. Yusuf alayhissalom Misrda bu ayolning uyida turardi.
aziz ayoliga Yusuf alayhissalomga yaxshi qarashga tavsiya qilgan edi. Bu ayol Yusuf alayhissalomdan o'zi bilan jinsiy munosabat o'tkazishni talab qildi. Chunki u ayol Yusuf alayhissalomning ajoyib kelishgan, go'zal chiroyiga oshiq bo'lib qolgan edi. Bu oshiqlik uni Yusuf alayhissalomning oldida chiroyli yasanishga ilib bordi. O ishqlarni taqotib Yusuf alayhissalomni o'ziga chaqirib, "Beri kel" dedi. Yusuf alayhissalom buningdan o'zini tortdi va Xudo panoh bersin, u ya'ni erim haqiqatan mening xo'jayinimdir. U meni yaxshi kutdi. Ya'ni sening erim mening xo'jayinimdir. U menga yaxshilik qildi. Men uning ayoliga askilik qilish bilan javob qaytarmayman. O'ziga zulm qiluvchilar haqiqatan nijot topa olmaydi dedi. Bu oyatni Mujahid, Sudi, Muhammad ibn Ishoq va boshqalarmi shundoq tafsir qilgan. Bismillahirrohmanirrohim. O ya'ni Zulayxa Yusufga yaqinchilik qilishga bel bog'ladi. Parvardigorning ro'shan dalilini ko'rmagan bo'lsa, Yusufmi uning moyil bo'lgan bo'ladi. Biz Yusufni gunohdan va sad ishdan ana shundoq saqladik. Shubhisizki, Yusuf bizning sodiq bandalarimizdan edi. Sura Yusuf 24-oyat. Yusufmi uningga moyil bo'lgan bo'ladi. Bu oyatning ma'nosi Imom Bag'aviy ba'zi tekshirib muhokama yurgizuvchi tafsirsunos olimlardan Yusufmi uning talabini o'rinlashni o'ylab qolgan bo'ladi deb tafsir qilganligini rivoyat qilgan. Ondan Imom Bag'aviy bu o'rinda Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalom mundaq deganligini dalil asosida keltirdi. Alloh taolo farishtalarga aytdi: "Agar bir bandam bir yaxshilikni qilishni niyat qilsa, uningga u niyat uchun bir yaxshi ishning savobini yozinglar. Agar u bir yomon ishni niyat qilsa, ondan uni amaliyot qilmasa, uningga bir yaxshilikni yozinglar. U faqat uni qilishni mendan qo'rqib tark etdi. Agar u yomon ishni amaliyot qilsa, uning bir yomonlikning gunohini yozinglar." Bu hadisni Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Ba'zi tafsirsunoslar mazkur oyatni Yusuf alayhissalom u ayolni urushga bel bog'lagan deb tafsir qildi. Yusuf alayhissalom ko'rgan ro'shan daliliga kelsak, bu haqda bir qancha xil qarashlar bo'lib, Ibn Jarir mundaq degan: u o'zi Alloh taolaning qilishini o'ylagan shu yomon ishdan to'sadigan dalillaridan birini ko'rdi. Bu dalil Yaqub alayhissalomning yoki farishtaning surati bo'lishimi yoki shu ishdan to'sadigan bir parcha xat bo'lishi mumkin. Yuqoriqilardan birini muayyanlashtirishga hech qanday fakt yo'q. Shu eng to'g'risi uni Alloh taolaning aytganidek shubhat qoldirish kerak. Biz Yusufni gunohdan va sad ishdan ana shundoq saqladik. Ya'ni biz uningga fakt ko'rsatib, uni moyil bo'lgan ishdan saqlaganimizdek, biz uni hamma ishlarida yomon ishdan va qabih ishdan saqlaymiz. Shubhisizki, Yusuf bizning sodiq bandalarimiz edi. Ya'ni uni tanlangan pok va yaxshi kishilardan qildik. Alloh taolaning mag'firati va salomi uning bo'lsin. Bismillahirrohmanirrohim. Ularning har ikkisi Yusuf chiqib ketish uchun Zulayxa uni qaytarib kelish uchun ishga qarab yugurishdi. Bu chaqda u ya'ni Zulayxa Yusufning ko'ngligini orqasidan tortib yirtib etdi. Shik oldida uning ya'ni Zulayxaning eri bilan do'qirishib kelishdi. U ya'ni Zulayxa sening ahlingni dafsanda qilmoqchi bo'lgan odamni faqat zindonga tashlash yoki qattiq qiynash bilan jazolash kerak dedi. Yusuf u ya'ni Zulayxa mendan munosabat o'tkazishni talab qildi dedi. U ya'ni Zulayxaning oilasidagilardan birisi guvohlik berib, Yusufning ko'ngligi oldidan yirtilgan bo'lsa, uning ya'ni Zulayxaning so'zi rost, Yusufning so'zi yolg'on. Yusufning ko'ngligi orqasidan yirtilgan bo'lsa, uning ya'ni Zulayxaning so'zi yolg'on, Yusufning so'zi rost dedi. U ya'ni Zulayxaning eri Yusufning ko'ngligining orqasidan yirtilganligini ko'rib, "Ey ayollar jamiyati, bu cho'qim sizlarning hilanglardir. Sizlarning hilanglar haqiqatan cho'ngdir" dedi. Ya'ni aytdi: "Yusuf, bu so'zlarni so'zlab yurmagin. Ayolim, sen o'z gunohingga kechirim so'ragin. Sen haqiqatan xatolashding." Sura Yusuf 25, 26, 27, 28, 29 oyat to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda
Yusuf alayhissalom bilan u ayolning yugurishgan beti eshik oldiga chiqqan chog'dagi holidan xabar berdi. Yusuf alayhissalom qochgan, u ayol uni uyga yondirib akirish uchun orqasidan qo'g'lagan. Shu asnoda ayol unga yetishib, uning ko'ngligini orqa tarafdan ching tutgan. Shuning bilan ko'nglikni yirtib o'tgan edi. Aytilishicha, ko'nglik uning uchidan tushib qolgan ekan. Yusuf alayhissalom qochgan holatda, u ayol qo'g'lagan holatda eshik oldiga chiqqanda eri bilan do'qurishib qoldi. Shu chog'da ayol darhol hoshini tepib, nihoyat ustalik bilan hiyla-mikr ishlatib, o'zining jinoyatini Yusuf alayhissalomga ortib, tuhmat qilib, eriga mundoq dedi: "Sening ahliyangni dafsanda qilmoqchi bo'lgan bu odamni faqat zindonga tashlash va yoki qattiq qiynash bilan jazolash kerak. Ya'ni ayoling bilan fohish qilmoqchi bo'lgan odamni turmaga solash yoki qattiq urish kerak." Shuning bilan Yusuf alayhissalom g'ayratga kelib, haqiqatni o'tirg'a qo'yib, o choplagan bo'xtondan o'zini oqlab, rostchil holda mundoq dedi: "U, ya'ni Zulayxa mendan munosabat o'tkazishni talab qildi. Ayolining uning orqasidan qo'g'lab, uni o'ziga tortib, uning ko'ngligini yirtib o'tganligini bayon qilgan. O, ya'ni Zulayxaning oilasidagilardan birisi guvohlik berib, Yusufning ko'ngligining oldidan yirtilgan bo'lsa, ya'ni oldi tarafdan yirtilgan bo'lsa, uning ya'ni Zulayxaning so'zi rost, ya'ni u ayolning Yusuf mendan munosabat o'tkazishni talab qildi degan so'zi rost bo'lib chiqadi. Chunki Yusuf Zulayxani o'ziga tortgan chaqda Zulayxa uning'an bo'lib, Yusufning ko'krigidan tutib ittirdi. Shuning bilan uning ko'ngligini yirtib o'tdi. Bundoq bo'lganda Zulayxaning so'zi to'g'ri bo'ladi. Yusufning ko'ngligi orqasidan yirtilgan bo'lsa, uning ya'ni Zulayxaning so'zi yolg'on, Yusufning so'zi rost bo'ladi. Bu Yusuf Zulayxadan qochgan. Zulayxa uni qo'g'lagan chaqda uni o'ziga qaytarib kirish uchun uning orqa tarafidan ko'ngligini ching tutgan. Shuning bilan uning ko'ngligini orqa tarafidan yirtib o'tgan bo'ladi. Olimlar bu guvohchining kichik bola yoki cho'ng odam ekanligi to'g'risida ixtiloflashib qoldi. Abdurazzoq ibn Abbos radhiyallohu anhumaning bu guvohchi soqolli kishi edi deganligi rivoyat qildi. Savriymu ibn Abbos radhiyallohu anhumaning bu guvohchi podshohning xos odamlaridan edi deganligini rivoyat qildi. Mujohid, Ikrama, Hasan, Qatoda, Sudi, Muhammad ibn Ishoq qatorliqlarmi bu guvohchi cho'ng odam edi deydi. Avfi ibn Abbosning bu guvohchi beshikdagi kichik bola edi deganligini rivoyat qildi. Shundaqla Abu Hurayra radhiyallohu anhu, Hilal ibn Yasaf, Hasan Said ibn Jubayr va Zakhaq ibn Muzahim qatorliqlardanmi bu ho'ylada yurgan kichik bola edi deganligini rivoyat qilindi. Ibn Jarir bu ko'z qarashni tanladi. Ya'ni Zulayxaning eri Yusufning ko'ngligining orqasidan yirtilganligini ko'rib, ya'ni Zulayxaning eri Yusuf alayhissalomning rost aytganligini, ayolining uni qarlab yolg'on so'zlaganligini aniqlagandan keyin, ey ayollar jamoasi, bu cho'qim sizlarning hiylanglardir. Ya'ni bu yoshning obro'yiga dog' tekkizish va uningga bu bo'xtonni choplash sizlarning hiylanglardir. Sizlarning hiylanglar haqiqatan cho'ngdir dedi. Ondan u Yusuf alayhissalomni yuz bergan bu ishni yoshirishga buyurib mundoq dedi: Yusuf bu so'zlarni so'zlab yurmagan, ya'ni buni butunlay unutib ketgan, uni hech kim demagan. U ayolga mundoq dedi: sen o'z gunohingga kechirim so'ragin. Bu og'ir besiq odam edi, yoki u ayolning bu ishini o'zini tutib olmay qilib solganlik uchun kechirdi. Shunga u ayolga mundoq dedi: sen o'z gunohingga kechirim so'ragin, ya'ni sendan o'tgan bu yoshdan yomon ishni talab qilganliging, ondan gunohdan pok bo'lgan Yusufni qarlashingdan iborat gunohingga kechirim so'ragin. Sen haqiqatan xatolashding. Bismillahirrohmanirrohim. Shahardagi ba'zi ayollar Azizning, ya'ni Misrning podshohining xotini qo'liga ko'p qilib, uning bilan munosabat o'tkazishni talab qilibdi. Biz uni albatta oshkora ozg'in deb qaraymiz deydi. O, ya'ni Zulayxa ularning gap so'zlarini anglab, ularga mehmondorchilikqa chaqirib odam avatdi. Ularga yo'lingan tekiy yostiqlarni tayyorladi. Ularning har biriga birdan pichoq berdi. Zulayxa Yusufga sen chiqib ular bilan ko'rishgin dedi. Ular Yusufni ko'rib hang-tang bo'lib qilishdi va o'zlarining qo'llarini kesib olishdi.
Ular bundaq chiroyli insonni yaratgan Alloh baktur. Bu odamzod emas, faqat bir isl farishtadir deyishdi. U ya'ni Zulayxa, mana bu sizlar uning uchun meni ayblagan yeliq odam. Men uningda munosabat o'tkazishni talab qildim, lekin u o'zini chin saqladi. Agar u yanada buyruqimni qilmasa, cho'qim zindonga tashlandi, cho'qim xarq odam bo'lib qoladi dedi. Yusuf Parvardigorim, menga ular undigan narsadan ko'ra zindon sevimlikdir. Agar ularning hilisini mendan dabiy qilmasang, insonchilikda ularga moyil bo'lib qolaman, nadonlardan bo'lib qolaman dedi. Parvardigori uning duosini ijobat qilib, ularning hilisini Yusufdan dabiy qildi. Allah iltijo qiluvchilarning duosini haqiqatan anglab turg'uchidir. Ularning ahvolini bilib turg'uchidir. Bu xabarning shahar ayollariga yetib berishi Sura Yusuf 30, 31, 32, 33, 34 oyat to'g'risida. Bu xabarning shahar ayollariga yetib berishi va ularning Yusuf alayhissalomga hiyla-mikr qilishi to'g'risida. Allah Taala bu oyatda Yusuf alayhissalom bilan Azizning ayolining xabarining Misr shahriga tarab ketganligidan, hatto kishilarning so'zishib yurganligidan xabar qiladi. Shahardagi ba'zi ayollar davlat arboblari va amaldorlarning ayollariga o'xshash ayollar Azizning ayolining qilgan bu ishini yomon ko'rib va ayblab Azizning, ya'ni Misrning podshohi Muhammad Salih Hacim Azizni boshqa tafsirlardan foydalanib Misrning podshohi deb atalgan. Abduryan ibn Kasir Azizni Misrning vaziri deb atalgan. Misrning podshohining xotinini quliga ko'yib qilib, uning bilan munosabat o'tkazishni talab qildi. Biz uni albatta oshkora olgan deb qaraymiz deydi. Ya'ni vazirning ayoli quliga yuragining cho'nqur yerlaridan ko'yib qilib, uningdan o'zi bilan munosabat o'tkazishni talab qilibdi. Uning quliga ko'yib qilishini va uning bu ishini talab qilishi haqiqatan ozg'unlik deb qaraymiz. O ya'ni Zulayxa ularning gap so'zlarini anglab, ba'zi tafsirshunoslar Zulayxa ularning Zulayxa qulini yaxshi ko'rib qopti degan so'zini anglab dedi. Muhammad ibn Ishoq balki ular Yusuf alayhissalomning chiroyli ekanligi yetib bordi. Shuning bilan ular Yusuf alayhissalomni ko'rishni orzu qilib, uni ko'rish maqsadiga yetish uchun shu gapni qilishdi dedi. Shu chog'da ularga mehmondorchilikqa chaqirib odam avatdi. Ya'ni ularni mehmondorchilikqa uyiga chaqirdi. Ularga yo'linadigan takiya yostiqlarni tayyorladi. Ibn Abbas, Said ibn Jubayr, Mujahid, Hasan, Sudi va boshqalar undaq dedi. Zulayxa ko'rpalarni selib, yostiqlarni qo'yib, pichoqlar bilan kesib yeydigan yemeklik va mevalarni keltirib so'rin hozirladi. Shunga Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi. Ularning har biriga birdan pichoq berdi. Bu Zulayxaning hiyla-mikr bo'lib, ularning Yusuf alayhissalomni ko'rish uchun qilgan hiylasiga qaytargan javob edi. Zulayxa Yusufga sen chiqib ular bilan ko'rishgan dedi. Bu shuning uchunki Zulayxa Yusuf alayhissalomni boshqa bir o'ringa muktirib qo'ygan edi. Yusuf alayhissalom chiqqan chaqda ular Yusufni ko'rib hang-tang bo'lib qilishdi. Uni ko'rish bilan ularning intayin chiroyliqligidan va esilligidan hang-tang qilib qo'llariga meva kesayotgan pichoqlar bilan o'zlarining qo'llarini kesib olishdi. Bir qancha kishi mundaq deydi. Ular pichoqlar bilan qo'llarini kesib olishdi. Ular yeb ichib to'ygandan keyin Zulayxa ularning oldiga meva qo'ydi va har bir ayolga birdan pichoq berdi. Ondan ularga Yusufni ko'rishni xohlamsizlar dedi. Ular ha dedi. Zulayxa Yusufni ularning oldiga chiqib ko'rishga buyurib odam avatdi. Ular uni ko'rganda hang-tang bo'lishib, qo'llarini kesib olishdi. Ondan Zulayxa ularning Yusufni oldi va keyin tarbiyadan ko'rish uchun Yusuf kirib ketishga buyurdi. Yusuf qaytib kirib ketdi. Halbuki ular qo'llarini kesishdan to'xtamagan edi. Ular qo'llarining og'riganligini his qilgan chaqda faryod bilan nora qilishdi. Shu bilan Zulayxa, sizlar uni bir ko'rish bilan bu holga kelib qoldinglar. Meni tortgan dard alamlarim qandoqkan dedi. Ular bundaq chiroyli inson yaratgan Alloh baktur. Bu odamzod emas, faqat bir isl farishtadir deydi. Ular Zulayxaga biz bu ahvolni ko'rgandan keyin biz sen malomat qilmaymiz dedi. Chunki ular insonlar ichida chiroyli go'zallikda uningga o'xshaydigan yoki o'xshabroq qoladigan birini ko'rmagan edi.
Yusuf alayhissalomga butun go'zallikning yerimi berilgan edi. Bu haqda Imom Muslim rivoyat qilgan Isro vaqasi bayon qilingan hadisda mundoq deyiladi. Payg'ambar alayhissalom 3-qavat osmonda Yusuf alayhissalomning qishni o'tganligini so'zlab, uningga haqiqatan butun go'zallikning yerimi berilibdi dedi. Mujohid va bir qancha kishilar mazkur oyat haqida mundoq deydi. Ayollar Alloh taologa sig'inib panoh tilaymiz, bu odamzod emas, faqat bir isl farishtadir deyishdi. U yana Zulayha, mana bu sizlar uning uchun meni ayblagan heliq odam. Zulayha ayollarga o'zir aytib, mana bu haqiqiy yaxshi ko'rib qilishga tegishli bo'lgan chiroy va kamolatga yetgan odamdir dedi. Men uningda munosabat o'tkazishni talab qildim, lekin u o'zini chin saqladi. Ya'ni mening talabimni rad qildi. Ba'zi tafsirshunaslar bu oyat haqida mundoq deydi. Ayollar uning tashqi chiroyini ko'rgandan keyin Zulayha ular bilmay qolgan uning shu qadar chiroyli bo'lishi bilan birga iffatlik ekanligidan iborat yaxshi sifatlarini xabar qildi. Ondan Yusuf alayhissalomga tahdid qilib, agar u yanala buyruqimni qilmasa, cho'qim zindonga tashlandi, cho'qim xor odam bo'lib qoladi dedi. Shu paytda Yusuf alayhissalom ularning yomon niyatidan va hilisidan panoh tiladi. Ey Parvardigorim, bana ular undigan narsadan, ya'ni pashidan ko'ra söyümlük, zindan söyümlükdür. Agar ularning hilisini mendan dafay qilmasang, insonchilikda ularga mayil bo'lib qolaman. Ya'ni agar sen meni o'zimni tutuvlashga ega qilmasang, men o'zimni tutuvlashga qodir emasman. Men faqat sening yordaming va sening kuch-qudrat ato qilishing bilanla o'zimga foyda, ziyon ko'rishga ega bo'la olmayman. Sendan yordam tilayman, sana tavakkul qilaman. Meni o'zimga ega bo'lishga tashlab qo'ymagin. Agar unda qilmasang, insonchilikda ularga mayil bo'lib qolaman, nadonlardan bo'lib qolaman dedi. Parvardigori uning duosini ijobat qilib, ularning hilisini Yusufdan dafay qildi. Alloh iltijo qiluvchilarning duosini haqiqatan anglab turg'uchidir. Ularning ahvolini bilib turg'uchidir. Alloh taolo Yusuf alayhissalomni ayollarning hili-mikridan saqladi va qo'g'didi. Yusuf alayhissalom yomon ishdan o'zini qattiq tortdi. Uni qilgandan ko'ra zindon yetishni tanladi. Yusuf alayhissalom chiroyli va kamolatga yetgan yigit bo'lish sifati bilan intayin chiroyli boy va huquq ega ayol xo'jayini Misr va vaziri Azizning xotini uningdan munosabat o'tkazishni talab qilgan turuqliq u unda qilishdan saqlandi. Alloh taoladan qo'rqib va uning savobini umid qilib, u ishni qilgandan ko'ra zindonda yetishga rozi bo'ldi. Mana bu Yusuf alayhissalomning eng yuqori martabaga loyiq ekanligini isbotlaydi. Bu martabaga loyiq kishilar haqida Imom Buxoriy va Muslim payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qildi. Allohning soyasidan boshqa hech qanday soya yo'q. Qiyomat kunida Alloh o'z soyasiga oladigan 7 turli odam bor. Birinchi adil musulmon podshoh, ikkinchi Alloh taologa ibodat qilish bilan o'sib yetilgan yosh, uchinchi qalbi Allohning masjidiga bog'langan kishi, to'rtinchi Alloh yo'lida do'st bo'lib, Alloh yo'lida jam bo'lgan va Alloh yo'lida ayrilgan 2 kishi, beshinchi chiroyli ayol o'zini chaqirsa, men Allohdan qo'rqaman deb rad qilgan kishi, oltinchi o'ng qo'li nimani bergan bo'lsa, so'l qo'li bilmay qolg'idek darajada maxfiy sadaqa bergan kishi, yettinchi xoli joyda Alloh taoloni zikr qilib yosh to'kkan kishi. Bismillahirrohmanirrohim. Ondan ular Yusufning begunoh ekanligiga doir faktlarni ko'rgandan keyin uni bir mahal qamab qo'yishni loyiq topdi. Sura Yusuf 35-oyat to'g'risida. Yusuf alayhissalomni zindonga tashlash qarorining ilinganligi va uning ijro qilinganligi to'g'risida. Alloh taolo mundoq deydi. Ondan ular ko'rgan amaliy ishlardan Yusuf alayhissalomni bir mezgil zindonga solib qo'yishni o'zlariga foydali deb qaradi. Ular Yusuf alayhissalomning begunoh ekanligini bilgan, uning rostchil, iffatlik va pok ekanligiga doir dalil faktlar oshkora bo'lgandan keyin shunday qilishdi. Ular uni faqat bu vaqtga so'z tarab ketganligi uchunlar kishilar orasida Yusuf Zulayhadan
munosabat o'tkazishni talab qilganligi uchun ular uni so'lab qo'yibdi degan gumonni qo'zg'ashni maqsad qilib qamab qo'ydi. Shuning uchun oxirida podshoh uni zindondan chiqishni talab qilganda u o'ziga chaplangan tuhmatdan oqlangan qadar zindondan chiqqani unumidi. O'zining pok ekanligi e'lon qilgandilar, ondan zindondan obro'yi oqlangan holda chiqdi. Uningga Allohning salomi va marhamati bo'lsin. Bismillahirrohmanirrohim. Zindonga Yusuf bilan ikki yigit birga kirgan edi. Ularning biri men tushimda o'zimni haqiqatan o'zimdan haroq setayotgan ko'ribdiman dedi. Ikkinchisi men tushimda o'zimni haqiqatan beshimda non ko'tarib turgan, nonni qushlar yeyotgan ko'ribdiman. Ta'birni bizga aytib bersang, biz seni haqiqatan yaxshilik qiluvchilardan, ya'ni tushki ta'bir bera oladiganlardan deb qaraymiz dedi. Sura Yusuf 36-oyat to'g'risida. Zindonga tashlangan ikki kishining tushlarining ta'birini Yusuf alayhissalomdan so'raganligi to'g'risida. Qatada mundaq deydi: u ikkisi biri podshohning saqisi, yana biri naviya edi. U ikkisi tush ko'rib Yusuf alayhissalomdan uning ta'bir berishini talab qildi. Bismillahirrohmanirrohim. Yusuf aytdi: ikkanglarga sirtin tamoq kirishdan burun uning nima ekanligini sizlarga aytib beralayman. Bu Parvardigorim menga bildirgan narsadir. Shubhisizki men Allohga ishonmaydigan, oxiratni inkor qiladigan qavmning dinini tashladim. Men ajdodlarim Ibrohim, Ishoq, Yaqublarning diniga ergashdim. Hech qanday narsani Allohga sherik keltirish bizga loyiq emas. Bu Allohning bizga va insonlarga qilgan marhamatidir. Lekin insonlarning to'lisi shukr qilmaydi. Sura Yusuf 37-38-oyat to'g'risida. Yusuf alayhissalom tushga ta'bir berishdan ilgari bu ikki kishi Alloh taolaning bor va birligini tonishga da'vat qilganligi. Yusuf alayhissalom u ikkisiga ularning qanday tush ko'rsa, o'zining u tushning ta'birini bera oladiganligini, u tushish emniyatda yuz berishdan ilgari uningga ta'bir bera oladiganligini xabar qildi. Shunga u mundaq deydi: "Ikkanglarga sirtdan tamoq kirishdan burun uning nima ekanligini sizlarga aytib beralayman. Bu men faqat Alloh taolaning o'rgatgan bilimidir. Chunki men Alloh taolani va qiyomat kunini inkor qiladigan, qiyomatda savob jazoning borligini umid qilmaydigan kofirlarning dinidan yiroq turdim. Men ajdodlarim Ibrohim, Ishoq, Yaqublarning diniga ergashdim. Kufrlikni va sheriklikni tashladim. Ana shu payg'ambar alayhissalomning yo'liga mangdim. Alloh taolaning marhamati va salomi ularga bo'lsin. To'g'ri yo'lga mangan, payg'ambarlarning yo'liga ergashgan, ozg'unlarning yo'lidan o'zini tortgan kishi mana mushunda bo'ldi. Alloh taolo haqiqatan uning qalbini to'g'ri yo'lga boshlaydi. Uningga bilmagan narsani o'rgatadi. Uni yaxshilik qilishda kishilar ergashadigan peshvo, to'g'ri yo'lga chaqiradigan dahi qiladi. Hech qanday narsani Allohga sherik keltirish bizga loyiq emas. Bu Allohning bizga va insonlarga qilgan marhamatidir. Bu Alloh taolaning bor va birligini e'tirof qilish bo'lib, hech sherik yo'q, yolg'iz Alloh taoladan boshqa iloh yo'q deb iqror qilishdan iboratdir. Bu Alloh taolo tavhidni bizga vahiy orqali bildirdi va bizni uni tonishga buyurdi. Payg'ambarlarni tavhidga chaqiradigan da'vatchi qilish orqali tavhidni insonlarga tonitdi. Lekin insonlarning to'lisi shukr qilmaydi. Ya'ni ular Alloh taolaning o'zlariga payg'ambarlarni avatish orqali ato qilgan ne'matini tonimaydi. Balki Allohning bergan ne'matiga kufrlik qilgan va o'z qavmini ozdirish bilan halokat mavqasiga tushirib qo'yganlarni ko'rmadingmi? Sura Ibrohim 28-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Turmudosh ag'inlar, tarqoq ko'p ma'budlar yaxshimi yoki qudratli bir Alloh yaxshimi? Sizlarning Allohni qo'yib qilayotgan
ibodat qilayotganinglar faqat sizlar o'zinglar va ota bobonglar otib olgan butlarning va g'ayrining nomlaridan iborat. Allohning shirki bo'lishi to'g'risida hech qanday dalil tushirgani yo'q. Ibodat va din barasidagi barcha hukmlar faqat Allohga mansub. U sizlarni faqat o'ziga ibodat qilishga buyurgan. Bu to'g'ri dindir, lekin kishilarning to'lisi buni bilmaydi. Sura Yusuf 39-40 oyat to'g'risida. Andan Yusuf alayhissalom iliqi ikki kishiga so'z qilishga yuzinib, ularni hech sheriki yo'q, yolg'iz Alloh taologa ibodat qilishga, qavmlarining Alloh taoloni qo'yib cho'qinayotgan butlaridan yiroq bo'lishga chaqirib mundoq dedi: Tarqoq ko'p ma'budlar yaxshimi yoki qudratli bir Alloh yaxshimi? Ya'ni hamma narsa uning bosh egadigan g'olib, buyuk va katta bo'lgan bir Alloh yaxshimi? Andan Yusuf alayhissalom u ikkisiga qavmi cho'qinayotgan va iloh deb atab olgan narsalarning botil ekanligini, bu faqat ularning nodonligi bo'lib, ularni o'zlari va ilgari o'tgan ota-bobolari iloh atab olganligini, buningda Alloh tarafidan kelgan hech qanday dalil pokitning yo'qligini bayon qildi. Shunga u mundoq dedi: Allohning sheriki bo'lishi to'g'risida hech qanday dalil tushirgani yo'q. Ya'ni hech qanday dalil isbot pok tushirgani yo'q. Andan Yusuf alayhissalom ularga hukmronlik qilish, narsalarni xohlagancha tasarruf qilish, podshohlik yurgizish qatorliqlarning hammasining Alloh taologa xos ekanligini, Alloh taolo bandalarini faqat o'ziga ibodat qilishga buyurganligini bayon qildi. Bu to'g'ri dindir. Ya'ni men sizlarni Alloh taoloni bor va bir deb bilishga, amal ibodatni ixlos bilan Alloh taologa qilishga chaqirgan. Bu din Alloh amal qilishga buyurgan. Uning to'g'riligiga dalil pokitlarni tushirgan, uni yaxshi ko'rgan va uningdan rozi bo'lgan to'g'ri dindir. Lekin kishilarning to'lisi uni bilmaydi. Shunga kishilarning to'lisi mushrikdir. Sen garchi kishilarning iymon etishiga hiris bo'lsang-mu, lekin ularning to'lisi iymon etmaydi. Sura Yusuf surasi 103-oyat. Yusuf alayhissalom bu ikkisini tavhidga da'vat qilib bo'lgandan keyin ularning tushiga ta'bir berishni boshlab mundoq dedi: Bismillahirrohmanirrohim. Turmudosh og'inlar, sizlarning biringlar zindondan chiqib xo'jayiniga hara quyib berdi. Ya'ni saqiylik vazifasini o'taydi. Yana biringlar darg'a esildi. Kallasini qushlar yeydi. Sizlar so'ragan ishlar hukm qilinib bo'ldi. Sura Yusuf 41-oyat to'g'risida. Yusuf alayhissalomning turmudoshlarining tushlariga bergan ta'biri to'g'risida. Yusuf alayhissalom u ikkisiga mundoq dedi: Turmudosh og'inlar, sizlarning biringlar zindondan chiqib xo'jayiniga hara quyib berdi. Ya'ni saqiylik vazifasini o'taydi. Bu odam haroq siqib tush ko'rgan odam edi. Lekin Yusuf alayhissalom yana birining qayg'urmaslik uchun bu odamni muayyanlashtirmay, aniqsiz holatda qoldirib mundoq dedi: Yana biringlarga darg'a esiladi, kallasini qushlar yeydi. Bu odam beshidan ko'tarib turgan holatda tush ko'rgan odam edi. Ondan Yusuf alayhissalom u ikkisiga bu ishning haqiqatan shundoq putilganligini, uning cho'qim yuz berganligini bildirdi. Chunki qushning putiga eslib ko'rgan tushga ta'bir berilmasa, u tush reallikka aylanmaydi. Agar uning ta'bir berilsa, u reallikka aylandi. Savari Abdullohning mundoq deganligini rivoyat qiladi. U ikki yigit ko'rgan tushlarini Yusuf alayhissalomga deb berib, ta'bir berishni so'raydi. Yusuf alayhissalom tushning ta'birini ularga deb berdi. Shuning bilan ular biz hech tush ko'rmadik deydi. Ondan Yusuf alayhissalom sizlar so'ragan ishlar hukm qilinib bo'ldi deydi. Yig'inchoqlab aytganda, kimki yomon tush ko'rsa va uningga ta'bir bersa, u tush reallikka aylanib qoladi. Har ishni Alloh taolo bilguchidir. Imom Ahmad Muaviya ibn Haydadan rivoyat qilgan hadis sharifda payg'ambar alayhissalom mundoq degan: Qushning putiga eslib ko'rgan tushga ta'bir berilmasa, bu tush reallikka aylanmaydi. Agar uning ta'bir berilsa, u reallikka aylandi. Bismillahirrohmanirrohim. Yusuf
ularning ichidagi o'zining qutulishiga ishongan birisiga, ya'ni Saqiga meni xo'jayinimni oldida eslab qo'ygan degan edi. Xo'jayinning oldida Yusufni eslab qo'yishni shayton unga unutildirdi. Yusuf zindonda bir necha yil yetib qoldi. Sura Yusuf 42-oyat to'g'risida. Yusuf alayhissalomning Saqiga meni podshohning qishida eslab qo'ygan deganligi to'g'risida. Yusuf alayhissalom Saqining qutulganligini bilgandan keyin uningga darg'a esildigan yigitning sezib qolmaslik uchun uningdan yoshirin holda mundaq dedi: "Meni xo'jayinimning oldida eslab qo'ygan, ya'ni meni ahvolimni podshohning oldida eslab qo'ygan." Shayton u odamga podshohning oldida uning ahvolini eslashni unutildirdi. Bu shaytonning Alloh taolaning zindonda aytayotgan payg'ambarning borligidan podshohning xabar topmasligi uchun ishlatgan hiyla mikr edi. Xo'jayinining oldida Yusufni eslab qo'yishni shayton unga unutildirdi. Oyatdagi bir necha yil degan so'zga kelsak, Mujohid va Qatada 3 yildan 9 yilgacha bo'lgan oraliqni ko'zda tutadi, dedi. Vahib ibn Munabbah Ayyub alayhissalom sinalgan balo ichida 7 yil turdi. Yusuf alayhissalom zindonda 7 yil turdi. Buxtin Nasr 7 yil azoblandi, dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Podshoh aytdi: "Men haqiqatan tushimda 7 o'riq kalning 7 semiz kalni yeb ketganligini va 7 yeshil bashaq bilan 7 quruq bashaqni ko'ribdiman. Ey arboblar, sizlar agar tush ta'birini bilsanglar, bu tushimga ta'bir berib beqinglar." Ular aytdi: "Bu bir qalaymaqon tush ekan. Biz bunda qalaymaqon tushga ta'bir berishni uqmaymiz." Heliqi ikkisidan turmadan qutulgan va uzoq muddatdan keyin Yusufni eslagan birisi: "Men sizlarga bu tushning ta'birini aytib bera olaman. Meni Yusufdan yana avatanglar", dedi. Uni avatishdi. U turma berib Yusufdan yana kirdida: "Ey Rasul Yusuf, 7 o'riq kalning 7 semiz kalni yeb ketganligini va 7 yeshil bashaq bilan 7 quruq bashaqni ko'rib tushgan tushning ta'birini bizga aytib bersang, men uni kishilarga, ya'ni podshohga va uning davlat arboblariga xabar qilsam, ular sening fazlingni bilmangni bilsin", dedi. Yusuf aytdi: "7 yil uzildirmay tirikchilik qilinglar. Algan ho'slanglardan yeyish uchun ozg'inisidan, ya'ni xaman tepgandan tashqari qolganini miti tushib qolmaslik uchun boshqa bilan qo'yinglar." Shundan keyin qahatchilik bo'lgan 7 yil keldi. Bu yillarda ilgari to'plangan ochliqlardan, uruqliq uchun saqlab qo'yganlaringlardan ozg'inisidan boshqa hammasini yeb tugatisizlar. Shundan keyin mo'lchilik yillar keladi. Uningda ho'l yig'in ko'p bo'ladi. Kishilar mevalardan turli ichimliklarni siqib chiqaradi. Sura Yusuf 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49-oyat to'g'risida. Misr podshohining tushi to'g'risida. Alloh taolo Misr podshohining bu tushini Yusuf alayhissalomning zindondan izzat, ikrom va hurmat bilan chiqarish uchun sabab qilib oldin ola o'rinlashtirgan. Bu mundoq voqealikdir. Podshoh bir tush ko'radi, u tushidan qo'rqib ketadi va bu tushning ta'birlarini qandoq bo'lganligidan ansirab, ajablanib kohinlarni, palchilarni, davlat arboblarini va amaldorlarni yig'ib, ularga ko'rgan tushini so'zlab beradi va ulardan bu tushga ta'bir berishni so'raydi. Ular qandoq ta'bir berishni bilolmay qoladi va podshohga o'zlari aytib, "Bu bir qalaymaqon tush ekan, ya'ni sening ko'rgan bu tushing qalaymaqon ekan", deydi. Biz bunda qalaymaqon tushga ta'bir berishni uqmaymiz. Ya'ni agar u qalaymaqon bo'lmagan, durust bir tush bo'lgan taqdirdami, biz uning ta'bir berishini bilmaymiz, deyishdi. Shu chaqda Yusuf alayhissalom bilan birga zindonda yotgan heliqi 2 yigitdan nijotlikka erishganini Yusuf alayhissalomni esiga oldi. Shayton uningga Yusuf alayhissalomning ishini podshohga aytishdan bir mezgil unutildirgan edi. Bu yigit shu chaqda Yusuf alayhissalomni esiga ilib, podshohga va bu tushlar to'g'riliq yig'ilgan odamlarga: "Men sizlarga bu tushning ta'birini aytib bera olaman. Meni Yusufning qiyiniga avatinglar, ya'ni meni zindondagi rostchil Yusufning qishiga avatinglar", dedi. Ular uni Yusuf alayhissalomning qishiga avatdi. U uning qishiga kelib, "Ey rostchil Yusuf, 7 urug' kalning 7 semiz kalni yeb ketganligini va 7 yeshil bashaq bilan 7 quruq bashaqni ko'rib tushgan tushning ta'birini bizga aytib bersang", deb podshoh ko'rgan tushni uning so'zlab berdi. Podshohning tushining ta'biri to'g'risida.
Yusuf alayhissalom yigitga uni Yusuf alayhissalom topilgan ishni unutib qolganlik uchun ayblamasdan va tushga ta'bir berishdan ilgari zindondan chiqarib olishni shart qilmasdan bu tushning ta'birini berib mundoq dedi: 7 yil uzildirmay tirikchilik qilinglar. Yana sizlarga mo'lchilik bo'ladigan va yomg'ir ko'p yog'adigan 7 yil uzilmay keladi. Yusuf alayhissalom kalaga yil deb ta'bir berdi. Chunki kala bilan yerlar og'diriladi. Yerlar molosul elindi. Bu molosul 7 yil yeshil bashaqning ta'biridir. Ana Yusuf alayhissalom ularni ana shu qanchalik bo'lgan yillarda tayinlagan narsaga tavsiya qilib mundoq deydi: Algan hosillardan yeyish uchun azg'anisini xaman tepgandan tashqari qolganini mita tushib ketmaslik uchun boshqa bilan qo'yinglar. Bu mo'lchilik bo'lgan 7 yil ichida algan hosillarning qanchalik bo'lishidan qat'iy nazar, sizlar yeydigan miqdordagi hosildan boshqasini tez buzilib qolmasligi, uzoq saqlashga foydali bo'lishi, isrof qilib etmay oz-ozdan yeyishga qulaylik bo'lishi uchun xaman tepmay boshqa bilan elib qo'yinglar. Bu hosildan ocharchilik bo'lgan 7 yilda foydalansizlar. Mo'lchilik bo'lgan 7 yilning oxiridala ocharchilik bo'lgan 7 yil uzilmay orqa-orqadan keladi. Ocharchilik bo'lgan 7 yil, ya'ni 7 semiz kalni yeb ketadigan 7 o'riq kalning ta'biridir. Chunki mo'lchilik bo'lgan 7 yilda ilingan monosul qurg'oqchilik bo'lgan paytida 7 yil ichida yeyiladi. Ana shu yig'ib qo'yilgan monosul quruq bashaqlarning ta'biridir. Yusuf alayhissalom ularga qurg'oqchilik bo'lgan 7 yil ichida hech narsaning unmaydiganligini, ularning tiraydigan urug'laridan mahsulot ololmaydiganligini xabar qildi. Shunga u mundoq dedi: Bu yillarda ilgari to'plab olgan ashliqlardan, urug'liq uchun saqlab qo'ydiganlardan ozg'anisidan boshqa hammasini yeb tugdisizlar. Ondan Yusuf alayhissalom uzilmay qurg'oqchilik bo'lgan 7 yilning orqasida yomg'ir ko'p yog'adigan bir yilning kelganligi, yurtlarda mo'l-usul ilinganligi, insonlarning ilgirki odati bo'yicha zaytun, shakar, qumichi qatorliqlardan yog', ichimlik va boshqa narsalarni siqib chiqarganligidan xush xabar berdi. Bismillahirrohmanirrohim. Saqi podshohga berib, Yusufning uning tushiga bergan ta'birini aytgandan keyin podshoh uni oldimga ilib kelinglar dedi. Podshohning elchisi Yusufning yoniga borganda, Yusuf elchisiga xo'jayiniga qaytib berib, uningdan hali qo'llarini kesib olgan xotinlarning ishini bilamdi so'rab baqqan. Shubhisizki, mening Parvardigorim ularning hiylesini obdan biladi dedi. Podshoh yiliq xotinlarni yig'ib va o'zining xotinini chaqirib, sizlar Yusufdan munosabat o'tkazishni talab qilganinglarda haqiqiy ahvolinglar qanday bo'lgan dedi. Ular: Alloh pokdir, Yusufda azoqmi gunoh bor deb bilmaymiz dedi. Azizning xotini: Endi haqiqiy ahvol aydonlashdi. Men uning bilan munosabat o'tkazishni talab qilgan edim. Yusuf haqiqatan rasullardan edi dedi. Yusuf aytdi: Bu ya'ni podshohning elchisi qaytirib o'tganligim, aziz yo'q chog'da xotiniga xiyonat qilmaganligimni va xoinlarning hiylesini Allohning muvaffaqiyatga erishtirmaydiganligini azizga bildirish uchundir. Men o'zimni oqlamayman. Nafs degan narsa haqiqatan yomon ishlarga ko'p buyuradi. Parvardigorim rahmat qilib saqlagan odam bundan mustasno. Mening Parvardigorim haqiqatan mag'firat qilg'uchidir, nihoyatda mehribondir. Sura Yusuf 50, 51, 52, 53 oyat to'g'risida. Yusuf alayhissalom bilan vazirning xotini va boshqa Misr ayollari orasida yuz bergan ishlarning aniqlanishi to'g'risida. Alloh taolo podshohdan xabar berdi. Podshohning odamlari podshohni hayron qoldirgan va beorom qilgan tushning ta'birini uning yetkazgan chog'da podshoh Yusuf alayhissalomni ortiqchiligini, bilimli ekanligini, tushiga yaxshi ta'bir berganligini va hukmronlik ostidagi yurtlarning kishilariga nisbatan yaxshi axloq ekanligini tunib yetib mundoq dedi: Uni oldimga olib kelinglar. Ya'ni uni zindondan chiqarib
oldimga hozir qilinglar dedi. Padişahның elçisi bu xəbərini ilib Yusuf əleyhissalamның qışığı kelgəndə o özüge vəzirinin xotini tərəfindən çaplanğan buhtanını padişahның tekşürüb özünün günahsız pak ikənligini aniqlamaqca və özünün zindanda yetişinin nahaq bolğanlığını, bəlkə zulm və düşmənlik qılınğanlığını bekitməkcə zindandan çıxmaydıqanlığını aytıb mundaq dedi. Xo'jayiniga qaytib berib, uningdan hiylaqa qo'llarini kesib olgan xotinlarning ishini bilamdi, so'rab baqqan. Shubhisizki, mening Parvardigorim ularning hiylasini obdan biladi. Yusuf alayhissalomning shu ishini madhiyalab, uning ortiqchiliklarini, sharafini, qadr-qimmatini, ustun ekanligini va savarchanligini ko'rsatib beradigan hadislar rivoyat qilingan. Yusuf alayhissalomga Alloh taolaning marhamati va salomı bo'lsin. İmam Buxoriy, Muslim və Əhməd qatarlıqlar Əbu Hüreyrə rəziyallahu anhudan Peyğəmbər əleyhissalamdan mundaq digənligini rivayet qılıdı. Eyni vaqtda İbrahim əleyhissalam mundaq dedi. Parvardigorim o'liklarni qandaq tirildirganligini menga ko'rsatgan. Sura Baqara 266-oyatning bir qismi. Onunğa qaraganda şəkillanishga biz haqliqmiz. Allah Taala Lut alayhissalamga rahmat qilsin. Haqiqatan uning iltijo qildigan Alloh taoladan iborat kuchli tayanchisi bor edi. Agar men zindonda Yusuf alayhissalam turgandek uzun turib qolgan bo'lsam, elchining so'zini cho'qim qabul qilardim. İmam Ahmadning Abu Hurayra radhiyallohu anhudan qilgan yana bir rivoyatida Payg'ambar alayhissalam undan hilaqa qo'llarini kesib olgan xotinlarning ishini bilamdi, so'rab baqqan. Shubhisizki, mening Parvardigorim ularning hiylasini obdan biladi degan oyat haqida agar men bo'lgan bo'lsam, zindondan chiqarilish talabini qabul qilishga albatta oldirgan o'zlari talab qilmagan bo'lardim deydi. Padişah yili xotinlarni yig'ib va o'zining xotinini chaqirib, sizlar Yusufga munosabat o'tkazishni talab qilganinglarda haqiqiy ahvolinglar qanday bo'lgan dedi. Bu qo'llarini kesib olgan ayollarni yig'ib uning ayoliga dartmalab turib, u ayollarga qilgan so'zidan berilgan xabardir. Padişah qo'llarini kesib olgan ayollarga ziyofat berilgan kuni sizlar Yusufni munosabat o'tkazishni talab qilganinglarda haqiqiy ahvolinglar qanday bo'lgan dedi. Ular Alloh pakdir, Yusufda ozroqmi gunoh bor deb bilmaymiz dedi. Ya'ni bu ayollar padişahga javob berib, Alloh pakdir, Yusufga bo'hton choplanib qoldi. Alloh bilan qasam qilmaymiz-ki, Yusufda hech gunoh yo'q deb bilamiz dedi. Shu chaqda Azizning xotini endi haqiqiy ahvol aydonlashdi, ya'ni oshkorlanib o'tirib chiqdi dedi. Men uning bilan munosabat o'tkazishni talab qilgan edim. U ya'ni Zulayxa mendan munosabat o'tkazishni talab qildi. Sura Yusuf 26-oyatning bir qismi. degan so'zida Yusuf haqiqatan rasullardan edi dedi. Yusuf aytdi, bu ya'ni padişahning elchisini qaytarib o'tganligim, aziz yo'q chog'da xotiniga xiyonat qilmaganligimni va xoinlarning hilasini Allohning muvaffaqiyatga erishtirmaydiganligini azizga bildirish uchundir. Ya'ni men elchini faqat padişahning va azizning meni pok ekanligimni bilib qilishi uchun qaytarib o'tdim. Ko'pincha tafsirshunoslar mazkur oyatni Zulayxaning so'zi deb qarab undaq tafsir qiladi. Bu ya'ni Yusufdan munosabat o'tkazishni talab qilganligimdan iborat. Bu gunohni ustimga ilishim, erim yo'q chog'da uningga bu ishda xiyonat qilganligimni, afsuslangudek biror cho'ng ishning yuz bermaganligini, men faqat bu yoshdan munosabat o'tkazishni talab qilganligimni, uning bu ishni rad qilganligini bilib qilishi uchundir. Shunga mening pok ekanligimni erimning bilib qilishi uchun bu gunohimni e'tirof qilaman. Ya'ni e'tirof qildim. Alloh xoinlarning hilasini muvaffaqiyatga erishtirmaydi. Men o'zimni aqlamayman. Ya'ni ayol so'zini davom qilib mundaq deydi. Men o'zimni aqlab o'ltirmayman. Shak shubhisizki, ko'ngil har xil ishni tortadi va arzu qiladi. Shunga men uningdan munosabat o'tkazishni talab qildim. Chunki nafs degan narsa haqiqatan yomon ishlarga ko'p buyuradi. Parvardigorim rahmat qilib saqlagan odam bundan mustasno.
Mening Parvardigorim haqiqatan mag'firat qilg'uchidir, nihoyatda mehribondir. Qilingan bu tafsir qissasining mazmuniga, ma'nisiga intayin uyg'un va munosib bo'lgan eng kuchli qarashdir. Chunki so'zning mazmunidan qaraganda bu so'zni Azizning xotinining podshohning oldida deganligi bilinib turdi. Chunki u chog'da Yusuf alayhissalom ularning oldida yo'q bo'lib, podshoh uni shuningdan keyin oldiga keltirgan. Bismillahirrohmanirrohim. Sura Hud Makkada nazil bo'lgan 123 oyat. Sura Hudning payg'ambar alayhissalomning chechini oqartayotgan suralardan ekanligi to'g'risida Imom Tirmiziy Ibn Abbos radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Abu Bakr: "Ey Allohning payg'ambari, chechim oqarib ketdi-ku" dedi. Payg'ambar alayhissalom chechimni Hud, Voqea, Mursalat, Naba va Takvir suralari oqartayotdi dedi. Yana bir rivoyatda Sura Hud va uningga mazmundash suralar chechimni oqartayotdi degan. Bismillahirrohmanirrohim. Nayt shafqatlik va mehribon Allohning ismi bilan boshlayman. Alif Lam Ra. Bu hikmat bilan ish qiluvchi, hammadan xabardor, Alloh tarafidan nazil bo'lgan oyatlarning tuzilishi puxta, aqida, ahkom, vaz va qissalar tafsiliy bayon qilingan kitobdir. Aytqinki, sizlar faqat Allohga ibodat qilinglar. Shubhisizki, men sizlarga Alloh tarafidan avatilgan, kafir bo'lsanglar, sizlarni Allohning azobidan ogohlantiruvchiman. Iymon etsanglar, Allohning savobi bilan sizlarga xushxabar berguchiman. Sizlar Parvardigoringlardan mag'firat talab qilinglar, ondan uningga tavba qilinglar. Allah sizlarni muayyan muddatgacha, ya'ni umringlar oxirlashib, ajlinglar yetguncha hayoti dunyodan obdan bahramand qiladi. Yaxshi ish qilguvchilarga qilgan yaxshilikning savobini beradi. Agar iymondan yuz o'rsanglar, azobga duchor bo'lsizlar. Sizlarning qiyomat kunining cho'ng azobiga qilishinglardan ensirayman. O'lgandan keyin Allohning dargohiga qaytisizlar. Alloh har narsaga qodirdir. Sura Hud 1, 2, 3, 4 oyat to'g'risida. Qur'on Karim va uning yolg'iz Alloh tarafiga chaqirdiganligi to'g'risida. Üzüb o'qilgan ilfa harflar haqida Sura Baqarning 5ida tafsiliy bayon qilingan bo'lg'achqa, bu yerda uni qayta takrorlash hajatsiz. To'g'ri yo'lga erishish faqat Alloh taolo tarafidan bo'ladi. Ammo Alloh taolo mundaq deydi: "Bu hikmat bilan ish qiluvchi, hammadan xabardor, Alloh tarafidan nazil bo'lgan oyatlarning tuzilishi puxta, aqida, ahkom, vaz qissalar tafsiliy bayon qilingan kitobdir." Ya'ni bu Qur'on so'zlarida va chiqargan hukmlarida hikmat bilan ish qiluvchi, ishlarning oqibatidan to'liq xabardor bo'lib turuvchi, Alloh tarafidan nazil qilingan so'z iboralari puxta, ma'nolari tafsiliy bayon qilingan, shakl va ma'no jihatda mukammal bo'lgan kitobdir. Bu oyatni Mujohid, Qatoda va Ibn Jarir qatorliqlarmo mushundoq tafsir qilgan. Aytqinki, sizlar faqat Allohga ibodat qilinglar. So'z iboralari puxta, ma'nolari tafsiliy bayon qilingan bu Qur'on Karim hech shirki yo'q. Yolg'iz Allohga ibodat qilishga chaqirish uchun nazil qilindi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: "Ey Muhammad, sendan ilgirki avatilgan payg'ambarlarning hammasiga mendan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Menga ibodat qilinglar" deb vahiy qildik. Sura Anbiya 25-oyat. Biz haqiqatan har bir ummatga Allohga ibodat qilinglar, shaytondan, ya'ni shaytonga, butlarga, kohinlarga o'xshash har qanday ma'budga ibodat qilishdan yiroq bo'linglar deb payg'ambar avatdiq. Sura Nahl 36-oyatning bir qismi. Shubhisizki, men sizlarga Alloh tarafidan avatilgan, kafir bo'lsanglar, sizlarni Allohning azobidan ogohlantiruvchiman. Iymon etsanglar, Allohning savobi bilan sizlarga xush xabar berguchiman. Ya'ni agar sizlar Alloh taologa bo'ysunmasanglar, haqiqatan sizlarni Alloh taoloning qattiq azobidan ogohlantiruvchiman. Agar Alloh taologa bo'ysunsanglar, katta savob bilan xush bishorat berguchiman.
Sahih hadisda bu haqda mundaq deyilgan: Payg'ambar alayhissalom Safar tog'iga chiqib, Quraysh qabilasidagi nasab jihatda yaqinlarini chaqirdi. Shuning bilan ular yig'ildi. Payg'ambar alayhissalom ularga: "Ey Quraysh guruhi, aytib beqinglarchi, agar men sizlarga otliq bir qo'shin tong otganda ustinglarga bostirib keladi desam, menga ishonamsizlar?" dedi. Ular: "Biz sening yolg'on aytganligingni ko'rmadik" dedi. Payg'ambar alayhissalom: "Haqiqatan men sizlarni qattiq azob kelishdan burun ogohlantiruvchiman" dedi. Alloh mundaq deydi: "Sizlar Parvardigoringlardan mag'firat talab qilinglar, ondan uningga tavba qilinglar. Allah sizlarni muayyan muddatgacha, ya'ni umringlar oxirlashib, ajlinglar yetguncha hayoti dunyodan obdan bahramand qiladi. Yaxshi ish qilguvchiga qilgan yaxshilikning savobini beradi. Men payg'ambar alayhissalomning sizlarni burun qilgan gunohlaringlarga mag'firat talab qilishga va uningga azob kelishdan ilgari tavba qilib, g'olib va buyuk Alloh tarafiga qaytishga va davomli shunday qilishga buyurayman. Shunday qilsanglar, Alloh sizlarni ajlinglar to'shqicha dunyo tirikchiligidan obdan bahramand qiladi. Oxiratda ko'p savob beradi." Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: "Ayol mo'minlardan kimki yaxshi amal qiladigan, biz uni albatta dunyoda qanoatchanlik, halol rizq va yaxshi amallarga muvaffaq qilib, obdan yashitimiz. Ularga albatta qilgan amaldanmi yaxshiroq savob beramiz." Sura Nahl 97-oyat. Agar iymondan yuz o'rsanglar, azobga duchor bo'lasizlar. Sizlarning qiyomat kunining cho'ng azobiga kelishinglardan ansirayman. Bu oyat Alloh taolaning buyruqlaridan yuz o'rgan va payg'ambarlarini yolg'on chiqargan kishilarga qilingan qattiq tahdiddir. Bundaq kishilar qiyomat kuni cho'qib qattiq azobga duchor bo'ladi. O'lgandan keyin Allohning dargohiga qaytisizlar. Alloh har narsaga qodirdir. Ya'ni qiyomat kunida sizlarning qaytib boradigan joyinglar Alloh taolaning dargohidir. Alloh o'z do'stlariga ihson qilishga, dushmanlardan intiqom olishga va qiyomat kunida maxluqotlarni qayta tiriltirishdek o'zi xohlagan har qanday bir ishni qilishga qodirdir. Ilgirki oyat kishilarni Alloh taolaning ne'matiga qiziqtirdi. Tuvandagi oyat bo'lsa Alloh taolaning azobidan qo'rqitadi. Bismillahirrohmanirrohim. Rasululloh ular, ya'ni kofirlar Rasululloh Qur'on o'qiyotganda uning yenidan o'tganlarida uningdan yo'shirinish uchun yuz o'riydi. Rasululloh ular kiyimlari bilan cho'mkinib olganlarida Alloh ularning yo'shirin va oshkor ishlarini bilib turdi. Alloh haqiqatan dillardagini bilguchidir. Sura Hud 5-oyat to'g'risida. Alloh taolaning hamma narsadan xabardor ekanligi to'g'risida. Ibn Abbos radhiyallohu anhu mundaq deydi: "Ilgirki kishilar uyatliq joylarini ochganda, jinsiy munosabat o'tkazganda osmon qarashni yoqtirmaydi. Shuning bilan Alloh taolo bu oyatni nozil qildi." Imom Buxoriy Muhammad ibn Ubaddan rivoyat qildiki, u Ibn Abbosdan bu oyat haqida so'raganda Ibn Abbos mundaq degan: "Er kishi o'z ayoli bilan jinsiy munosabat o'tkazganda yoki kiyimlarini solganda xijil bo'lib ketadi. Shuning bilan bu oyat tushdi." Imom Buxoriyning yana bir rivoyatida Ibn Abbos radhiyallohu anhu mundaq degan: "Kishilar kiyimlarini solganda yoki ayoli bilan jinsiy munosabat o'tkazganda osmon qarashdan hayo qiladi. Shuning bilan bu oyat tushdi." Imom Buxoriy Ibn Abbos radhiyallohu anhuning ular kiyimlari bilan cho'mkinib olganlarida degan oyatni ular boshlarini yo'g'ib olganlarida deb tafsir qilganligini rivoyat qildi. Bismillahirrohmanirrohim. Yer yuzidagi hayvonlarning hammasiga rizq berishni Alloh marhamat yuzidan ustiga olgan. Alloh ularning turar joyini va o'lgandan keyin ko'miladigan joyini biladi. Ularning hammasi ro'shan kitobga, ya'ni lavh-u mahfuzga yozilgandir. Sura Hud 6-oyat to'g'risida. Alloh taolaning insonlardan boshqa maxluqotlarga rizq berishga kepil ekanligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda o'zining yer sharidagi mayli quruqlikda bo'lsin, mayli dengizda bo'lsin, cho'ng kichik hayvonlardan iborat
barliq mahluqotlarga rizq berishga kepil bo'lganligi, ularning yetib boradigan joyini va turar joyini bildiganligini xabar qiladi. Ali ibn Abu Talha va boshqalar Ibn Abbas radhiyallohu anhuning bu oyat haqida mundaq deganligini rivoyat qiladi. Allah ularning turar joyini va o'lgandan keyin ko'miladigan joyini biladi. Ularning hammasi Alloh taolaning dargohidagi ro'shan kitobda tafsiliy yozilgandir. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: mayli yer yuzida mangadigan hayvon bo'lsin, mayli ikki qanti bilan uchadigan uchar qush bo'lsin, hammasi sizlarga o'xshash ummatlardir. Ya'ni Alloh tarafidan yaratilgan mahluqotlardir. Lavhul mahfuzda hech narsani tushirib qo'ymadik. Ya'ni hammani to'liq tutdik. Keyin ular Parvardigorning dargohiga yig'iladi. Allah ularning orasida hukm chiqaradi. Sura An'am 38-oyat. Aytqinki, men haqiqatan Parvardigorim tarafidan nozil bo'lgan ro'shan dalilga, ya'ni Qur'onga va vahiyga asoslanaman. Albuki sizlar uni inkor qildinglar. Sizlar baldur yuz berishni talab qilgan azob mening igdorchiligimda emas. Barcha hukm Allohga xos. Allah haq hukm qiladi. Allah hukm qiluvchilarning yaxshisidir. Sura An'am 57-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Allah osmonlarni va zaminni 6 kunda yaratdi. Osmon zaminni yaratishdan ilgari Allohning arshi suv ustida edi. Sizlarning qaysanglarning amali yaxshi ekanligini sinash uchun Allah ularni yaratdi. Ey Muhammad, agar sen Makka kuffarlariga sizlar o'lgandan keyin cho'qim tirilisizlar desang, kafir cho'qim aytidi. Bu so'zni ichiga olgan Qur'on faqat ro'shan sehrdir. Agar biz ularga nozil bo'lgan azobni cheklik vaqt kechiktirsang, ular cho'qim masxir qilish yusidan azob nemish tushmaydi deydi. Rastla ularga Allohning azobi tushgan kunda ular qochadigan yer topolmaydi. Ular masxir qilgan azob ularni qorishib oladi. Sura Hud 7, 8, 9-oyat to'g'risida, 8-oyat to'g'risida. Alloh taolaning osmonlarni va zaminni 6 kunda yaratganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda o'zining har narsaga qodir ekanligini, osmonlarni va zaminni 6 kunda yaratganligini, osmonlarni va zaminni yaratishdan ilgari arshning suv ustida ekanligini xabar berdi. Bu haqda Imom Ahmad Imron ibn Husayndan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Ey Tamim avlodi, xushbishoratni qabul qilinglar deganda ular haqiqatan bizga xushxabar yetkazding. Qani uni bizga bermamsan dedi. Payg'ambar alayhissalom: ey Yaman ahli, xushbishoratni qabul qilinglar dedi. Ular: biz cho'qim qabul qildik. Bizga dunyoning eng dastlabida qanday ekanligidan xabar bergan dedi. Payg'ambar alayhissalom: hamma narsadan ilgari Alloh mavjud edi. Uning arshi suv ustida edi. Alloh taolo har narsaning ma'lumotini Lavhul Mahfuzda yozdi dedi. Imron ibn Husayn mundaq deydi: dal shu chaqda bir odam mening qishimga kelib, ey Imron, tugang bog'liq yerdan bo'shab ketibdi dedi. Men tugan tutilish uchun chiqib ketdim. Shundan keyin payg'ambar alayhisalomning nima deganligini bilolmay qoldim. Bu hadisni Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Imom Muslim Abdullah ibn Amirdan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Shak shubhisizki, Alloh taolo mahluqotlarning taqdirini osmonlarni va zaminni yaratishdan 50 ming yil ilgari belgilab o'tgan. Alloh taolaning arshi aslida suv ustida edi. Imom Buxoriy bu oyatning tafsirida Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. G'olib va buyuk Alloh mundaq deydi: sen mol mulkingni mening roziliqim uchun sarf qilgin, sana hassilab beraman. Payg'ambar alayhissalom yana mundaq deydi: Alloh taolaning qo'li kangdir. U mol mulkidan kech kunduz sarf qilsa-mu, uningdan hech narsa xo'rab qolmaydi. Aytib beqinglarchi, Alloh osmonlar va zaminni yaratgandan tortib mahluqotlarga rizq berib kelyotdi. Bu Alloh taolaning xazinasidan biror narsani kamaytirdimi? Alloh taolaning arshi suv ustida edi. Alloh taolaning qo'lida taroz bo'lib,
uni xohlagan kishiga tuvan tutadi. Ya'ni xohlagan kishining rizqini tar qiladi. Xohlagan kishiga egiz tutadi. Ya'ni xohlagan kishining rizqini keng qiladi. Sizlarning qaysinglarning amali yaxshi ekanligini sinash uchun Alloh ularni yaratdi. Buni, ya'ni Alloh taolo osmonlarni va zaminni o'ziga ibodat qilishi va o'ziga hech narsani shirik keltirmasligi uchun yaratgan bandalarining manfaatlanishi uchun yaratdi. Alloh taolo bu vaqt mundoq deydi: osmonni, zaminni va ularning orasidagi shaylarni bekor yaratmadi. Ya'ni bekor yaratmadik. U ya'ni ularni bekor yaratilgan deb qarash kofirlarning gumonidir. Kofirlarga do'zaxdan voy. Sura Sad 27-oyatning bir qismi. Ey insonlar, bizni sizlar o'zinglarni bekor yaratdi. Ya'ni sizlar bizni hayvonlarni yaratganimizdek biz hech qanday savobni bermaydigan, jazoni bermaydigan qilib yaratdi. O'zinglarni bizning dargohimizga qaytarilmaydi deb o'ylamsizlar. Haq podsho Alloh ustundir. Uningdan boshqa hech iloh yo'qdir. Alloh ulug' arishning parvardigoridir. Sura Mu'minun 115-116-oyat. Ulardan men rizq tilamayman va ularning meni oziqlantirishni tilamayman. Sura Zariyat 56-oyat. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: sizlarning qaysinglarning amali yaxshi ekanligini sinash uchun Alloh ularni yaratdi. Ya'ni Alloh taolo bu oyatda sizlarning qaysinglarning amali yaxshi ekanligini sinash uchun dedi. Qaysinglarning amali ko'p ekanligini sinash uchun demidi. Chunki har qanday amal g'olib va buyuk Alloh taolo xolis va Alloh taolaning payg'ambarining shariatiga muvofiq bo'lmasa, u amal yaxshi amal hisoblanmaydi. Har qanday amal bu ikki shartning birisini yo'qotib qo'ysa, bu amal qabul qilinmaydi. Mushriklarning o'lgandan keyin tirilishi haqidagi munozirasi va ularning azobining tez kelishini tilishi to'g'risida. Ey Muhammad, agar sen Makka kuffarlariga sizlar o'lgandan keyin cho'qim tirilsizlar desang, ya'ni Alloh taolo mundoq deydi: ey Muhammad, agar sen ana shu mushriklarga Allohning ular o'lgandan keyin xuddi Alloh ularni dastlab yaratgandek tirildirganligini xabar qilsang va Alloh taolo ular haqida agar sen ularni kim yaratganligini so'rasang, ular cho'qim Alloh deydi. Sura Zuhruf 87-oyatning bir qismi. Agar sen ulardan osmonlarni va zaminni kim yaratdi, kunni va oyni kim bandalarning manfaati uchun bo'ysundirdi deb so'rsang, ular cho'qim Alloh deb javob berdi. Deb xabar qilganligiga o'xshash, ular Alloh taolaning osmonlarni va zaminni yaratgan bir Alloh ekanligini bilib turib, o'lgandan keyin qayta tirilishni va qiyomat kunini inkor qiladi. Alloh taologa nisbatan ularni qayta tirildirish ularni dastlabda yaratganga qaraganda texmo osondir. Alloh taolo bu vaqt mundoq deydi: maxluqotni dastlabda yo'qdan bor qilgan, ondan uni o'lgandan keyin tirildiradigan Alloh ana shudir. O ya'ni maxluqotni tirildirish Alloh taologa uni dastlabda yo'qdan bor qilganga qaraganda o'ng'aydir. Ey insonlar, sizlarning dastlabda yaratilishinglar, o'lgandan keyin tirildirishinglar faqat bir odamning yaratilishi bir odamning tirildirishiga o'xshashdir. Sura Luqman 28-oyatning bir qismi. Kofirlar mundoq deydi: bu so'zni ichiga olgan Qur'on faqat ro'shan sehrdir. Ya'ni ular kufrlik va haqqa qarshi chiqish yuzidan sening o'lgandan keyin qayta tirildiramiz degan so'zingga ishonmaymiz. Faqat sen sehrli qilgan kishilar shundoq so'zlarni qiladi va so'zlaringga agishidi deydi. Agar biz ularning nazil bo'ladigan azobni cheklik vaqt kechiktirsak, ya'ni ana shu mushriklarni jazolashni va qattiq tutishni biz ularga va'da qilgan cheklik muddat va sanoqli kungachilik kechiktirsak, ular uningga aldiraydigan va inkor qilgan holatda azob nemishqa tushmaydi. Ya'ni bu azobni nemishqa bizga nazil qilishdan kechiktirdi deydi. Eng shubhasizki, ularning vujudi haqni inkor qilish va unga shak qilish bilan to'nilib ketgan bo'lib, ular azobdan hech qochmaydi va tap tortmaydi.
Bismillahirrahmanirrahim. Agar biz biror insonga rahmatimizni tetissak, ya'ni ne'matimizni bersak, unda uni uningdan tortib olsak, u cho'qim Allohning rahmatidan umidsizlanib ketadi. Kufroniy ne'mat qiladi. Agar biz faqirlik, kasallik, qattiqchilik qatorliq balolarga mubtalo qilingandan keyin uning ne'matimizni tetissak, Onunğa ne'matimizni tetitsak, u cho'qim mendan balolar ko'tarilib ketdi, endi kelmaydi deb shak shubhasiz xushallanib, mag'rurlanib ketadi. Faqat baloga uchraganda, sabr qilgan, ne'matga yo'liqqanda yaxshi ishlarni qilgan kishilar yaxshilardir. Ularning gunohi mag'firat qilindi. Ular oxiratda cho'ng mukofotga erishadi. Sura Hud 9-11 oyat to'g'risida. İnsanın kengrichilik va qiyinchilik holatidagi o'zgarishchanligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda insondan va Alloh taolo marhamat qilgan mo'min bandalardan boshqa insonlardagi nachar sifatlardan xabar beradi. U shuningdan iboratki, agar u insonga ne'mat berilgandan keyin biror qattiqchilik yetsa, u kelgusiga nisbatan umidsizlandi. O'tmishga nisbatan go'yo u hech bir yaxshilikni ko'rmagandek, buningdan keyin hech bir chiqish yo'lini umid qilmaydigandek kufrlik qilish bilan ilgirki ne'matdan tanidi. Shundaqla agar u insonga yomonlikqa yo'liqqandan keyin ne'mat berilsa, u cho'qim mendan balolar ko'tarilib ketdi deb, ya'ni baloy abad va yomonlikdan keyin men hech bir yomonlik yetmaydi deb shak shubhasiz xushallanib va mag'rurlanib ketadi. Ya'ni qo'ldagi ne'matlar bilan xushallanib va faxrlanib boshqalar oldida ko'ranglaydi. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: faqat balolarga va yomonliklarga yo'liqqanda sabr qilgan, baxtga va salomatlikka erishgan chaqda yaxshi ishlarni qilgan kishilar yaxshi kishilardir. Ularga yetgan balolarning sababi bilan ularning gunohi mag'firat qilindi. Ne'mat berilgan chaqda qilgan yaxshiliklarining sababi bilan ular oxiratda cho'ng mukofotga erishadi. Bu vaqtda Imom Ahmad mundaq bir hadisni rivoyat qiladi. Mening jinim ilkida bo'lgan zot Alloh bilan qasamki, mu'min odamga yetgan mag'firat, mu'min odamga yetgan g'am qayg'u, jafo mushaqqat, beoromlik, hatto uning kirib ketgan bir tal tikan uchunmi Alloh taolo uning gunohlarini mag'firat qiladi. İmam Muslim mundaq bir hadisni rivoyat qiladi. Mening jinim ilkida bo'lgan zot Allohning nomi bilan qasamki, Alloh taolo mu'min odamga biror yaxshi yoki yomon hukmni qilsa, bu uning uchun yaxshi bo'ladi. Agar uningga kengchilik yetsa, ondan u uningga shukr qilsa, bu uning uchun yaxshilikdir. Agar uningga qiyinchilik yetsa, ondan u sabr qilsa, bu uning uchun yaxshilikdir. Buningga mu'min odamdan boshqa kishi erisholmaydi. Şuna Allah Taala bu vaqt mundaq deydi: zaman bilan qasamki, iymon etgan, yaxshi amallarni qilgan, bir-biriga haqni tavsiya qilishgan, bir-biriga sabrni tavsiya qilishgan kishilardan boshqa hamma odam cho'qim ziyon ishididir. Asr to'liq oyati. İnson haqiqatan chidamsiz yaratildi. Onunğa yo'qsizlik yoki kasallik yoki qo'rqinchlikdek biror ko'ngilsizlik yetgan chaqda zarlang'uchidir. Biror yaxshilik yetgan chaqda bexillik qilg'uchidir. Faqat tuvandikilar buningdan mustasno. Ular namozga hamisha rioya qiluvchilardir. Sura Ma'arij 19-oyatdan 22-oyatgacha. Bu mazmundagi oyatlar Qur'onda nihoyat ko'pdir. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, ularning, ya'ni mushriklarning nemishqa uningga bir xazina tushmadi yoki uning bilan billa uni tasdiqlaydigan biror farishta kelmadi deydiganligi uchun sana nazil qilgan vahiyning bir qismini yetkazgim kelmaydigandi. Yetkazishdan yuraging siqildigandi. Sen faqat ularni Allohning azobidan ogohlantiruvchisan. Allah hamma narsani tasarruf qiluvchidir. Ular Qur'onni Muhammad o'zi ijod qilgan deyishamdi. Aytqinki, bu so'zinglarda rostchil bo'lsanglar, Allohdan g'ayrat chaqira oladiganligi kishilaringlarni yordamga chaqirib,
fasohat va balog'at jihatda Qur'ondagiga o'xshaydigan 10 surni ijod qilib beqinglar. Agar ular bu chaqirganlarga ovoz qo'shmasa, bilinglarki, Qur'on Allohning vahiy qilishi bilan nozil qilingan, Allohdan boshqa hech iloh yo'qdir. Sizlar Allohga bo'ysunamsizlar. Sura Hud 12, 13, 14 oyat to'g'risida. Mushriklarning so'zlaridan payg'ambar alayhissalomning dilining siqilganligi va uningga berilgan tasalli to'g'risida. Allah Taala bu oyatda payg'ambar alayhissalomga mushriklarning uning haqida degan bema'ni so'zlariga siqilganligi uchun tasalli berdi. Allah Taala bu vaqtda mushriklardan bunda xabar qilgan. Mushriklar Muhammad alayhissalomni masxara qilib aytdi: Bazarlarda biz tamoq yegandek tamoq yeydigan, biz mangandek mangib yuradigan. Bu qanday payg'ambar? Uning bilan birga ogohlantiruvchi bo'lish uchun Alloh uningga nemishqa bir farishta avatmidi? Ya uningga bir xazina berilmidi? Ya uningga mevalarini yeydigan bir bog' berilmidi? Zolimlar, ya'ni kofirlar, sizlar faqat sehrlangan bir odamga agishyapsizlar dedi. Sura Furqon 7-8 oyatlar. Allah Taala payg'ambar alayhissalomni ularning so'zlaridan yuragining siqilganligiga buyurdi va u behuda so'zlar ularni kecha kunduz g'olib va buyuk Allah Taolaning yo'liga chaqirishga to'solg'i bo'lib qolmasligini tavsiya qildi. Allah Taala bu vaqtda mundaq degan: Biz ularning so'zlaridan yuragining siqilayotganligini obdan bilamiz. Sen o'zingga o'lim kelganga, ya'ni ajlang yetganga qadar Parvardigoringga ibodat qilgin. Sura Hijr 97, 98, 99 oyatlar. Allah Taala bu o'rinda mundaq deydi: Ey Muhammad, ularning, ya'ni mushriklarning nemishqa uningga bir xazina tushmidi yoki uning bilan birga uni tasdiqlaydigan biror farishta kelmidi deydiganligi uchun sana nozil qilingan vahiyning bir qismini yetkizgun kelmaydigandi. Yetkizishdan yuraging siqildigandi. Ya'ni ularning bu so'zlari uchun yuraging siqildigandi. Sen faqat bir ogohlantiruvchisan. Sendan ilgirki payg'ambar qarindoshlaring sana yaxshi ulgudir. Ularmu inkor qilgan, arziyat tortgan va ularga sabr qilgan. Oxirda ularga g'olib va buyuk Allah Taolaning yordami kelgan. Qur'onning mo'jiza ekanligi to'g'risida. Allah Taala bu oyatda Qur'onning mo'jiza ekanligini, hech bir kishining mazmun va so'z iboralari jihatda Qur'onga o'xshash bir kitobni yoki uningga o'xshash 10 surni va yoki uningga o'xshash faqat bir surni keltira olmaydiganligini, chunki ular Allah Taolaning so'zi bo'lib, xuddi Allah Taolo sifatlari mahluqotlarining sifatlariga o'xshab qolmaganidek, mahluqotlarining so'zlariga o'xshab qolmaydiganligini bayon qiladi. Allah Taolaning zotiga hech narsa o'xshamaydi. Allah yuksakdir, ulug'dir, barliq nuqsonlardan pokdir. Uningdan boshqa hech iloh va tarbiyati yo'qdir. Allah Taala bu vaqt mundaq deydi: Agar ular bu chaqirganlarga ovoz qo'shmasa, agar ular sizlar chaqirgan narsaga qarshi turadigan bo'lsa, bir narsani ilib kelolmasa, bilinglarki, ular haqiqatan unda qilishdan ojizdir. Bu Qur'on Allah tarafidan nozil qilingan bo'lib, u Allah Taolaning ilmini, amr farmonini va cheklamalarini o'z ichiga oladi. Allohdan boshqa hech iloh yo'qdir. Sizlar Allohga bo'ysunamsizlar. Bismillahirrohmanirrohim. Qilgan yaxshi amallari bilan faqat hayoti dunyoni va uning zibu-zinnatini, ya'ni dunyoning ne'matlarini ko'zlaydigan kishilarga ularning amallarining ajrini bu dunyoda to'liq beramiz. Dunyoda ularning ajridan hech narsa kamaytirilmaydi. Bundoq kishilarga oxiratda do'zaxdan boshqa narsa yo'qdir. Ularning qilgan ishlari yo'qqa chiqariladi. Qilgan yaxshi amallari hisobga ilinmaydi. Sura Hud 15-16 oyat to'g'risida. Dunyo tirikchiligini ko'zlagan kishilarga oxiratda hech nasibining yo'qligi to'g'risida. Bu oyat haqida Avfi ibn Abbas radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Shak shubsizki, riyoxo'rlarga yaxshiliklari bu dunyoda beriladi. Ularga qilchilikmi zulm qilinmaydi. Kimki faqat mol dunyoni ko'zlab ro'za tutgan yoki namoz o'qigan va yoki kechida tahajjud namozi o'qigan
va o'xshash biror yaxshi amalni qilsa, Alloh taolo uningga mundoq deydi: Uningga dunyoda ko'zlagan narsasini to'liq beraman. Uning mol dunyoni ko'zlab qilgan amali bekor qilindi. U oxiratda ziyon tortquchilardan bo'ladi. Mujahid, Zakhok va boshqa bir qancha kishilardan mushundoq rivoyat qilindi. Anas ibn Malik va Hasan bu oyat Yahudi va xristianlar haqida tushdi degan. Qatada mundoq deydi: Kimning niyati, maqsadi va talabi mol dunyo to'plash bo'lsa, Alloh taolo uning yaxshiliklarini dunyoda beradi. Ondan oxiratga quruq qo'l keladi. Uningga mukofot berilgidek biror yaxshilik bo'lmaydi. Mo'min odam kelsak, uning yaxshiliklariga dunyoda mukofot beriladi va oxiratda savob beriladi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Biz dunyoni ko'zlaganlar ichidan xohlagan odamga uning xohlaganini emas, bizning xohlaganimizni beramiz. Ondan uni oxiratda jahannam bilan jazolaymiz. Jahannamga u xorlangan, Allohning rahmatidan qo'g'langan holda kiradi. Kimki oxiratni ko'zlaydi ekan va mo'min bo'lib oxiratga loyiq amallarni qiladi ekan, bundoq odamlarning qilgan amali Allohning dargohida qabul bo'ladi. Bularning va ularning har ikkilisiga Parvardigoringning ato qilgandan beramiz. Parvardigoringning ato qilgani hech odamdan man'iy qilinmaydi. Ularning ba'zisini ba'zidan qandoq ustun qilganligimizga qaragan. Oxirat darajaliklaridagi farq albatta texim cho'ngdir va ustunlik jihatda farq ziyoda cho'ngdir. Sura Isro 18-oyatdan 21-oyatgacha. Kimki o'zining amali bilan oxiratning savobini ko'zlasa, uning savobini ziyoda beramiz. Kimki amali bilan dunyoning manfaatini ko'zlasa, uning tilagan manfaatining ba'zisini beramiz. Uning oxiratda savobdan hech nasibi yo'q. Sura Shura 20-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Parvardigori tarafidan kelgan ro'shan dalil, ya'ni Qur'onga asoslangan odam, ya'ni Muhammad alayhissalom hayoti dunyoni ko'zlaydigan kishilar bilan o'xshashmi? Uningga Alloh tarafidan kelgan guvohlik berguchi, ya'ni Jibril alayhissalom Qur'onni tilovat qiladi. Qur'ondan ilgari Musoga nozil qilingan kitob, ya'ni Tavrat, Isroil avlodiga yetakchi va rahmat qilib nozil qilindi. Ana shunday kishilar Qur'onga haqiqiy ishonadi. Kuffar jamoalaridan kimki Qur'onni inkor qiladi ekan, uningga va'da qilingan joy do'zaxdir. Qur'onga shak keltirmagin. U haqiqatan Parvardigoring tarafidan nozil qilingan haqiqatdir. Lekin insonlarning to'lisi Qur'onning olimlarning Parvardigori tarafidan nozil qilinganligiga ishonmaydi. Sura Hud 17-oyat to'g'risida. Parvardigori tarafidan kelgan ro'shal dalilga asoslangan odamning Qur'onga ishonganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda mo'minlarning holidan xabar beradi. Ular bandalarini yaratgan to'g'ri din ustida bo'lib, Alloh taoloni Allohdan boshqa hech iloh yo'q deb taniydi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Botil dinlardan burilib, islom diniga yuzlangin. Allohning diniga ergashgin ki Alloh insonlarni shu din bilan yaratgan. Allohning yaratganida o'zgarish bo'lmaydi. Bu to'g'ri dindir. Sura Rum 30-oyatning bir qismi. Imom Buxoriy va Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qildi. Yangi tug'ilgan har qanday bovoq islom dini ustida tug'iladi. Ondan uning ota-onasi uni yahudi qilib cho'ng qiladi yoki xristian qilib cho'ng qiladi va yoki o'tparast qilib cho'ng qiladi. Bu xuddi bir hayvon bolasini quloq burunlari saq holatda tug'ilganiga o'xshashdir. Sizlar shu hayvon balasining quloq burunlari kesilgan holatda tug'ildi deb his qilamsizlar? Imom Muslim Ayaz ibn Himardan payg'ambar alayhissalomning Parvardigoridan rivoyat qilib mundoq deganligini rivoyat qildi. Alloh taolo shak shubhisizki, men bandalarimni to'g'ri din ustida yaratdim. Ondan ularga shaytonlar kelib, ularni dindan ozdirdi. Ularga men halol qilgan narsalarni harom qildi. Ularga men hech qanday dalil poki tushirmagan narsalarni menga sherik qilishga buyurdi. Mo'min odam bu din ustida qolg'uchilardir. Uningga Alloh tarafidan kelgan guvohlik berguchi Jibril alayhissalom Qur'onni tilovat qildi.
Yani Allah tarafidan kelgan guvohchi Jibril alayhissalom Alloh taolaning payg'ambarlarga vahiy qilgan Muhammad alayhissalomning shariati bilan tamomlanadigan pok, mukammal va buyuk shariatlarni o'z ichiga olgan Qur'onni payg'ambar alayhissalomga ilib keladi. Mümin odamda shariatni taniydigan tabiat bo'ladi. U tafsilotni shariatdan o'g'indi. Tabiati o'rganganlarini tasdiqlab, onunğa işinidi. Şunun üçün Allah Taala bu vaqtda mundaq deydi: Parvardigori tarafidan kelgan ro'shan dalil, ya'ni Qur'onga asoslangan odam, ya'ni Muhammad alayhissalom hayoti dunyoni ko'zlaydigan kishilar bilan o'xshashmo. Onunğa Allah tarafidan kelgan guvohlik berguchi, ya'ni Jibril alayhissalom Qur'onni tilovat qiladi. Ya'ni Jibril alayhissalom Qur'onni Muhammad alayhissalomga, Muhammad alayhissalom ummatiga yetkazadi. Qur'ondan ilgari Musaga nazil qilgan kitob, ya'ni Tavrat, Isroil avlodiga yetakchi va rahmat qilib nazil qilindi. Ya'ni Alloh taolo Tavratni ana shundoq ummatga, ular uningga agishadigan yetakchi va ulgu bo'lish uchun nazil qildi. Tavrat Alloh tarafidan ularga tushirilgan rahmatdir. Kimki Tavratga haqiqiy iymon etgan bo'lsa, uning bu iymoni uni Qur'onga iymon etishga yetaklaydi. Şunun üçün Allah Taala mundaq dedi: "Ani şundaq kişiler haqiqiy işinidi." Ondan Allah Taala Qur'onni yoki uningdan biror narsani inkor qilgan kishini qo'rqitib mundaq deydi: "Kuffar jamoalaridan kimki Qur'onni inkor qiladi ekan, uningga va'da qilingan joy do'zaxdir." Ya'ni zimin ahlidan mayli mushriklar, kafirlar, ahli kitoblar bo'lsin yoki odam avlodidan mayli har xil irq, chiroy va shaklga mansub boshqa guruhdagi kishilar bo'lsin, Qur'on yetgan kishilardan kimki Qur'onni inkor qilsa, uning joyi do'zax bo'ladi. Alloh taolo Qur'onni butun insonlarga yetakchi qilib nazil qilganligi haqida mundaq deydi: Bu Qur'on menga sizlarni va qiyomatgacha Qur'on yetgan kishilarni ogohlantirish uchun vahiy qilindi. Sura An'am 19-oyatning bir qismi. Ey Muhammad aytqinki: Ey insonlar, men haqiqatan sizlarning hammanglarga Alloh tarafidan avatilgan elchiman. Sura A'rof 158-oyatning bir qismi. Kuffarlar jamoalaridan kimki Qur'onni inkor qiladigan, uningga va'da qilingan joy do'zaxdir. Imom Muslim Abu Musa Ash'ari radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi: Jinim ilkid bo'lgan zot Alloh taolaning nomi bilan qasamki, bu ummatdan mayli Yahudi bo'lsin yoki Xristian bo'lsin, biror kishi mening payg'ambarligimni anglab, ondan menga iymon keltirmasa, u do'zaxga kirdi. Her bir hadisning mazmuni Qur'onda tepildiganligi to'g'risida. Ayyub Saxtiyani Said ibn Jubayrning mundaq deganligini rivoyat qiladi: Men payg'ambar alayhissalomdan biror hadisni anglasam, uning mazmunini yoki uni tasdiqlaydiganligini Qur'ondan topatdim. Menga payg'ambar alayhissalomning bu ummatdan mayli Yahudi bo'lsin, mayli Xristian bo'lsin, har qanday bir kishi mening payg'ambarligimni anglab, uni menga iymon keltirmasa, ondan menga iymon keltirmasa, o do'zaxga kirdi deganligi yetdi. Ondan men o hadisning Qur'ondagi mazmunini qayerda, men payg'ambar alayhissalomdan anglagan hadisning tasdiqini Qur'onda topatdim deb o'ylanishga boshladim. Oxiri uning mazmunini bu oyatdan topdim. Kuffarlar jamoalaridan kimki Qur'onni inkor qiladi ekan, uningga va'da qilingan joy do'zaxdir. Bu ayet bütün milletlerden Qur'onni inkar qilganlarni o'z ichiga oladi. Qur'onga shay keltirmagan, u haqiqatan Parvardigorning tarafidan nazil qilingan haqiqatdir. Ya'ni Qur'on Alloh taolo tarafidan nazil qilingan haqiqat bo'lib, uningda hech shak shubha yo'qdir. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: Bu kitob, ya'ni Qur'on Allohning olamlarning Parvardigori tarafidan nazil qilinganligida hech shak yo'qdir. Sura Secde 2-oyat. Bu kitap yani Qur'onda hech shak yo'qdir. O taqvodorlarga yetakchidir. Sura Baqara 2-oyat. Lekin insonlarning to'lisi Qur'onning olamlarning Parvardigori tarafidan nazil qilinganligiga ishonmaydi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Sen gerçek kishilarning iymon etishiga heris bo'lsangmi, lekin ularning to'lisi iymon etmaydi. Sura Yusuf 103-oyat. Agar sen
Yer yüzüdeki köpçülük kişiler küffarlar sana itaat kılsan, küffarlarga itaat kılsan, ular seni Allah'ın yoludan azdırdı. Sur En'am 116. ayetinin bir kısmı. İblis ularni azdırışdan ibaret gumanini haqiqatan ishga oshirdi. Chunki bir turkum mo'minlardan boshqa ularning hammasi iblisga ergashdi. Sur Saba 20. ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın şeriki bar, balası bar deb Allah'a yalğanını çaplagan kişidenmi, zalim kişi barmı? Ana şular kıyamet günü Perverdigariga to'g'rilindi. Guvohchilar bular Perverdigari haqida yolg'on so'zlaganlardir deydi. Rasululloh Allohning la'nati zolimlarga bo'ladi. Ya'ni Alloh zolimlarni rahmatidan yiroq qiladi. Ular kishilarni Allohning yo'lidan, ya'ni islom dinidan to'sidi. Allohning yo'lining egri bo'lishini tilaydi. Ular oxiratni inkor qiluvchilardir. Ana shular ziminda Allohning azobidan qochib qutulolmaydi. Ularga Allohdan boshqa ega bo'ladigan yordamchilarmi bo'lmaydi. Ular qatma-qat azobga duchor bo'ladi. Haqni anglashga va haqni ko'rishga qodir bo'lolmaydi. Ana shular o'zlariga ziyon solg'uvchilardir. Ularning o'ydirib chiqargan butlari ulardan o'zlarini chetga oladi. Shak yo'qki, ular oxiratda eng ziyon tortquchilardir. Sura Hud 18, 19, 20, 21, 22 ayet to'g'risida. Alloh taologa yolg'onni chaplovchilar va Alloh taoloning yo'lidan to'squchilarning eng ziyon tortquchilar ekanligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda Alloh taologa yolg'onni chaplovchilarning holini va ularning oxiratda farishtalar, elchilar, payg'ambarlar va boshqa butun insonlar va jinlar oldida rasvo qilinganligini bayon qiladi. Bu haqda Imom Ahmad Safvan ibn Mihranzning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Men Ibn Umarning qo'lini tutib ketayotdim. To'satdan bir odam uning oldiga chiqib, "Sen payg'ambar alayhissalomning qiyomat kunidagi pichirlash to'g'risida nima deganligini anglading?" dedi. Ibn Umar, "Men payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini angladim. Shak shubsizki, g'olib va buyuk Alloh mu'minga yaqinlashidir." Da rahmatini uning ustiga qo'ydi. Uni kishilardan yo'shirdi va u gunohlarini iqror qildirib mundoq deydi: "Palani gunohingni tonimsan" deydi. Mu'min o gunohlarini e'tirof qilib, ko'nglida endi tugashdim-g'o deb o'ylab turganda Alloh uningga: "Men haqiqatan o gunohlaringni dunyodagi chig'ingda yo'shirdim. Bugunmi haqiqatan o gunohlaringni mag'firat qilaman" deydi. Ondan uningga yaxshi amallari yozilgan daftari beriladi. Ammo kofirlar bilan munofiqlarga guvohchilar bular Parvardigori haqida yolg'on so'zlaganlardir deydi. Rasululloh Alloh taolaning la'nati zolimlarga bo'ladi. Ya'ni Alloh zolimlarni rahmatidan yiroq qiladi. Bu hadisni Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Ular kishilarni Allohning yo'lidan, ya'ni islom dinidan to'siydi. Allohning yo'lini egri bo'lishini tilaydi. Ya'ni ular kishilarni haqiqatga ergashishdan, g'olib va buyuk Alloh taologa yetkazadigan hidoyat yo'liga minishdan to'sidi. Ular kishilarni jannatdan yiroqlashtiradi. Kishilarning yo'llarini egri-bugri bo'lishini ko'zlaydi. Ular oxiratni inkor qiluvchilardir. Ya'ni qiyomatdan tinib, uning yuz berishini yolg'onga chiqaruvchilardir. Ana shular ziminda Allohning azobidan qochib qutulolmaydi. Ularga Allohdan boshqa ega bo'ladigan yordamchilar bo'lmaydi. Ya'ni ular Alloh taolaning g'azabi va qahri ostidadir. Alloh taolaning changili va hukmronligi ichidadir. Alloh ularni qiyomat bo'lishidan ilgari dunyodagi chaqdala intiqom olishga albatta qodirdir. Lekin Alloh ularni jazolashni shu kunning rahmatidan ko'zlar chekchiyib qolgan kunigacha, ya'ni qiyomat kunigacha kechiktirdi. Sur İbrahim 42. ayetning bir qismi. Imom Buxoriy va Muslim mundoq rivoyat qiladi. Shak shubsizki, Alloh zolimlarga albatta muhlat beradi. Uni tutgan chaqda hargiz bosh qo'yib o'tmaydi. Shunga Alloh taolo mundoq deydi: "Ular qatma-qat azobga duchor bo'ladi.
Ular haqni anglashqa va haqni ko'rishga qodir bo'lolmaydi. Ya'ni ular hassilab azobga duchor bo'ladi. Bu shuning uchunki Alloh taolo ularga quloq, ko'z va dillarni berdi. Biroq ularning quloqlari, ko'zlari va dillari ularga esqatmadi. Balki ular haqni anglashdan g'as, uning agishishdan ko'riydi. Alloh taolo bu vaqtda do'zaxga kirgan chog'dagi holidan xabar berib, mundaq degan: ular agar biz payg'ambarning so'zlarini anglagan yoki tushungan bo'lsak, ahli do'zax qatorida bo'lmas edik deydi. Sura Mulk 10-oyat. Kafir bo'lganlarga va kishilarni Allohning yo'lidan, ya'ni dinidan to'sqanlarga ularning qilgan buzg'unchiliklari uchun azob ustiga azob qo'shib, ziyod azob qilamiz. Sura Nahl 88-oyat. Shuning uchun ular buyurilib tursimi, uni tark etgan har bir ishi uchun va cheklanib tursimi, uni qilgan har bir gunoh uchun azobga duchor bo'ladi. Alloh taolo mundaq deydi: Ana shular o'zlariga ziyon soluvchilardir. Ularning o'ydirib chiqargan butlari ulardan o'zlarini chetga oldi. Ya'ni ular o'zlariga o'zlari ziyon soldi. Chunki ular haroratli do'zaxga kirgizildi. Ular uningda azoblandi. Azob ulardan birdanmi yengiltilmaydi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Jahannamning o'ti pastlab qolsa, ularga o'tni texim yolqinjitimiz. Sura 97-oyatning bir qismi. Ularning o'ydirib chiqargan butlari o'zlarini chetga oldi. Ya'ni Alloh taolani qo'yib o'ydirib chiqargan sheriklari va butlari ular uchun hech narsaga esqatmadi. Esqatmay ketib qoldi. Balki ularga nihoyat zo'r darajada ziyon soladi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq degan: Qiyomat kuni insonlar hisob berish uchun to'plangan chaqda butlar ularga, ya'ni butparastlarga dushman bo'ladi. Ular tarafidan ibodat qilganligini inkor qiladi. Sura Ahqob 6-oyatning bir qismi. Ayni vaqtda agashtiruvchilar azobni ko'rib, agashuvchilardan juda bo'ldi. Ularning o'zaro munosabati, ya'ni dunyodagi do'stligi uzildi. Sura Baqara 166-oyat. Va uningdan boshqa ularning ziyon tortganligini va halokatga uchraganligini ko'rsatadigan nurg'un oyatlar bor. Shunga Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Shak yo'qki, ular oxiratda eng ziyon tortquchilardir. Alloh taolo bu oyatda ularning oxirat yurtida eng ziyon tortquchilar ekanligidan xabar berdi. Chunki ular oliy darajali jannatlarni eng cho'nqur do'zaxlarga tegishdi. Jannatlarning nozik ne'matlarini do'zaxning qaynoq suviga, ig'ir pechatlangan sof sharobni do'zaxning otashlik shamiliga, yuqori darajali qaynoq suvga va qor tutundan bo'lgan soyaga tegishdi. Shahla ko'zli bo'rilarni yerangdan bo'lgan taomga, jannatning oliy qasrlarini do'zaxning qizziq o'tiga, nihoyat shafqatli Alloh taologa yiqilishni va uning jamolini ko'rishni Alloh taoloning g'azabiga va azob oqibatiga almashtirdi. Shak shubsizki, ular oxiratda eng ziyon tortquchilardandir. Bismillahirrohmanirrohim. Shubsizki, iymon etganlar va yaxshi amallarni qilganlar, Parvardigorning huzurida ojizlik bildirganlar, ana shular ahli jannatdir. Ular jannatda mangu qoluvchilardir. Kafirlar va mu'minlardan iborat ikki firqa bor. Bir firqa amaga va g'asga o'xshaydi. Yana bir firqa bo'lsa, ko'zi ko'radigan, qulqi anglaydigan odamga o'xshaydi. Ularning ahvoli bir-biriga o'xshamdi. Ibrat olmamsizlar. Sura Hud 23-24-oyat to'g'risida. Iymon etgan kishilarga beriladigan mukofot to'g'risida. Alloh taolo baxtsiz kishilarning holini bayon qilgandan keyin uningga ulabla baxtli kishilarning holini bayon qildi. Ular iymon etgan va yaxshi amallarni qilgan kishilardir. Ularning dillari iymon etidi. A'zolari Alloh taologa itoat qilish, yomon ishlarni tark etishdan iborat, mayli so'z bo'lsin, mayli ish harakat bo'lsin, yaxshi ishlarni qiladi.
Mana bular bilanla ular oliy darajalik uylarni, rad-rad qo'yilgan taxtlarni, qo'lini sunib, xohlagancha o'zib yegil bo'ladigan mevalarni, egiz silingan to'shaklarni, chiroyli xotinlarni, xilma-xil meva-chevalarni, ishtahani ochadigan yemekliklarni va lazzatli sharoblarni o'z ichiga olgan jannatlarga varis bo'ladi. Buningdan sirat ular osmonlarni va zaminni yaratquchi Alloh taolaning jamolini ko'rishga muyassar bo'ladi. Ular ana shu nozu ne'mat ichida mangu qoladi. Ular jannatda o'lmaydi, qerimaydi, kasal bo'lmaydi, uxlamaydi, cho'ng-kichik tarat qilmaydi, tukurmaydi va mishqirmaydi. Ulardan faqat ishparning purqiga o'xshash tar chiqadi. Mo'minlar bilan kofirlarning misoli to'g'risida. Andin Alloh taolo kofirlar bilan mo'minlarning misolini bayon qilib mundaq deydi. Kofirlar va mo'minlardan iborat ikki firqa bor. Ya'ni Alloh taolo dastlabki firqani baxtsiz deb, mo'minlarni baxtliklar deb sifatladi. Kofirlar amaga va gazga o'xshaydi. Mo'minlar ko'zi ko'radigan, quloqi anglaydigan odamga o'xshaydi. Kofirlar dunyo va oxiratda haqni ko'rishdan ko'rdir. U yaxshilik tarafiga yo'l topolmaydi va uni tonimaydigan dalil faktlarni anglashdan g'astur. U o'ziga foydali narsani anglamaydi. Agar Alloh ularda biror yaxshilik bor deb bilsa edi, albatta ularga haqni anglatadi. Ularga anglatgan taqdirdami, ular haqdan albatta yuz o'rgan holda bosh tortadi. Sura Anfal 23-oyat. Mo'min odam kelsak, u hushyor, zirak va aqlliqdir. U haqni ko'radi, haq bilan botilning orasini ayriya oladi. Yaxshilikqa ergishib, yomonlikni tark etadi. Dalil faktlarni anglaydi. Dalil fakt bilan shak shubhalarning orasini farq etoladi. Botil uning oldida ustunlikka erisholmaydi. Ya'ni mo'min kofir bilan barobar bo'lamdi. Ibrat olmamsizlar. Ya'ni ibrat elib, ana shu kofirlar bilan mo'minlarning orasini farq etmamsizlar. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi. Ahli do'zax bilan ahli jannat qiyomat kuni barobar bo'lmaydi. Ahli jannat bo'lsa maqsadga erishguchilardir. Sura Hashr 20-oyat. Ko'r odam bilan ko'zi saq odam, ya'ni kofir bilan mo'min barobar bo'lmaydi. Zulmat bilan nur, ya'ni botil bilan haq barobar bo'lmaydi. Soya bilan issiq, ya'ni jannat bilan do'zax barobar bo'lmaydi. Teriklar bilan o'liklar, ya'ni mo'minlar bilan kofirlar barobar bo'lmaydi. Shubhisizki, Alloh haq da'vatni xohlagan kishilarga anglatadi. Sen qabrlardagilarga, ya'ni kofirlarga anglatolmaysan. Sen faqat bir ogohlantiruvchisan. Haqiqatan biz seni haq din bilan mo'minlarga xushxabar berguchi, kofirlarga ogohlantiruvchi qilib avatdiq. Qandaqli bir ummat bo'lmasin, uningga payg'ambar kelgan. Sura Fatir 19-oyatdan 24-oyatgacha.